Etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan musofining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Biz haqiqatan Musoga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ular haqiqatni Qur'ondan ziyoda shaktidir. Sura Qasas 44-45 oyat to'g'risida. Qur'onni inkor qilishning qarshilashganlik va bosh tortganlikning ifodasi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Qur'onni uning fasohat va balog'atli kitob ekanligini, so'zi va ma'nosi nihoyat puxta ekanligini, shundoq turuqliq mushriklarning uningga ishonmaganligini tilga olgandan keyin ularning Qur'onni inkor qilganligini, ularning haq bilan qarshilashganligi va haqdan bosh tortganligining ifodasi bo'ladi deb ogohlantirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar biz Qur'onni arab bo'lmagan bir odamga nazil qilgan bo'lsak, o Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uni ishonmaydi. Shura surasi 198-199 oyatlar. Shundaqla Qur'on Bismillahirrohmanirrohim. Mubada biz uni ajam tildagi Qur'on qilib nazil qilgan bo'lsak, ular albatta nemishqa uning oyatlari biz tushunadigan tilda ro'shan bayon qilinmadi. Payg'ambar arab, kitob ajamchimi deydi. U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan musofining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Biz haqiqatan Musoga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ular haqiqatni Qur'ondan ziyoda shaktidir. Sura Qasas 44-45 oyat to'g'risida. Qur'onni inkor qilishning qarshilashganlik va bosh tortganlikning ifodasi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Qur'onni uning fasohat va balog'atli kitob ekanligini, so'zi va ma'nosi nihoyat puxta ekanligini, shundoq turuqliq mushriklarning uningga ishonmaganligini tilga olgandan keyin ularning Qur'onni inkor qilganligini, ularning haq bilan qarshilashganligi va haqdan bosh tortganligining ifodasi bo'ladi deb ogohlantirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar biz Qur'onni arab bo'lmagan bir odamga nazil qilgan bo'lsak, o Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uni ishonmaydi. Shura surasi 198-199 oyatlar. Shundaqla Qur'onning hammasi arab tilidan boshqa bir tilda nazil qilinsa, ular uningdan bosh tortib qarshilashish yuzidan albatta mundaq deydi: Nemishqa uning oyatlari biz tushunadigan tilda ro'shan bayon qilinmadi. Payg'ambar arab, kitob ajamchimi? Ya'ni ular nemishqa u kitob ro'shan bayon qilingan holda arab tilida nazil qilinmadi. Arab so'zlaydigan, arab tilidan boshqa tilni tushunmaydigan arab payg'ambarga Qur'on qandoqmi arab tilidan boshqa tilda nazil qilinsin deb uni cho'qim inkor qiladi. Bu mazmun Ibn Abbas, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr va Sudi va boshqalardan shundoq rivoyat qilindi. Aytqanki, u iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. Ya'ni ey Muhammad, aytqanki, bu Qur'on iymon etgan odamning qalbini yoritadigan hidoyat nuridir.
hem dillardagi shak shubhagami shifoliq berguchidir. İman etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Ya'ni ular Qur'ondagi oyatlarni tushunmaydi. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni ular Qur'ondagi ro'shan bayondan hidoyat topolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz mo'minlarga, ya'ni ularning dillariga shifo va rahmat bo'lgan Qur'on oyatlarini nazil qilamiz. Qur'on kofirlarga ziyondan boshqani ziyoda qilmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan uning kufri texmo ashidi. Isro surasi 82-oyat. Ana shular Iroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan musabbining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Mujohid chaqiriq ularning dillaridan yiroqdir dedi. Ibn Jarir go'yo bir odam ularga xitob qilib, ularni yiroqdan chaqirdi. Ular uning nima da'vatqanligini tushunmaydi dedi. Men bu oyatning ma'nosini Alloh taolaning kofirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nosini tushunmay tavushuni va nidonini anglaydigan chahar paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Kofirlar haqni anglashdan gastur, haqni so'zlashdan gachidir, haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular vaznasihatni tushunmaydi. Baqara surasi 171-oyat degan oyatining ma'nosi o'xshaydi deb qarayman. Musa alayhissalomdek savrchan bo'lishga tavsiya qilish to'g'risida. Biz haqiqatan Musaga kitob, ya'ni Tavrotni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Ya'ni Musa alayhissalom inkor qilindi va uningga azor berildi. Ey Muhammad, sen mushriklarning salgan jafosiga irodalik payg'ambarlar savr qilgandek savr qilgin. Ahqof surasi 35-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, ya'ni ularga berilgan jazoni qiyomatgacha ta'xir qilmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ya'ni Alloh taolo ularga tegishli azobni albatta tizlatgan bo'ladi. Lekin ularga belgilangan bir vaqt bor. O vaqt kelganda ular Alloh taoladan bo'lak hech panohga topolmaydi. Ular haqiqatan Qur'ondan ziyoda shaktidir. Ya'ni ularning Qur'onni inkor qilishda qilgan so'zlarida asoslangan ro'shan dalili yo'qdir. Balki ular qilgan so'zlarida gumonda edi. Uningdan hech narsani jazmlashtirilmaydi. Bu oyatni Ibn Jarir yuqoridek tafsir qildi. Bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lishi ehtimolga yaqindir. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki yaxshi ish qildikan, foydasi o'zigidir va yomon ish qildikan, zararimi o'zigidir. Parvardigoring bandalarga zulm qilguvchi emasdir. Qiyomatning vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi. Meyvelarning bo'g'illaridan chiqishi, har qanday tishining homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emasdir. O kunda Alloh ularga mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda deb nido qildi. Ular sana ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor deb guvohlik berolmaydi deydi. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chaqda cho'qingan butlari ulardan o'zini chetga oldi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. Sura Fussilat 46, 47, 48-oyat to'g'risida. Har bir odamning qilgan amaliga yarasha mukofot va jazoga erishadiganligi to'g'risida. Kimki yaxshi ish qiladigan, foydasi o'zigadir. Ya'ni uning foydasi faqat o'ziga bo'ladi. Kimki yomon ish qiladigan, zararimi o'zigadir. Ya'ni uning uvoli faqat o'ziga bo'ladi. Parvardigoring bandalarga zulm qilguvchi emasdir. Ya'ni Alloh taolo hech odamni gunohsiz jazolamaydi. Hech odamni uning gunohkor ekanligiga dalil turg'izmasdan va uningga payg'ambar avatmasdan azoblamaydi. Qiyomatning vaqtini faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida.
Qiyomat vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi. Ya'ni uni Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Eng sharafli inson Muhammad alayhissalomdan eng sharafli farishta Jibril alayhissalom qiyomatning vaqtini so'raganda payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob bergan: Qiyomatning vaqtidan so'ralg'uchi uni so'rg'uchidan bilimlik emas. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: uni bilish Parvardigoringga xosdir. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqaradi. Naziyat surasi 44-oyat. Meyvelerinin bo'g'inlaridan chiqishi, har qanday tishining homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emasdir. Ya'ni hammasi Alloh taolaning ilmidir. Osmon zimindagi zarrachilik narsimi Alloh taolaning bilishidan chetda qolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh taolo bilmaydigan birarsi yo'q. A'rof surasi 187-oyatning bir qismi. Her bir hamildor ayolning qo'rsqidikini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, satmi, baxtlikmi, baxtsizmi, umr uzunmi, qisqami, hammasini Alloh biladi. Bachidallarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'onab ketganligi nima? Ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati ishib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. An'am surasi 59-oyatning bir qismi. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu vaqtda Allohga osondir. Bu haqiqatan Allohga osondir. Ra'd surasi 8-oyat. O kunda Alloh ularga: "Mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda?" deb nido qildi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh xaloyiqlarning oldida mushriklarga: "Sizlar menga birlikda ibodat qilgan sheriklaringlar qani?" deb nido qiladi. Ular: "Sana ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor deb guvohlik bera olmaydi" deydi. Ya'ni bugun aramizda sening sheriking bor deb guvohlik beradigan hech odam yo'q. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chog'da cho'qingan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Ya'ni ular ko'zdan g'oyib bo'ladi. Ularga foyda yetkazolmaydi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. Ya'ni qiyomat kuni mushriklar o'zlariga Alloh taolaning azobidan panohlanadigan panoh joy yo'qligini aniq biladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Gunohkorlar do'zaxni ko'rib, uningga kiradiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Fatir surasi 11-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. İnsan o'ziga yaxshilik tilashdan zerikmaydi. Agar uning biror yomonlik yetib qolsa, Allohning rahmatidan to'limi umidsizlanib ketadi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetissak, u cho'qim bu o'zimning sa'i, ijtihodimdan kelgan qiyomatning bo'lganligiga ishonmayman. Mubada qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetitimiz. İnsonga ne'mat ato qilsak, Parvardigorga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, hakovirlashib ketadi. Agar uningga yomonlik yetsa, Allohga yuzlanib, uzluksiz duo qiladi. Sura Qasas 49-50-51-oyat to'g'risida. İnsanning kulfatdan qutulib, ne'matga erishganidan o'zgarib ketadiganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: inson Parvardigoridan yaxshilik tilab duo qilishdan zerikib qolmaydi. U Alloh taoladan pul, mol, salomatlik va boshqa hojatlarni so'raydi. Agar insonga musibat yoki kambag'allikdek biror yomonlik yetsa, Allohning rahmatidan to'limi umidsizlanib ketadi. Ya'ni uning kallasiga buningdan keyin biror yaxshilikqa erisholmayman degan o'y keladi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetsak, o cho'qim bu o'zimning sa'i, ijtihodimdan kelgan. Ya'ni uningga qiyinchilikdan keyin bir yaxshilik va rizq kelsa, u albatta o'zimning kuchidan kelgan. Men buningga Parvardigorimning dargohida haqli edim deydi. Qiyomatning bo'lganligiga ishonmayman deydi.
ya'ni u qiyomatning bo'lganligini inkor qiladi hamda u ne'matga erishganligi uchunla cho'ngchilik qiladi, faxrlanadi va haqni inkor qiladi. Alloh taolo bu haqda mundaq degan: shak shubhasiz inson o'zini boy sanab Alloh taologa bo'ysunishdan bosh tortib rastla haddidan oshadi. Kaf surasi 53-oyat. Mubada qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Ya'ni navoda qiyomat bo'lib qolsa, Parvardigorim menga dunyoda yaxshilik qilgandek, qiyomatda albatta yaxshilik qiladi deb o'ylaydi. U yomon ish qilgan va qiyomatga ishonmagan turuqliq Alloh taolodan yaxshilik kutadi. Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tititimiz. Alloh taolo amalda va e'tiqodda kofirlarga o'xshagan odamni qattiq azob oqibat bilan qo'rqitdi. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: insonga ne'mat ato qilsak, Parvardigoriga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, akavrlashib ketadi. Ya'ni Alloh taologa itoat qilishdan yuz o'riydi. Alloh taoloning buyruqlariga bo'ysunishdan cho'ngchilik qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Fir'avn o'z qo'shoni bilan iymondan yuz o'ridi. Kaf Al-Alaq surasi 6-7-oyatlar. Agar uningga yomonlik yetsa, ya'ni kulfat yetsa, Allohga yuzlanib uzluksiz duo qiladi. Ya'ni bir ishqa uzun duo qiladi. Odamni zerikib qo'yadigan so'z lavzi uzun, ma'nosi oz so'zdir. Odam yoqadigan so'z dal uni aksicha lavzi qisqa, ko'p ma'no beradigan so'zdir. Ularga Alloh taologa duo qilganligi haqida Alloh taologa mundaq deydi: insonga biror ziyon zahmat yetsa, yatsidi, o'ltirsidi, tursidi, uni dafi qilishimizni tilab bizga duo qiladi. Ularga yetgan ziyon zahmatni ko'tarib etsak, go'yo uni ko'tarib o'tishimizni tilab bizga duo qilmagandek, yomon ishni yana davomlashtiradi. Sariyat surasi 39-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad aytqinki, aytib beqanlarcha, Qur'on men aytgandek Alloh tarafidan nazil bo'lgan bo'lsa, sizlar o'ylamasdinlar, uni inkor qilsanglar, holinglar qandoq bo'ladi? Haqdan yiroq ixtilofda bo'lgan kishidanmi gumroh odam bormi? Ya'ni sizlardanmi gumroh odam yo'q. Ularga biz toki ularga Qur'onning haq ekanligini aniq bo'lguncha osmon zamin atrofidagi va o'zlaridagi qudratimizga dalolat qiladigan alomatlarni ko'rsatamiz. Parvardigoringning hamma narsani ko'rib turadiganligi sening rostligingning dalili bo'lishqa ularga kifoya emasmi? Bilinglarki, ular haqiqatan Parvardigorga muloqot bo'lishdan shaklindi. Bilinglarki, Alloh hamma narsani haqiqatan to'liq bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Qur'on va uning rostligining dalillari to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, Qur'onni inkor qilgan ana shu mushriklarga aytqinki, aytib beqinglarcha, bu Qur'on men aytgandek Alloh tarafidan nazil bo'lgan bo'lsa, sizlar o'ylashmasdinlar, uni inkor qilsanglar, holinglar qandoq bo'ladi? Ya'ni payg'ambariga Qur'onni nazil qilgan Alloh taolaning dargohida holinglarning qandoq bo'lganligini haqida aytib beqinglarcha. Haqdan yiroq ixtilofda bo'lgan kishidanmi gumroh odam bormi? Ya'ni aytib beqinglarcha, sizlardanmi gumroh odam yo'q. Ya'ni kafir bo'lgan, haq bilan qarshilashgan va ixtiloflashgan, hidoyatdan yiroq yo'lda bo'lgan odamdanmi gumroh kishi yo'q. Ularga biz toki ularga Qur'onning haq ekanligi aniq bo'lguncha osmon zamin atrofidagi va o'zlaridagi qudratimizga dalolat qiladigan alomatlarni ko'rsatamiz. Ya'ni Qur'onning haq ekanligini, uning Alloh taolaning dargohidan Allohning payg'ambariga nazil qilinganligini ko'rsatadigan dalil isbotlarimizni ularga oshkor qilamiz. Bu dalilni shaharlarning fatih qilinishi, islom dinining dunyoning har qaysi joylariga tarqalishi va boshqa dinlarning ustidan g'alaba qozonishi qatorliq atrofdagi sirtqi dalillar bilan ularga ko'rsatamiz.
Mujahid, Hasan va Sudi qatorliqlar ularning o'zlaridagi dalillar degan nuqtada to'xtalib mundaq dedi. Bu dalillar Badr urushi, Makkani fath qilish va kofirlar bilan bo'lgan boshqa urushlarni ko'rsatadi. O urushlarda Alloh taolo Muhammad alayhisalomga va sahobalariga nusrat ato qildi. Nahaqchilikni va uning jamoasini mag'lub qildi. O'zlaridagi dalillarning insonning o'ziga qartilishi ehtimoli bor. Masalan, inson nimadan tarkib topgan, uning jismidagi moddalarning asli nima, qon va boshqa narsalar qanday paydo qilingan, uning ajoyib tarkiblari-chi. Bu haqda tibbiy tadqiqot ilmida keng doirada so'zlangan bo'lib, yaratquchi Alloh taoloning uni naqadar puxta va hikmat bilan yaratganligini ko'rsatadi. Shundaqla har bir insonning o'ziga xos qilib yaratilgan har xil mijozlari va alomatlari shu hikmatning doirasiga kirdi. İnsan barliq kuch-quvvati, hiyla-mekrni ishqa silib, qechib qutulolmaydigan taqdirning changalini ostida turib, ish harakat qiladi. Bularning hammasi Qur'onning rostligiga dalil isbotdir. Parvardigoringning hamma narsani ko'rib turadiganligi sening rostligingning dalili bo'lishqa ularga kifoya emasmi? Ya'ni Allohning bandalarining qilmishlarini ko'rishga, so'zlariga guvoh bo'lishga kifoyadir. Alloh taolo Muhammad alayhisalomning Alloh taoloning dargohidan ilib kelgan vahiyni yetkazganligida rostchil ekanligiga guvohlik berdi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: "Lekin Alloh sana nazil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Alloh Qur'onni boshqalar bilmaydigan o'ziga xos ilmi bilan nazil qildi." Yunus surasi 39-oyatning bir qismi. Bilinglarki, ular haqiqatan Parvardigoriga muloqot bo'lishdan cheklandi. Ya'ni ular qiyomatning bo'lishidan cheklandi. Shuning uchun ular Alloh bilan uchrashish to'g'risida fikr qilmaydi. Qiyomat haqida hech narsa bilmaydi. Uningdan hazar aylamaydi. Balki qiyomat ularning nazarida botildir. Ular uningga parvo qilmaydi. Ammo qiyomat cho'qim bo'ladi. Shaksiz yuz berdi. Alloh taolo o'zining har narsaga qodir ekanligini, hamma narsani bilib turadiganligini, qiyomatni barpo qilishning o'ziga nihoyat oson ekanligini muqarrarlashtirib mundaq deydi: Alloh taolo haqiqatan hamma narsani to'liq bilib turg'uchidir. Ya'ni jami mahluqotlar Alloh taoloning boshqarishi ostidadir. Alloh taoloning changalidadir. Alloh taoloning bilishi ichidadir. Alloh taolo ularning hammasini o'z hukmi bilan idora qilguchidir. Alloh taolo xohlagan ish bo'ladi, xohlamagan ish bo'lmaydi. Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'qdir. Shuning bilan Fussilat surasining tafsiri oxirlashdi. Jami hamdu sana va madihiya Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shura surasi Makkada nazil bo'lgan 53 oyat. Nat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ha mim. Ayn sin qaf. G'olib hikmat bilan ish qiluvchi Alloh sana va sendan ilgirki payg'ambarlarga mushundoq vahiy qildi. Osmonlardagi shaylar va zamindagi shaylar Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir. Allohning tasarrufi ostidadir. Alloh ustundir, kattadir. Allohning kattligini din osmonlar yuqori tarafidan yerilib ketishga tas qoladi. Farishtalar Parvardigoriga tasbih aytidi, hamda aytidi. Yer yuzidagilarga mag'firat tilaydi. Bilinglarki, Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Allohni qo'yib butlarni ega qilib olganlarning amallarini Alloh kuzatib turg'uchidir. Sen ularga homiy emassan. Sura Shura 1-oyatdan 6-oyatgacha to'g'risida. Vahiy va Alloh taolaning buyukligi to'g'risida. O'zib o'qiladigan ilifba harflari haqida yuqorida so'zlandi. G'olib hikmat bilan ish qiluvchi Alloh sana va sendan ilgirki payg'ambarlarga mushundoq vahiy qildi. Ya'ni Alloh taolo sana bu Qur'onni nazil qilgandek, sendan ilgirki payg'ambarlarga mushundoq kitoblarni nazil qildi. Alloh taolo dushmanlaridan intiqom olishda g'olibdir. So'zlari va ishlarini hikmat bilan qilg'ichidir. Imom Malik Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Haris ibn Hisham payg'ambar alayhisalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, vahiy san qandoq keladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhisalom mundaq deb javob berdi: "Vahiy menga ba'zi chaqlarda qo'ng'iroq ovozdek jaranglik keladi.
u menga qattiq tuyuldi. Vahiy nazil bo'lishdan to'xtaganda hamon men uni esimda tutib olaman. Ba'zi chaqda Jibril Adam surtida kelib menga so'zlaydi. Men uning deganlarini esimda tutib olaman. Aisha radhiyallohu anha yana mundaq dedi. Men qattiq sovuq kuni payg'ambar alayhisalomga vahiy nazil bo'layotganligini ko'rdim. Vahiy to'xtaganda payg'ambar alayhisalomning peshonasidan ter chiqayotdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Asmonlardagi shaylar va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir. Allohning tasarrufi ostidadir. Ya'ni bularning hammasi Allohning qullaridir. Allah Taala'nın mülkidir ve Allah Taala'nın tasarrufi ostidadir. Allah üstündür, kattadır. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan. Allah hammadan buyukdir, hammadan üstündür. Raid suresi 9-oyatning bir qismi. Allah yüksektir, kattadır. Sabah suresi 23-oyatning bir qismi. Bu mazmundagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Allah'ның kattılıqıdan asmanlar yuqur tərəfindən yerilib ketişkə tas qalıdı. İbn Abbas raziyallahu anhuma, Zekhak, Qatada, Sudi və Kəb ibn Əhbar qatarlıqlar bu vaxtda mundaq deydi. Yəni Allah Taala'nın kattılıqıdan asmanlar parça-parça olub ketişkə tas qalıdı. Pəriştilər Pərverdigarığa təsbih etidi, həm də etidi. Yer yüzüdəkilərə məğfirət tiləydi. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan. Arshni ko'tarib turgan va arshning cho'risidagi farishtalar Parvardigorga tasbih aytidi. Hamda aytidi. Uningga iymon aytidi. Mu'minlarga mag'firat tilaydi. Ular aytidi: Parvardigorimiz sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. G'afir surasi 7-oyatning bir qismi. Bilinglar ki Allah haqiqatan nihayeti mağfiret qilg'ichidir, nihayeti mehribondir. Bu Allah Taala'nın o'zlarining sifatlarini oshkor e'lon qilishidir. Allah'ni qo'yib butlarni ega qilib olganlarning, ya'ni mushriklarning amallarini Allah kuzatib turg'ichidir. Ya'ni Allah Taala mushriklarning bu amallarini inchkilik bilan hisoblab bir xotirlab qo'ydi. Ondan ularning qilmishlariga qarata to'liq jazo berdi. Sen onlarga hami emassan, yani faqat agahlandırıcısan. Allah Taala her narsaga hamidir. Bismillahirrahmanirrahim. Mekke ahalisini ve onun etrafidagilarni agahlandırışın üçün, kişilerini kıyamet günüden agahlandırışın üçün sana biz muşundaq Arapça Kur'an'ı nazil kıldık. O günde hiç şirik yok, hiç şek yoktur. O günde bir fakat kişiler cennette, yani bir fakat kişiler cehennemde buludu. Eğer Allah halisa onlarını, yani bütün insanlarını elbette bir ümmet, yani bir dinde kılattı. Lakin Allah halıgan adamını rahmetiga dahil kılıdı. Zalimlarga hiç kandak ega, hiç kandak medetkar bulmaydı. Sura Şura 7-8-oyat to'g'risida. Qur'onning ogohlantirish uchun vahiy qilinganligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi. Senden ilgirki payg'ambarlarga biz vahiy qilganimizdek sana biz mushundaq Arabcha Qur'onni nazil qildik. Ya'ni oyatlar ochiq, ro'shan bayon qilingan Qur'onni Makka aholisini va uning atrofidagilarni ogohlantirish uchun, ya'ni uningdan boshqa dunyoning har qaysi joylaridagi kishilarni ogohlantirish uchun nazil qildik. Bu oyatda Makka alohida tilga ilindi, chunki Makka boshqa shaharlardan muqaddasdir. Bu vaqtda o'z o'rinlarida nurg'un dalillar tilga ilingan. Bu dalillardan eng qisqa bo'lgani Imom Ahmad Abdullah ibn Adi Zuhriydan rivoyat qilingan hadisdir. Abdullah payg'ambar alayhissalomning Makka bozoridagi Hazura degan yerda turib, mundaq deganligini anglagan. Allohning nomi bilan qasamki, sen haqiqatan Alloh taolaning eng yaxshi va eng sevimli zimini. Men sendan chiqarib o'tilmagan bo'lsam, hargizmi chiqmaydim. İmam Tirmizi, Nasai ve İbn Majah qatorliqlarmi mushunga o'xshash rivoyat qilgan. Kishilarni qiyomat kunidan ogohlantirish uchun, ya'ni Allah Taala ilgirkilarni va keyingilarni bir turzanlikka to'playdi. O kunda hech shak yo'qdir. Ya'ni qiyomatning yuz berishida hech shak yo'qdir. O cho'qim bo'ladi.
O kunda bir firqa kishilar jannatda va bir firqa kishilar jahannamda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: O kunda Alloh sizlarni qiyomat uchun to'playdi. O ziyon tortadigan kundir. Ya'ni o kunda iymonni tark etganligi bilan kofirning ziyon tortganligi, yaxshi amallarni degandek qilolmaganligi bilan mu'minning ziyon tortganligi oshkor bo'ladi. Tag'obun surasi 9-oyatning bir qismi. Ahiret azabidan qo'rqadigan odam bu qissadan albatta ibrat oladi. Ana shu kuni butun xaloyiq hisob berish uchun yig'iladigan bir kundir. Ana shu kun hamma hozir bo'lgan kundir. O ya'ni qiyomat kunini biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatman bo'ladi. Hud surasi 103-oyatdan 105-oyatgacha. İmam Ahmad Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom yonimizga chiqib keldi. Uning qo'lida 2 kitob bor edi. O ikkisining nima kitob ekanligini bilamsizlar deb so'radi. Biz yo'q, ey Allohning payg'ambari, bizga deb bersang, ondan bilamiz dedik. Payg'ambar alayhissalom qo'lda kitobni ko'rsatib turib mundaq dedi: Bu olamlarning Parvardigor tarafidan jannat ahlining ismligi, ularning ota-bobolarining va qabilalarining ismligi yozilgan kitobdir. Ularning hammasi hisoblab to'plandi. Ularga hargiz ortiq qo'shilmaydi, ularni hargiz kamaytirilmaydi dedi. Ondan sol qo'lda kitobni ko'rsatib, bu do'zax ahlining ismligi, ularning ota-bobolarining va qabilalarining ismlari yozilgan kitobdir. Ularning hammasi hisoblab to'plandi. Ularga hargiz ortiq qo'shilmaydi, ulardan hargiz kamaytirilmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari buni anglagandan keyin, agar bu ish belgilanib bo'lgan bo'lsa, undaqda nima uchun amal qilamiz deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom haqni bo'ylab to'g'ri yo'lda manglar. Haqiqatan jannatda bo'ladigan odam mayli nima ish qilmasin, jannat ahlini amal qilish bilan umrini oxirlashtirdi. Haqiqatan do'zax ahlida bo'ladigan odam mayli nima ish qilmasin, do'zax ahlini amal qilish bilan umrini oxirlashtirdi deb javob berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom qo'lidagi kitoblarni yig'ishtirib, g'olib va buyuk Parvardigorim, bandalarining ishlarini belgilab bo'ldi dedi. Ondan o'ng qo'lda kitobni qo'yib, qiyomat kuni bir kishilar jannatda bo'ladi dedi. Ondan sol qo'ldagi kitobni qo'yib, o kunda bir kishilar jahannamda bo'ladi dedi. İmam Tirmizi va Nasa'i bu hadisning mazmuniga o'xshash mazmunda hadis rivoyat qilgan. İmam Ahmad Abu Nazarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari ichida Abu Abdullah degan birisi bor edi. Bir kuni do'stlari uni ziyorat qilib keldi. Ular uni uyga kirganda u yig'lab turgan ekan. Ular uningga nima yig'laysan? Payg'ambar alayhissalom sana toki men uchrashqichilik davomli burtongni qisqartib turgan demaganmi dedi. Bu odam burtini qisqartishga ahamiyat bermaydigan odam bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhissalom masal so'rab kelgan har qanday odamga u odamning ahvoliga qarab fatvo berdi. Shun bu odam burtini qisqartib turishga buyurilgan dedi. O shundaq degan, lekin men payg'ambar alayhissalomning Alloh taolo haqiqatan o'ng qo'l bilan insonlardan bir changal, so'l qo'l bilan bir changal ilib, bu jannat uchun, o jahannam uchun yaratildi. Men parvo qilmayman dedi. Deganligini anglagandim. Men bu ikki changalning qaysisida ekanligimni bilmayman dedi. Taqdir to'g'risidagi hadislar sahih hadislar kitoblarida va boshqa hadis kitoblarida nihoyat ko'pdir. Uning ichida Alining, Ibn Mas'udning, Aishaning va boshqa nurg'un kishilarning Alloh ulardan rozi bo'lsin rivoyat qilingan hadislari bor. Agar Alloh xolisa, ularni, ya'ni butun insonlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ya'ni hammani hidoyat ustida yoki hammasini gumrohlikda qiladi. Ammo Alloh taolo ularni farqli qildi. Xolgan odamni haqqa hidoyat qildi. Xolgan odamni haqdan ozdirdi. Buningdagi hikmat va yetarlik paket Alloh taolo xosdir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: lekin Alloh xolgan odamni rahmatiga daxil qiladi. Zolimlarga hech qanday madadkor bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Belki ular Allohdan boshqalarni ega qilib oldi. Faqat Alloh egidir. Alloh o'liklarni tirildirdi. Alloh har narsaga qodirdir.
Sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningga Alloh hukm chiqardi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ana shu Alloh mening Parvardigorimdir. Uningga tavakkul qildim. Hamma ishda Allohga murojaat qilaman. Alloh osmonlarni va zaminni yaratquchidir. Allah sizlarga o'z insonlardan juftilarni, ya'ni ayollarni yaratdi. Hayvonlarga ham o'z tipidan juftilarni yaratdi. Bu orqali Allah sizlarni ko'paytirdi. Hech şey Allohga o'xshash emasdir. Allah hammani anglab turuvchidir. Hammani ko'rib turuvchidir. Osmonlarning va zaminning xazinalari, ochqishlari Allohning ilkididir. Allah xalqan kishining rizqini sinash yusidan keng qiladi. Xalqan kishining rizqini baloga mubtalo qilib sinash yusidan tor qiladi. Allah haqiqatan hamma narsani bilib turuvchidir. Sura Shura 9, 10, 11, 12 oyat to'g'risida. Faqat Allah Taoloning eg bo'lg'uchi, hukm qilg'uchi, yaratquchi ekanligi to'g'risida. Allah Taolo bu oyatda mushriklarning Allohdan boshqa narsalarni iloh tutib olganligiga raddiya berib mundaq deydi. Faqat Allohla haqiqiy egidir. Yolg'iz Alloh Taolodan boshqa hech narsaga ibodat qilish durust emas. Allah o'liklarni tirildirishga ham har narsaga qodirdir. Sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningga Alloh hukm chiqardi. Bu oyat umumiylikni o'z ichiga olgan bo'lib, sizlar ixtilof qilishib qolgan jami ishlarda Alloh hukm chiqardi. Ya'ni uningga Alloh Taolo kitobi Qur'on bilan va payg'ambarning sunnati bilan hukm chiqardi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq degan: Agar sizlar bir şeyda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'rida Allohga va payg'ambarga murojaat qilinglar. Nisa surasi 59-oyatning bir qismi. Ana shu Alloh mening Parvardigorimdir. Ya'ni mening Parvardigorim Alloh Taolo har narsaga hukm qilg'uchidir. Uningga tavakkul qildim. Hamma ishda Allohga murojaat qilaman. Ya'ni jami ishlarimda Alloh Taologa yo'lnaman. Allah osmonlarni va zaminni yaratquchidir. Ya'ni u ikkisini va ularning orasidagi shaylarni paydo qilg'uchidir. Allah sizlarga o'z insonlardan juftilarni, ya'ni ayollarni yaratdi. Ya'ni Alloh Taolo sizlarga ne'mat va marhamat qilib, o'z insonlardan, o'z shaklinglardan sizlarni erkak va tish qilib yaratdi. Hayvonlarga ham o'z tipidan juftilarni yaratdi. Ya'ni sizlarning manfaatinglar uchun hayvonotlardan 8 ni juft qilib yaratdi. Bu orqali Alloh sizlarni ko'paytirdi. Ya'ni Alloh Taolo sizlarni mushu yo'sinda, mushundaq sifatda yaratdi. Alloh Taolo sizlarni mushu usulda bir avloddan yana bir avlodga, nasldan naslga erkak tish qilib yaratib, insonlarni va chaharbaylarni davomli ko'paytirdi. Hech şey Allohga o'xshash emasdir. Ya'ni jimi juftilarni yaratquchi Allohga o'xshash şey yo'qdir. Chunki Alloh Taolo yolg'izdir. Hamma Allohga muhtojdir. Alloh Taoloning tangdishi yo'qdir. Alloh hammani anglab turuvchidir. Hammani ko'rib turuvchidir. Osmonlarning va zaminning xazinalarining ochqishlari Allohning ilkididir. Bu oyatning tafsiri Zumar surasida so'zlandi. Onun qisqacha mazmuni: Alloh Taolo osmon zaminni idora qilg'uchidir. Alloh xalqan kishining rizqini sinash yusidan keng qiladi. Xalqan kishining rizqini baloga mubtalo qilib sinash yusidan tor qiladi. Ya'ni xalqan kishining rizqini keng, xalqan kishining rizqini tor qilishdagi hikmat va to'liq adolat faqat Alloh Taologa xosdir. Alloh haqiqatan hamma narsani bilib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarga dindan Nuhga tavsiya qilgan narsani, sana ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga, Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qildinglar, dinda tabraqchilik qilmanglar. Mushriklarga sen ularni da'vat qilgan narsa, ya'ni tavhid ig'ir keldi. Allah tavhidga xalqan odamni tanlaydi. Allohning taatiga qaytadigan odamni tavhidga boshlaydi. Yahudi, Nasara qatorliqlar ularga ilm kelgandan keyin, ya'ni ular Rasulullohning haq payg'ambarligini bilgandan keyin, ondan o'zaro hasad qilishib, firqalarga bo'lindi.
Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha ta'xir qilishdan iborat so'zi bo'lmasa edi, ularning orasida albatta hukm chiqarilib bo'lgan bo'ladi. Ya'ni ular tez halok qilingan bo'ladi. Ulardan keyin kitobga varislik qilganlar, ya'ni Rasululloh bilan zamondosh bo'lgan ahli kitob haqida qattiq targumondadir. Sura Shura 13-14 to'g'risida. Butkul payg'ambarlarning dinining bir ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu ummatga mundoq deydi: Allah sizlarga dinni Nuhqa tavsiya qilgan narsani, sana ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga, Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Alloh taolo bu oyatda Adam alayhissalomdan keyingi payg'ambarlarning tunjisi payg'ambar Nuh alayhissalomni va eng oxirgisi payg'ambar Muhammad alayhissalomni tilga oldi. Ondan keyin o ikkisining oraliqidagi irodalik payg'ambarlar Ibrohim, Musa va Maryamning o'g'li Isoni tilga oldi. Bu oyatda irodalik 5 payg'ambarning ismini sanab o'tdi. Ahzob surasidagi oyatda ular shundoq bayon qilingan: O'z vaqtida biz payg'ambarlardan ahd oldik. Sendan, Nuhdan, Ibrohimdan, Musadan, Maryam o'g'li Isodan mahkam ahd oldik. Anbiya surasi 25-oyat. Kimi payg'ambarlar ilib kelgan din faqat hech shirik bo'lmagan yolg'iz Allohga ibodat qilishdan iboratdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Anbiya surasi 25-oyat. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis sharifda biz onamiz boshqa ammo dinimiz bir payg'ambarlar jamoasidirmiz deyilgan. Ya'ni garchi ularning shariatlari va tutgan yo'llari har xil bo'lsa-mu, ularning orasidagi o'rtoqlik hech shirik bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish va uningga da'vat qilishdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Ey ummatlar, sizlarning har biringlarga bir xil shariat va ochiq yo'l tayin qildik. Maida surasi 48-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis sharifda biz onamiz boshqa ochiq tayin qildik. Sizlar dinni barpo qildinglar, dinda taproqchilik qilmanglar. Alloh taolo jami payg'ambarlarga birlashishni, bo'lishni tavsiya qildi. Ularni bo'lgunchilikdan, ixtiloflashishdan chekildi. Mushriklarga sen ularni da'vat qilgan narsa, ya'ni tavhid ig'ir keldi. Ya'ni ey Muhammad, sen ularni chaqirgan tavhid ularga tas to'yildi. Shun ular tavhidni inkor qildi. Allah tavhidga xalqan odamni tanlaydi. Allohning taatiga qaytadigan odamni tavhidga boshlaydi. Ya'ni Allah hidoyat tepishga loyiq kishiga belgilaydi. Gumrohlikni to'g'ri yo'ldan gumrohlikni ustun bilib tanlagan odamga belgilaydi. Ixtilofning sababi to'g'risida Yahudi nasaralar qatorliqlar ularga ilm kelgandan keyin, ya'ni ular Rasulullohning haq payg'ambarligini bilgandan keyin ondan o'zaro hasad qilishib firqalarga bo'lindi. Ya'ni ular o'zlariga haq yetib kelgan va dalil pakat turg'izgandan keyin ondan haq ustida ixtiloflashgan edi. Ular shunda qilishga faqat bir-biriga zulm qilish, haq bilan qarshilashish, uningga bo'yintovlik qilish ilib bordi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha ta'xir qilishdan iborat so'zi bo'lmagan bo'lsa edi, ularning orasida albatta hukm chiqarilib bo'ladi. Ya'ni ular tez halok qilingan bo'ladi. Ya'ni agar Alloh taoloning bandalaridan hisob elishni qiyomat kunigacha kechiktirishdan iborat ilgari qilgan va'dasi bo'lmasa edi, ularga tegishli azobni cho'qim tiziltib bu dunyoda bergan bo'ladi. Ulardan keyin kitobga varislik qilganlar, ya'ni Rasululloh bilan zamondosh bo'lgan ahli kitob, ya'ni ilgirki haqni inkor qiluvchilardan keyin kelgan insonlar kitob haqida qattiq targumondadir. Ya'ni ular dinda va iymonda ishonchsizdir. Ular faqat ota-bobolariga va ulardan ilgirkilarga dalil pakitsiz agashuvchilardir. Ular dinda tangirqash elkididir, dargumondadir, cho'nqur ixtilofdadir. Bismillahirrohmanirrohim.
Shuning uchun, ya'ni dinda ixtilof qilishganligi uchun Muhammad barliq insonlarni to'g'ri din asosida ittifoq bo'lishga chaqirgan. Buyurilganining bo'yicha to'g'ri yo'lda ching turg'in. Ular, ya'ni mushriklarning nafs xohishlariga ergashmagan va aytqin: Alloh nazil qilgan barliq kitoblarga iymon etdim. Aranglarda adil bo'lishga buyurildim. Allah bizning Parvardigorimizdir. Sizlarning ham Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zlaringlar uchundir. Sizlar bilan bizning oramizda jidallashishga o'rin yo'q. Chunki haqiqat oshkoridir. Allah qiyomat kuni bizni hukm chiqarish uchun yig'di. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Sura Shura 15-oyat to'g'risida. Bu oyat karim mustaqil 10 jumla so'zni o'z ichiga olgan bo'lib, uning har biri o'zidan ilgirki jumladan ayrilib turadigan o'z oldiga bir hukmdir. Tafsirshunoslar Ayatul Kursidan boshqa bu oyatga teng keladigan oyat yo'q deydi. Ular tuvendikicha. Shuning uchun, ya'ni dinda ixtilof qilishganligi uchun Muhammad barliq insonlarni to'g'ri din asosida ittifoq bo'lishga chaqirgan. Ya'ni insonlarni biz sana dindan vahiy qilgan narsaga, sendan ilgirki irodalik payg'ambarlar va boshqa payg'ambarlarga o'xshash kishilar ergashgan shariatlarning buyuk egillari bo'lgan butkul payg'ambarlarga tavsiya qilgan narsaga chaqirgan. Buyurilganining bo'yicha to'g'ri yo'lda ching turg'in. Ya'ni Alloh taolo seni buyurganidek sen va sana ergashganlar Alloh taologa ibodat qilishda ching turinglar. Ular, ya'ni mushriklarning nafs xohishlariga ergashmagan. Ya'ni mushriklarning butlarga ibodat qilish uchun paydo qilgan va yolg'ondan o'ydirib chiqargan narsalariga ergashmagan va aytqin: Alloh nazil qilgan barliq kitoblarga iymon etdim. Ya'ni payg'ambarlarga osmondan nazil qilingan barliq kitoblarni tasdiq qildim. O payg'ambarlardan hech birini ayirib etmaymiz. Aranglarda adil bo'lishga buyurildim. Ya'ni aranglarda Alloh taolo meni buyurgandek adil hukm chiqarman. Allah bizning Parvardigorimizdir. Sizlarning ham Parvardigoringlardir. Ya'ni faqat Alloh taolo ma'buddir. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Biz uni ixtiyoriy holda e'tirof qilamiz. Agar sizlar uni ixtiyoriy holda e'tirof qilmagan taqdirdami, olamlardagi barliq mahluqotlar ixtiyoriy holda Alloh taologa sajda qiladi. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zlaringlar uchundir. Ya'ni biz sizlardan adajudamiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Agar ular seni yolg'onchi qilishda tushuntirsa, mening amalim o'zim uchundir. Sizlarning amalinglarmi o'zinglar uchundir. Mening amalimdan sizlar adajudasizlar, sizlarning qilmishinglardan men adajudaman. Ya'ni birovning qilgan gunohiga javobgar emas degan. Yunus surasi 41-oyat. Sizlar bilan bizning aramizda jidallashishga o'rin yo'q. Chunki haqiqat oshkoridir. Sudi bu hukm urush oyati nazil bo'lishdan burun tushgan dedi. Bu so'zning asosi kuchlidir. Chunki bu oyat Makka nazil bo'lgan. Urush qilishga doir oyat bo'lsa hijratdan keyin nazil bo'lgan. Alloh qiyomat kuni bizni hukm chiqarish uchun yig'di. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Aytqinki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni yig'di. Ondan bizning aramizda haqliq bilan hukm chiqardi. Alloh adil hukm qilguchidir, xaloyiqning ahvolini bilguchidir. Saba surasi 26-oyat. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Ya'ni qiyomat kuni qaytib boradigan joy Alloh taolaning dargohidir. Bismillahirrohmanirrohim. Kishilar Allohning dinini qabul qilgandan keyin kishilarni iymondan to'sish uchun Allohning dinida husumat qilishganlarning dalillari Allohning dargohida botildir. Ular dunyoda g'azabga uchraydi, oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh kitob, ya'ni Qur'onni haq bilan nazil qildi va adolatni nazil qildi. Sen nima bilsan? Qiyomat yaqin bo'lishi mumkin. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldirtidi. Uningga ishonadiganlar bo'lsa, qiyomatdan qo'rqadi. Qiyomatni haq deb biladi. Bilinglarki, qiyomat to'g'riliq mujodala qiladiganlar albatta cho'nqur gumrohlikdadir. Sura Shura 16-18-oyat to'g'risida.
Dində cidəl qılğan adamga berilgan agahlandırış to'g'risida. Allah Taala iman etgan kishilarni Allah Taala'nın yo'lidan to'sqanlarni agahlandırıb mundaq deydi. Kişiler Allah'ın dinini qabul qilgandan keyin kishilarni imondan to'sish uchun Allah'ın dinida xizmat qilishganlarning, ya'ni Allah Taala va Allah Taala'nın payg'ambarining da'vatini qabul qilgan mu'minlarni mangayotgan to'g'ri yo'ldan to'sish uchun husumat qilishganlarning dalillari Allah Taala'nın dargohida batildir. Ya'ni ularning dalillari Allah Taala'nın dargohida dalil bo'lolmaydi. Ular dunyoda g'azabga uchraydi, oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Mujahid bu oyat haqida mundaq deydi. Müminler Allah Taala'nın ve Allah'ın peygamberinin davetini qabul qilgandan keyin kafirlar müminlerini hidayet yo'lidan to'sish uchun ular bilan husumat qilishdi. Ular müminlerning jahiliyat davriga qaytishini tama qilishdi. Qatada ular Yahudi va Xristianlardir. Ular müminlarga bizning dinimiz sizlarning dininglardan yaxshi. Bizning payg'ambarimiz sizlarning payg'ambaringlardan ilgari kelgan. Biz sizlardan afzal Allah Taala'ga iman etishqa biz sizlardan haqliqmiz dedi. Ular haqiqatan yolg'on so'zildi. Allah kitob, ya'ni Qur'onni haq bilan nazil qildi. Ya'ni Allah o'z dargohidan payg'ambarlariga nazil qilgan kitoblarni haq bilan nazil qildi va adolatni nazil qildi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Biz haqiqatan payg'ambarlarimiz ro'shan mo'jizalar bilan avatdiq. Biz haqiqatan payg'ambarlarimizni ro'shan mo'jizalar bilan avatdiq va ular bilan insonlar adolatni barpo qilsin deb kitobni, qonunni tushirdik. Hadid surasi 25-oyatning bir qismi. Allah osmonni egzi yaratdi. O'lchamda zulm qilmasliklaringiz uchun Allah tarozini bekitdi. O'lchamda adil bo'linglar, tarozida kam bermanglar. Rahman surasi 7-8-9-oyat. Sen nima bilasan? Qiyomat yaqin bo'lishi mumkin. Bu oyat kishini qiyomat uchun dunyoni tark qilib ibodat qilishga va qiyomatdan qo'rqishga targ'ib qiladi. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini aldirtadi. Ya'ni ular agar rasul bo'lsanglar, bu va'd qachon ishga oshadi deydi. Ular bu so'zni faqat qiyomatni inkor qilganliklari, uning qoyim bo'lishiga ishonmay kafir bo'lganliklari va hadidni oshganliklari uchunla deydi. Uningga ishonganlar bo'lsa qiyomatdan qo'rqadi. Ya'ni ular qiyomatning yuz berishidan qo'rqib titrab turadi. Qiyomatni haq deb biladi. Ya'ni ular uni cho'qim bo'ladi deb ishonadi. Qiyomat uchun tayyorlik qiladi va qiyomat uchun amal qiladi. Sahih hadis kitoblarida va boshqa hadis kitoblarida mutawatir darajaga yetadigan mundaq bir hadis rivoyat qilingan. Payg'ambar alayhissalom safar ustida edi. Bir odam kelib payg'ambar alayhissalomdan bir narsa so'rash uchun yuqori ovozda "Ey Muhammad" dedi. Payg'ambar alayhissalom u odamga yuqori ovozda "Mana men" dedi. U odam payg'ambar alayhissalomga "Qiyomat qachon bo'ldi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Sening holingga voy, u cho'qim bo'ladi. Uningga nima tayyorlik qilding?" dedi. U "Alloh va Alloh taolaning payg'ambari bo'lgan yaxshi ko'rishimni tayyorladim" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Sen yaxshi ko'rgan odam bilan birga bo'lsan" dedi. Payg'ambar alayhissalomning inson o'zi yaxshi ko'rgan kishi bilan birga bo'ladi degan hadisi mo shaksiz mutawatirdir. Payg'ambar alayhissalom u odamga qiyomatning vaqti to'g'riliq javob bermadi, balki uni qiyomatga tayyorlik qilishga buyurdi. Bilinglarki, qiyomat to'g'riliq mujodil qildiganlar, ya'ni qiyomatning vujudga kelishi ustida da'talash qildiganlar va uning yuz berishini inkor qilganlar albatta cho'nqur gumrohlikdadir. Ya'ni ochiq nodonlikdadir. Chunki osmonlarni va zaminni yaratgan Alloh taolo uchun o'liklarni tirildirish osondir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Allah ana shudir. U ya'ni maxluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah bandalariga kuyinguchidir. U xohlagan odamga keng rizq beradi. Allah kuchlidir, g'olibdir. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa,
onun savabını ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'sini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech nasibi yo'q. Ularning Allah ruxsat qilmagan narsalarni din qilib bekitgan ma'budlar bormi? Allohning ularga beradigan azobni qiyomatgacha ta'xir qilish to'g'risidagi hukmi bo'lmasa edi, ularning orasida albatta dunyoda hukm chiqarilgan bo'ladi. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Kofirlarning qiyomat kuni dunyoda qilgan gunohlarining jazosini qo'rqib turganligini ko'rsin. Ular mayli qo'rqsin, qo'rqmasin, jazo ularga cho'qim nazil bo'lgusidir. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar jannatlarning bog'chilari bo'ladi. Ular Parvardigorning huzurida xohlagan narsalardan bahramand bo'ladi. Bu katta in'omdir. Sura Shura 19, 20, 21, 22 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dunyo va oxiratda ato qilgan rizqlari va boshqa narsalari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining insonlarga kuyimchan bo'lganligi uchun ularga rizq beradiganligi, rizq berishda ularning birini unutib qolmaydiganligi, yaxshi odamga, gunohkor odamga tang rizq beradiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: yer yuzidagi hayvonlarning hammasiga rizq berishni Alloh marhamat yuzidan ustiga olgan. Alloh ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni Lavhul Mahbuzga yozilgandir. Hud surasi 6-oyat. Bu oyat bilan mazmundosh oyatlar nihoyat ko'pdir. U xohlagan odamga keng rizq beradi. Alloh kuchlidir, g'olibdir. Ya'ni Alloh taolo hech narsadan ojiz emasdir. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, ya'ni oxirat uchun amal qilsa, onun savobini ziyoda beramiz. Ya'ni uning qilayotgan amalini quvvatlaymiz va yordam beramiz. Savobni ko'paytimiz. Uningga bir yaxshilikqa 10 hassidan 700 hasigacha, hatto Alloh xohlagan miqdorda uningdanmi ko'p savob beramiz. Kimki amal bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'sini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech nasibi yo'q. Ya'ni biror kishining tirikchiligi faqat dunyodan bir narsaga erishish uchun bo'lsa, uning oxiratdan tamoman g'ami bo'lmasa, Alloh taolo uningga oxiratning savobini harom qiladi. Agar Alloh taolo xolasa, uningga dunyolikdan beradi. Agar xohlamasa, u dunyoga erisholmaydi. Oxiratning savobiga erisholmaydi. Dunyolikni ko'zlab ish amal qiluvchi dunyo va oxirat uchun ziyonli tijorat bilan shug'ullangan bo'ladi. Bu oyat bilan Isro surasidagi tövendagi oyatni bog'lab tushunish orqali buning dalilini erishgan bo'ladi. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohligini beramiz. Xohligini emas, bizning xohligimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kirdi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mu'min bo'lib oxiratga loyiq amallar qiladi ekan, mundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'i qilinmaydi. Ularning ba'sidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajaliklari farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Isro surasi 18-oyatdan 21-oyatgacha. Savari Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu ummatga ustunlik va g'alabaga erishadiganligi, nusrat qozonadiganligi, zaminda keng ko'lamda yerlashadiganligi bilan xush bishorat bergan. Kimki oxiratning amalini qilishda dunyoni ko'zlagan bo'lsa, uningga oxiratda hech nasibi bo'lmaydi. Bandalarning din bekitishning shirik amal ekanligi to'g'risida. Ularning Alloh ruxsat qilmagan narsalarni din qilib bekitgan ma'budlar bormi? Ya'ni ular Alloh taolo sana din qilib bekitgan to'g'ri dinga ergashmaydi. Balki ular jinlar,
va insonlarning shaytonlari ularga din qilib bekitgan narsalarga ergishidi. U shaytonlar ularga Bahirani 8ni tuqqan, 5-sini erkak to'gi tuqqan bo'lib, Cahiliyet Arabları bu tögünün kulqini yerib, öz meyliga qo'yib beradi. Minmaydi, yuk artmaydi. Saiba tishidan 10ni tuqqan tögi bo'lib, minilmaydi, qirqilmaydi. Musafirlarga beriladi. Sutlari musafirlarga beriladi. Vasila birinchini va ikkinchini tish tuqqan butlar uchun öz meyliga qo'yib berilgan tögi. Va hamni 10 tögi oti bo'lgan bug'ra tögi bo'lib, ular uni minmay yemek içmekten öz meyli koyup beredi. Özü ölüp kalgan hayvan hamni haram kıldı. Öz ölüp kalgan hayvanni, kanni, qimar oynaşni ve şunun o'xshagan gumrahlikni, aqidasi buzuq bo'lgan nodonlikni halal kıldı. Ular cahiliyet davrida xalqini halal, xalqini haram qilib, batıl ibadetlerini, nachar ve bima'ni so'zlarni uydurup paydo qilgan edi. Sahih Buxoriyda rivoyat qilingan bir hadisda Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi bayon qilingan. Amr ibn Luhayl ibn Qama'anning do'zaxda 3 yilni so'rab yurganini ko'rdim. Chunki u sahibalarni erkin qo'yib etgan va bu e'tiqodni o'ydirib chiqargan tunji odam edi. Bu odam Xuzoa qabilasining boshliqlaridan biri bo'lib, bu ishlarni qilgan. Shundaqla u Qurayshlarni butlarga ibodat qilishga ilib borgan birdan-bir odam edi. Uningga Allohning la'nati bo'lsin. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Allohning ularga beriladigan azobni qiyomatgacha ta'xir qilish to'g'risida hukmi bo'lmasa edi, ularning orasida albatta dunyoda hukm chiqarilgan bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo ularni jazolash hukmi qiyomat kunigacha ta'xir qilinsa edi, ularga tegishli azob dunyoda tiziltirilgan bo'ladi. O'zlariga zulm qilguvchilar, ya'ni kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni jahannamda qattiq alam qilguvchi azobga duchor bo'ladi. O nima degan yomon joy? Mushriklarning mashargoh maydonidagi qo'rqinchli holati to'g'risida. Kofirlarning qiyomat kuni dunyoda qilgan gunohlarining jazosidan qo'rqib turganligini ko'rsin. Ular mayli qo'rqsin, qo'rqmasin, jazo ularga cho'qim nazil bo'lgusidir. Ya'ni ular qo'rqib turgan azob ularga cho'qim bo'ladi. Bu ularning qiyomat kunining holidir. Ular qo'rqib titrab turadi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar jannatlarning bog'chilari bo'ladi. Ular Parvardigorning huzurida xohlagan narsalardan bahramand bo'ladi. Ya'ni qiyomat maydonlarida xorliq va haqorat ichida o'z gunohi tufaylidan tegishli azobdan qo'rqish ichida turgan odam bilan jannatlarning bog'chilarida ko'zlar ko'rmagan, quloqlar anglab boqmagan, insonning ko'ngliga kechib boqmagan, yemek-içmeklerden, kiyim-kecheklerden, turalgılardan, ko'rkam joylardan, ayollardan va lazzatlik narsalardan o'zi xohlagancha bahramand bo'lgan odam o'xshash bo'lamdi. Hargiz o'xshash bo'lmaydi. Bu katta in'omdir. Ya'ni bu cho'ng baxtdir. To'liq va mukammal bo'lgan, hammani umumiy jihatdan o'z ichiga olgan ne'matdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah iman etgan va yaxshi amallarni qilgan bandalariga ana shu in'om bilan xush xabar berdi. Payg'ambarlikni tabliq qilganligimga sizlardan haq talab qilmayman. Faqat tuqqandarchilik haqqi uchun men do'st tutishinglarni, ya'ni Parvardigorimning da'vatini yetkazishimga chaqilmasliklaringlarni tilayman degin. Kimki biror yaxshi ish qilsa, uningga biz savobni ziyoda beramiz. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir. Az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Ular ya'ni Quraysh kofirlari u ya'ni Muhammad Allohga yolg'onni to'qidi demdi. Agar Alloh xolasa, ya'ni ular gumon qilgandek Allohga yolg'onni to'qigan bo'lsang, sening qalbingni pechatlab etgan bo'ladi. Alloh botilni yo'q qiladi. Payg'ambarlariga nazil qilgan so'zlari orqali haqni haq qiladi. Alloh haqiqatan dillardagi sirlarni bilib turg'uchidir. Sura Shura 23-24 oyat to'g'risida. İman etqanlarga jannatning noz ne'matlaridan bishorat berilganligi to'g'risida. Alloh taolo jannatlarning bog'chilarini tilga olgandan keyin
iymon etgan yaxshi amallarni qilgan bandalariga mundaq deydi. Allah iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan bandalariga ana shu in'om bilan xush xabar berdi degan. Ya'ni bu in'om ularga cho'qim hosil bo'ladi. Chunki Allah Taala ularga shunda xush xabar berdi. Payg'ambarlikni tabliq qilganligimga sizlardan haq talab qilmayman. Faqat tuqqandarchilik haq uchun meni do'st tutishinglarni, ya'ni Parvardigorimning da'vatini yetkazishimga chaqilmasliklarini tilayman. Ya'ni ey Muhammad, Quraysh kafirlarining ana shu mushriklarga aytqinki, men sizlarga qilgan bu tabliq vazifasi uchun sizlardan menga pul mol berishinglarni talab qilmayman. Mening sizlardan talab qilganim shuki, sizlar faqat men qarta qilayotgan yomonliklarni to'xtatinglar. Parvardigorimning amr farmonini yetkazishimga to'sqinlik qilmanglar. Sizlar menga yordam bermagan taqdirdami oramizdagi tuqqanchilikning yuzini qilib, menga arziyat yetkazmanglar. İmam Buxoriy mundaq rivoyat qiladi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan Alloh taolaning faqat tuqqanchilik maqsad uchun meni do'st tutishinglarni, ya'ni Parvardigorimning da'vatini yetkazishimga chaqilmasliklarini tilayman degan oyatining ma'nosi haqida so'ralgan edi. Said ibn Jubayr bu oyatdagi tuqqanchilik degan so'zdan Muhammad alayhisalomning ayol tavobatlari ko'zda tutiladi dedi. İbn Abbas sen javob berishda aldirab ketding. Haqiqatan payg'ambar alayhissalom bilan Quraysh qabilasidagilarning orasida tuqqanchilik bor. Shunga payg'ambar alayhissalom faqat mening aram bilan sizlarning aranglardagi tuqqanchilikni silrahim bilan ulanglar degan dedi. Bu hadisni İmam Ahmad mo rivoyat qilgan. Kimki biror yaxshi ish qilsa, uningga savobini ziyoda beramiz. Ya'ni kimki biror yaxshi amal qilsa, uningga biz yaxshilikni, ya'ni ajr savobni ziyoda beramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan. Alloh haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni hassilab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Nisa surasi 40-oyat. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilguchidir. Az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Ya'ni Alloh taolo ko'p gunohlarni mag'firat qiladi. Az yaxshiliklarga ko'p ajr beradi va hassilab savob beradi. Payg'ambar alayhissalomni Qur'onni yolg'ondan to'qidi deb qarlaganligi va bu tuhmatga berilgan raddiya to'g'risida. Ular ya'ni Quraysh kafirlari, u ya'ni Muhammad Allohga yolg'on to'qidi demdi. Agar Alloh xolisa, ya'ni ular gumon qilgandek Allohga yolg'onni to'qigan bo'lsang, sening qalbingni pechatlab etgan bo'ladi. Ya'ni ey Muhammad alayhissalom, agar sen ana shu jahillarning gumon qilganidek Alloh taolaga yolg'onni to'qigan bo'lsang, Alloh taolo sening qalbingni pechatlab etgan bo'ladi. Ya'ni qalbingga muhr bisib, sana bergan Qur'onni qaytarib oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: agar u bizning nomimizni yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, bizning nomimizdan yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ondan uning asosiy qizil tomirini kesib tashlaydik. Sizlardan hech bir odam uni qo'g'dab qola olmaydi. Haqqa surasi 44-oyatdan 47-oyatgacha. Ya'ni uningdan qattiq intiqom oladiq. Insonlardan hech kim uni qo'g'dab qilishga qodir bo'la olmaydi. Allah batilni yo'q qiladi. Payg'ambariga nazil qilgan so'zlari orqali haqni haq qiladi. Ya'ni Alloh taolaning so'zlari, ya'ni dalil paketlar orqali haqni haq qiladi. Uni isbotlaydi, uni ro'shan va ochiq bayon qiladi. Allah haqiqatan dillardagi sirlarni bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo dillarda saqlangan va yoshiringan sirlarni bilib turadi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah bandalaridan tövbini qabul qiladi, yomon ishlarni afo qiladi, qilayotgan ishinglarni bilib turadi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning duosini Allah ijobat qiladi. Kamoli fazildan ularga savobni ziyoda beradi. Kafirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Agar Allah bandalarining rizqini keng qilsa, ular albatta zaminda fitna fasod teriydi. Lekin Allah xohlagan narsani o'lcham bilan tushirdi. Allah haqiqatan bandalarining ahvolidan to'liq xabardordir. Uni ko'rib turg'uchidir. Ular yomg'irning yog'ishidan umidsizlangandan keyin Allah yomg'irni yog'dirib beradi. Rahmatini yoydi. Allah hammaning egisidir, madihiga loyiqdir. Shura surasi 25, 26, 27, 28 oyat to'g'risida.
Alloh taolaning tövbini qabul qildiganligi va duoni ijobat qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda agar bandalar gunohlariga tövbe qilib Alloh taologa qaytsa, Alloh ularning tövbalarini qabul qilish bilan birga ularga ihson qildiganligini bayon qiladi. Alloh taolo o'z lutfi va marhamati bilan ularning yomon ishlarini afv qiladi, kechiradi, ayblarini yopadi, gunohlarini mag'firat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: kimki biror yomonlikni yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi nihoyat mehribon ekanligini ko'radi. Nisa surasi 110-oyat. İmam Muslim Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilgan: Banda Alloh taolaga tavba qilgan vaqtda Alloh taolo bandaning tavbasidan undaq bir odamning xushalligidan bakrak xushal bo'ladi. Sizlarning biringlar bir cho'lda bayovanda safar qilib o'tib yuk taqa uzuq-turuki ortilgan ulug'ini yutirib qo'ydi. U odam ulug'an tepilishni umid uzib bir daraxtning soyasida yenicha yotadi. U ulug'ining tepilishidan butunlay umidini uzib turgan bir paytda ulug'i tuyuqsizlik paydo bo'lib, ona yeni turdi. U qattiq xushal bo'lib ketganlikdan uning nuqtasidan tutgan holda: "Ey Alloh, sen mening bandam, men sening parvardigoring" deb tashlaydi. U odam qattiq xushal bo'lib ketganligidan so'zi xatolashidi. Zuhra Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning Alloh taolaning Alloh bandalaridan tövbini qabul qiladi degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bandasining tövbasidan biringlarning ussizlikdan o'lib ketishdan qo'rqib turganda yutirib qo'ygan ulug'ini tepib olgan chog'dagi xushalligidan bakrak xushal bo'ladi. Hammom ibn Haris mundaq deydi: Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan ma'lum bir ayol bilan gunoh qilgan. Ondan u ayolni nikohiga olgan odam haqida so'raldi. Ibn Mas'ud kerak yo'q dedi va Alloh bandalaridan tövbini qabul qiladi degan oyatni o'qib berdi. Yomon ishlarni afv qiladi. Ya'ni Alloh taolo burunqi yomon ishlarni afv qiladi. Kelgusidagi yomon tövbini qabul qiladi. Qilayotgan ishinglarni bilib turadi. Ya'ni Alloh taolo sizlarning qilgan barliq qilmishinglarni va so'zlaringlarni bilib turuvchidir. Shundoq turuqliq tövbe qilgan kishining tövbasini qabul qiladi. İman etqan va yaxshi amallarni qilganlarning duosini Alloh ijobat qiladi. Sudi va Ibn Jarir bu oyat haqida mundaq deydi: Alloh taolo ularning o'zlariga, ahlilariga va urug' tuqqanlariga qilgan duosini ijobat qiladi. Kamoli fazlidan ularga savobni ziyoda berdi. Ya'ni ularning duosini ijobat qiladi. Uning ustiga savobni ziyoda berdi. Qatada İbrahim Naxai Lahmining Alloh taolaning iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning duosini Alloh ijobat qiladi degan oyati haqida undaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ularning tuqqanlariga shafaat qilishga izn berdi. Kamoli fazlidan ularga savobni ziyoda berdi. Ya'ni Alloh taolo ularga tuqqanlariga shafaat qilishga izn berdi. Kafirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah müminlerini ve akıbette ularga berildiğin savabni tilg'i ilish bilan birga kafirlarni ve ularning qiyomat kuni ulardan hisob ilishga va'da qilgan kunda qattiq dardlik ve alamlik azobga duchor bo'lganligini tilga oldi. Rizqni keng qilmaslikning hikmati to'g'risida. Agar Alloh bandalarining rizqini keng qilsa, ular albatta zaminda fitna fasod teriydi. Ya'ni agar Alloh taolo ularning hajatidan yuqori rizq bersa, u ularni albatta fitna fasod terishga, haddidan eshib bir-biriga takabburlik va cho'ngchilik qilishga ilib borgan bo'ladi. Lekin Alloh xohlagan narsani o'lcham bilan tushirdi. Alloh haqiqatan bandalarining ahvolidan to'liq xabardordir. Uni ko'rib turuvchidir. Ya'ni Alloh taolo ularga foydali bo'lgan narsalardan o'zi xohlagan narsani rizq qilib berdi. Alloh taolo buni biladi. Alloh taolo boylikqa loyiq bo'lgan kishini boy qiladi, faqirlikqa loyiq bo'lgan kishini faqir qiladi. Ular yomg'irning yog'ishidan umidsizlangandan keyin Alloh yomg'irni yog'dirib berdi. Ya'ni insonlar yomg'irning yog'ishidan umidsizlangandan keyin Alloh taolo ularning yomg'irga hayoti tushgan paytda yomg'ir yog'dirib berdi.
Allah Taala bu haqda mundaq degan. Halbuki ular yomg'ir yig'ishdan burun haqiqatan umidsizlanib ketgan edi. Rum surasi 49-oyat. Rahmatini yaydi. Ya'ni shu o'rindagi, shu joydagi barliq mavjud bo'lib turgan narsaga Alloh taolaning yomg'irdan iborat rahmati umumyuzlik bo'ladi. Qatada undaq deydi. Bizga aytilishicha, bir odam Umar ibn Xattob roziyallohu anhuga: "Ey mu'minlarning xalifasi, qurg'oqchilik ofati yuz berdi. Kishilar yomg'irdan umidini uzdi" deganda Umar ibn Xattob: "Alloh taolo sizlarga yomg'ir yog'dirib berdi" degan. Ondan ular yomg'irning yig'ishidan umidsizlangandan keyin Alloh yomg'ir yog'dirib berdi. Rahmatini yaydi. Alloh hammasining egisidir, madhiga loyiqdir degan oyatni o'qigan. Ya'ni Alloh taolo insonlarga dunyo oxiratda foydali bo'lgan narsani o'zi xohlagan shaklda idora qilguchidir. Alloh taolo belgilagan va qilgan barliq ishning oqibatida madhiga loyiqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlarning zaminning yaratilishi va u ikkisida jonlarning yeyilishi Allohning qudratining dalillaridandir. Alloh agar xolasa ularni jam'i qilishga qodirdir. Sizlarga, ya'ni jinonlar yoki milonlarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Alloh nurg'un gunohinglarni afu qiladi. Afu qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutulolmas edinglar. Ey mushriklar, sizlar zaminda Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ega va madadkor yo'q. Sura Shura 29-30-31-oyat to'g'risida. Osmonlarning va zaminni yaratishning Alloh taolaning dalillaridan ekanligi to'g'risida. Osmonlarning zaminning yaratilishi va u ikkisida jondarlarning yeyilishi Allohning qudratining dalillaridandir. Ya'ni Alloh taolaning kattaligini, qudratining buyukligini va g'olib podsho ekanligini ko'rsatadigan dalillardandir. Alloh taolo osmonlarda va zaminda jonliqlarni yaratdi. Bu jonliqlar farishtalarni, insonlarni, jinlarni va boshqa hayvonlarni, ularning har xil shakldagilarini, har xil rangdagilarini, har xil tilliqlarini, har xil tabiatdagilarini, har xil jinsdagilarini va turdagilarini o'z ichiga oladi. Alloh xolasa Alloh taolo ularni osmonlarning va zaminning atrofiga tarqatdi. Mushundaq turuqliq Alloh agar xolasa ularni jam'i qilishga qodirdir. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kuni ilgirkilarni, keyinkilarni va boshqa mahluqotlarni bir tuzanlikka yig'idi. Ularni chaqirg'uchi so'zini ularga anglitib turdi. Ko'zlar ko'rdi. Alloh taolo ularning orasida adolat va haq bilan hukm chiqardi. Musibatlarning sababining asiylikdan iborat ekanligi to'g'risida. Sizlarga, ya'ni jinonlar yoki milonlarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Ya'ni ey insonlar, sizlarga har qanday bir musibat yetsa, u cho'qim sizlarning ilgari qilgan gunohinglarning shumligidan kelgan bo'ladi. Alloh nurg'un gunohinglarni afv qiladi. Afv qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutulolmas edinglar. Ya'ni Alloh taolo sizlarning nurg'un gunohinglar uchun jazolamaydi. Balki uni afv qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: agar Alloh insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egisini qo'ymagan bo'ladi. Fatir surasi 45-oyatning bir qismi. Imom Ahmad payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Alloh bilan qasam qilamanki, agar mu'minga biror ofat, saqaymas kasal, g'am, qayg'u, ko'ngilsizlik yetsa, Alloh uning bilan u odamning xatoliklarini o'chirdi. Hatto u odamga sanjilgan bir tal tikan uchunmi uning xatoligini o'chirdi. Imom Ahmad Abu Sufyanning o'g'li Muaviyadan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mu'minning badaniga azor beradigan bir narsa yetsa, uning bilan Alloh u odamning gunohlarini o'chirdi. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar bandaning gunohlari ko'payib ketib, uning gunohlarini o'chiradigan yaxshi amali bo'lmasa, Alloh taolo uning gunohlarini o'chirish uchun uni ko'ngilsizlik yetkazish orqali sinaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Dengizda
Qatnovchi tog'dek kiyimlar Allohning qudratining dalillaridandir. Agar Alloh xolisa, shamolni to'xtatadi da kiyimlar dengizning ustida to'xtab qoladi. Buningda qattiqlikda sabr qiluvchi, kengchilikda shukr qiluvchi har mu'min uchun nurg'un ibratlar bor. Yoki Alloh xolisa ichidagi kishilarning qilgan gunohlari tufaylidan kiyimlarni bo'ron bilan halok qiladi. Alloh nurg'un kishilarning gunohlarini afv qiladi. Bizning oyatlarimiz ustida mujodala qilganlar o'zlariga Allohning azobidan qochib qutula oladigan joyi yo'q ekanligini biladi. Sura Shura 32, 33, 34, 35-oyat to'g'risida. Kimlarning Alloh taolaning qudratining dalillaridan ekanligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mundaq deydi: Alloh taolaning o'z buyrug'i bilan dengizni uningda qatnovchi tog'da kemalarning ravo yurishi uchun bo'ysundirishi Alloh taolaning yuksak qudratini va podshohligini ko'rsatadigan dalillardandir. Mujohid Hasan Sudi va Zakhak qatorliqlar dengizdagi bu kemalar xuddi quruqlikdagi tog'larga o'xshaydi dedi. Agar Alloh xolisa shamolni to'xtatadi, yana Alloh taolo xolisa dengizdagi kemalarni mang'diradigan shamolni to'xtatadi, kemalar harakatdan to'xtab, ya oldiga ya orqaga mang'olmay, balki suv ustida jim turib qoladi. Buningda qattiqlikda sabr qiluvchi, kengchilikda shukr qiluvchi har bir mu'min uchun nurg'un ibratlar bor. Yani Allah Taala'nın dengizni bo'ysundirishida insonlarning safar qilish uchun ularning hayitiga o'lchamlik holda shamol chiqarib kemalarni mangdirishida qattiqlikda sabr qiluvchi, kengchilikda shukr qiluvchi har bir mu'min uchun albatta Alloh Taolaning insonlarga bergan ne'matlarini ko'rsatadigan dalillar bor. Yoki Alloh xolisa ichidagi kishilarning qilgan gunohlari tufaylidan kemalarni bo'ron bilan halok qiladi. Yani Allah Taala agar xolisa kemalarga o'ltirgan kishilarning gunohlari tufaylidan kemalarni suvga g'arq qiladi. Allah nurg'un kishilarning gunohlarini afv qiladi. Yani Allah Taala agar ularning barliq gunohlaridan hisob olsa, albatta dengizdagi hamma odamni halok qiladi. Allah Taala ulardan nurg'unlarining gunohlarini afv qildi. Ba'zi tafsir alimlari Allah Taala'nın yoki Allah xolisa ichidagi kishilarning qilgan gunohlari tufaylidan kemalarni bo'ron bilan halok qiladi degan oyatida to'xtalib mundaq dedi: Agar Alloh Taala xolisa qattiq so'g'uq bo'ron chiqargan bo'ladi, bo'ron kemalarni tuz yo'nalishidan qo'ydirib o'ng yoki so'l tarafga ilib qochgan bo'ladi. Shuning bilan kemalar maqsad qilgan nishon tarafga yurolmaydi. Bu oyat kemalarning mushundaq ahvolda halok bo'lganligini biladi. Bu ilgirki oyatning mazmuniga tamamen uygundur. Chunki agar Alloh Taala shamolni to'xtatsa, kemalar to'xtab qoladi. Agar shamolni kuchaytirsa, kemalar o'rilib halok qiladi. Lekin Alloh bandalariga kuyimchan va marhamatlik bo'lganligi uchun xuddi yomg'irni yetarli miqdorda yog'dirib berganidek shamolni hojatga tushliq chiqaradi. Agar Alloh Taala yomg'irni nihoyat ko'p yog'dirsa, albatta binolarni vayron qilgan bo'ladi. Agar oz yog'dirsa, ziroatlar, mevalik daraxtlar o'smagan bo'ladi. Alloh Taala Misr yurtlariga o'xshagan yurtlarga boshqa yerdan eqib kelgan suv berdi. Shunga ularning yomg'irga hojati yo'q. Bizning oyatlarimiz ustida mujodala qilganlar o'zlariga Allohning azobidan qochib qutuladigan joy yo'q ekanligini biladi. Ya'ni ularga bizning azob oqibatimizdan panohlanadigan joy yo'q. Ular haqiqatan bizning qudratimiz bilan jazoga tortiluvchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Dunyoning ne'matlaridan sizlarga berilgan har qanday narsa dunyo tirikchiligida foydalanadigan narsalardir. Iymon etgan, Parvardigorga tavakkul qiladigan kishilarga gunohi kabirlardan, qabih ishlardan saqlanuvchilarga, darg'azab bo'lganlarida kechiralaydiganlarga, Parvardigorning da'vatiga ovoz qo'shalaydiganlarga, namozni ta'dil arkan bilan o'taydiganlarga, ishlarini maslahat bilan qaror qiladiganlarga, biz rizq qilib bergan narsalardan sadiq qiladiganlarga, uchirgan zulmga qarshi tura oladiganlarga Allohning huzuridagi savob texim yaxshidir. Texim baqidir. Sura Shura 36-oyatdan 39-oyatgacha. Alloh Taolaning dargohidagi nozik ne'matlarga loyiq bo'lgan kishilarning sifatlari to'g'risida.
Allah Taala'nın dünya tirikçiliginin ve onun naz nimetlerinin tolumu erziməz narsa ekanligini, dünyanın gül çiçekleri ve nazı nimetlerinin tügep ketadiganligini bu ayeti ifadelaydi. Dünyanın nimetlerinden sizlerge berilgen her qanday narsa dünya tirikçiligida paydalanadigan narsalardir. Yani qanchalik mal dunyoga erishganlardan ve toplaganlaringlardan qat'iy nazar onun bilan mag'rurlanib ketmanglar. O faqat dünya tirikchiligida paydalanadigan narsalardan iboratdir xolos. Bu dünya arzimas, cho'qim tugab yo'qoladigan bir dunyodir. Allohning huzuridagi savob texim yaxshidir, texim baqidir. Yani Allah Taala'nın savabı dünyadan yaxshidir. O mengu baqidir. Fani dünyani, baqi dünyanın aldı qo'ymanglar. Allah Taala'nın huzuridagi bu katta savab ve mengulik hayat tövendeki ayetlerde tilga ilingan kişilerge mensuptur. İman etgan, yani iman etip dünyanın lezzetlerini terk etişte sabr qilganlarga, Parvardigoriga tevekkül qildigan kişilerge, yani farz ibadetlerini ada qilishda, haram qilingan narsalarni tashlashda savrchan bo'lishga yordam qilish uchun Alloh taologa tavakkul qilganlarga, gunohi kabirlardan, qabih ishlardan saqlanuvchilarga biz A'raf surasida gunohi kabirlar, qabih ishlar haqida so'zlagan edik. Darg'azab bo'lganlarida kechiralaydiganlarga, ya'ni ularning esil xislatlari o'zlariga yomonlik qilgan kishilarni kechirishni va afv qilishni talab qiladi. Ularning esil xislatlari insonlardan o'ch olmaslikdir. Imom Buxoriy mundaq bir hadisni rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloning cheklimlari tajovuzga uchirmaydiganlar bo'lsa, o'zining shaxsiy manfaati uchun hargiz o'ch olmaydi. Parvardigorning da'vatiga ovoz qo'sha oladiganlarga, ya'ni ular Alloh taoloning payg'ambarlariga ergashadi. Alloh taoloning buyrug'iga itoat qiladi. Man'iy qilgan ishlardan yonadi. Namozni ta'dil arkan bilan o'taydiganlarga, ya'ni namoz Alloh taologa qilinadigan ibodatlarning eng cho'ngidir. İşlerini maslahat bilan qaror qildiganlarga, ya'ni ular o'z qarorlarining to'g'ri bo'lishi uchun urushlar va boshqa cho'ng ishlarda hech bir ishni maslahat qilmasdan keskin qaror chiqarmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "İşte uning bilan kengayishkin." Al-İmran surasi 159-oyatning bir qismi. Şuna Peygamber aleyhisselam sahabelerinin ko'ngillarining xotirjam bo'lishi uchun urushlarda va boshqa cho'ng ishlarda ularga maslahat salatdi. Shundaqla Ömer radhiyallohu anhu xanjar zarbisidan vafot bo'lish oldi turganda o'zidan keyingi xalif saylash ishini 6 kishilik kengash a'zolarining qaror qilishiga topshirgan. Ular Osman, Ali, Talha, Zubayr, Said ve Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhumlar edi. Bu sahabalarning hammasi Osman radhiyallohu anhuni xalif qilishni ma'qul ko'rgan va qaror qilgan edi. Biz rizq qilib bergan narsalardan sadiq qilganlarga, bu Alloh taolaning bandalariga, ularning o'zlariga bo'lgan tuqqanchilik va qo'shnidarchilikning yiroq yaqinligiga qarab yaxshilik qilishdan iboratdir. Uchirgan zulmga qarshi tura oladiganlarga, ya'ni ularda o'zlariga zulm qilgan va tajovuz qilgan kishilar ustida g'alaba qozonadigan kuch-quvvat bor. Ular acizlardan, xarlardan emas, balki ular o'zlariga tajovuz qilgan kishidan intiqom olishga qodirdir. Ular shundoq turuqliq o'ch ilishga fursat kelganda afv qiladi. Bu haqda Yusuf alayhissalom o'z tuqqanlariga mundaq degan: "Bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar, Alloh sizlarni kechirsin." Yusuf surasi 92-oyatning bir qismi. Yusuf alayhissalom qarindoshlarining o'ziga qilgan yomon qilmishlari uchun ularni jazolashni fursati kelganda ularga shundoq degan edi. Payg'ambar alayhissalom 80 nafar mushrikni afv qilgan edi. Ular Hudaybiya yili Payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasd qilib, Tanim tig'idan bostirib tushgan edi. Ularni asir olganda intiqom olishga qodir turuqliq ularni ziyon zahmatsiz qo'yib berib yaxshilik qilgan edi. Shundaqla Payg'ambar alayhissalom G'avras ibn Haris ni afv qildi. O Payg'ambar alayhissalom uxlayotganda uni tuydirmay o'ldirish uchun Payg'ambar alayhissalomning qilichini asta sug'urgan edi. Payg'ambar alayhissalom uyg'onib qarasa, qilich uning qo'lida yalang'ochlangan hol turibdi. Uni bir kuch to'sdi. Qilich qo'ldan tushib ketdi. Payg'ambar alayhissalom qilichni qo'liga oldi va sahobalarni chaqirdi. Ondan ularga bo'lgan ishni so'zlab berdi.
Peygamber aleyhisselam onun günahını afu qilib, sahabalarga onu qo'yib berishga buyurdi. Bu vaqtdagi hadislar va sahabalarning ish izlari nihoyat ko'pdir. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yomonlikning jazosi shuningga o'xshash bir yomonlikdir. Ya'ni sana bir kishi qanchalik chaqilsa, shunchalik chaqilmay oshirib etsang bo'lmaydi. Kimki intiqom olishga qodir turuqliq afu qilsa va o'zi bilan yomonlik qiluvchining orasini tuzsa, uning ajrini Alloh beradi. Alloh haqiqatan zulm qiluvchilarni do'st tutmaydi. Zulmga uchrag'uvchi odam intiqom olsa, uni ayblashga bo'lmaydi. Ayıplanganlar faqat kishilarga zulm qiladigan, ziminda nahaq ravishda fitna fasod tiraydigan odamlardir. Ayni shular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kimki arziyatga sabr qilsa, Allohning roziligi uchun intiqom olmasa, bu albatta marg'ub ishlardandir. Sura Shura 40, 41, 42, 43-oyat to'g'risida. Zolimni afu qilish yoki uningda intiqom olish to'g'risida. Bir yomonlikning jazosi shuning o'xshash bir yomonlikdir. Ya'ni sana bir kishi qanchalik chaqilsa, shunchalik chaqilmay oshirib etsang bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: "Birov sizlarga qanchalik chaqilsa, sizlarmi uningga shunchalik chaqilinglar." Baqara surasi 194-oyatning bir qismi. Agar o'zinglarga yetgan ziyon zahmat uchun intiqom olmoqchi bo'lsanglar, o'zinglarga yetgan ziyon zahmat qanchalik bo'lsa, shunchalik intiqom olinglar, ya'ni oshirib etmanglar. Allah Taala adaletni yo'l qo'yish uchun qissasini yo'l qo'ydi. Bandalarning fazilatga erishishi uchun ularning o'zaro afu qilishini yaxshi ishlar qatorida yo'l qo'ydi. Alloh Taala bu vaqtda mundaq deydi: Kishini qandoq yordar qilgan bo'lsa, shundoq yordar qilinish bilan qisas ilindi. Kimki jinoyatchini afu qilsa, ya'ni uningdan qisas olmasa, bu uning gunohiga kafarat bo'ladi. Sura Maida 45-oyatning bir qismi. Kimki intiqom olishga qodir turuqliq afu qilsa va o'zi bilan yomonlik qiluvchining orasini tuzsa, uning ajrini Alloh beradi. Uning ajri Alloh taolaning dargohida zoya bo'lib ketmaydi. Imom Muslim payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. O'ziga yomonlik qilgan odamni afu qilgan bandani Alloh taolo texim aziz qiladi. Alloh haqiqatan zulm qiluvchilarni do'st tutmaydi. Ya'ni yomon ishni oldin boshlagan odamni zulm qiluvchi hisoblandi. Zulmga uchrag'uvchi odam intiqomni olsa, uni ayblashga bo'lmaydi. Ya'ni zulm qilgan odamlardan intiqom olish ularga gunoh bo'lmaydi. Ayblanganlar faqat kishilarga zulm qiladigan, zaminda nahaq ravishda fitna fasod teraydigan odamlardir. Ya'ni faqat gunohkor va ayblanishga tegishli kishilarla boshqa kishilarga zulm qilishni oldi bilan boshlaydigan kishilardir. Imom Muslim payg'ambar alayhisalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir-birini tillashgan ikki kishining gunohi zulmga uchrag'uchi oshirib etmagan bo'lsa, tillashni oldida boshlagan odamga bo'ladi. Ayni shular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni qattiq dardga azobga duchor bo'ladi. Muhammad ibn Vas'ining mundaq deganligi rivoyat qilindi. Men Makka keldim. Xandak ustida ko'rik bor ekan. Uningda o'tib Marvan ibn Mahlabning uyiga keldim. O Basiraning valisi edi. O ey Alloh taolaning bandasi, nima hojat bilan kelding dedi. Mening hojatim shuki, agar sen qodir bo'la olsang, ya'ni Adining bir tuqqunidek bo'lsang-kan dedim. O ya'ni Bani Adining bir tuqquni deganing kim dedi. Men ular Ala ibn Zayyad degan odamdir. O bir do'stini bir ishga mas'ul qilmoqchi bo'lib, agar bir yerda qo'nsang, huchang yengil, ya'ni kishilarning haqqini ilib olmagan holda, qo'rsqing och, ya'ni kishilarning haqqini yeb olmagan holda, qo'ling musulmonlarning qindan va millidan pok holda qo'ngan. Agar sen shunday qilsang, sen ayblanmaysan. Ayblanganlar faqat kishilarga zulm qildigan, zaminda nahaq ravishda fitna fasod tiraydigan odamlardir. Ya'ni shular qattiq azobga duchor bo'ladi deb xat yozgan dedim. Marvan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Ala ibn Zayyad rost so'zlabdi va do'stga to'g'ri nasihat qilibdi dedi. Ondan keyin ey Allohning bandasi, qanday talabing bor dedi. Men endi qaytib ketishimga ruxsat berishingni talab qilaman dedim. U ruxsat dedi. Men bu hadisni Ibn Abu Hatim
dedi. Bu hadisde İbn Abu Hatim rivayet kılgan. Allah Taala hakikaten zulümni ve zulüm kılgıcını eyplash ve qisas ilishni yo'l qo'yish bilan birga bandalarini zulüm kılgıcını afu qilish ve onun günahini kechirishga rag'batlantirib mundaq deydi. Kimki arziyatga sabr qilsa, Allohning roziligi uchun intiqom olmasa, ya'ni arziyatga sabr qilib, yomonlikni kechirsa, bu albatta marg'ub ishlardandir. Said ibn Jubayr bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni bu albatta Alloh taolo buyurgan, shukr qilishga tegishlik, madiyaga loyiq, to'liq savob beriladigan va go'zal sanolar o'qiladigan haq ishlardandir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah gumroh qilgan odamga shuningdan keyin hech egi yo'qdir. Zalimlar azobni ko'rgan chaqda ularning dunyoga qaytishga yo'l bormidi deganligini ko'rsin. Ularning qo'rqqan, xarlangan holda do'zaxqa ko'zining quyruqi bilan qargan holda do'zaxqa to'g'rilanganligini ko'rsin. Mu'minlar shubhisizki ziyon tartquchilar qiyomat kuni o'zlariga va oilasiga ziyon solg'uvchilardir deydi. Bilinglarki, zalimlar haqiqatan doimlik azobdadir. Ularga Allohdan boshqa yordam beradigan do'stlar bo'lmaydi. Alloh kimni gumroh qilsa, uni dunyo haqqa, oxirat jannatga erishtirguchi hech yo'l bo'lmaydi. Sura Shura 44, 45, 46 oyat to'g'risida. Zalimlarning qiyomat kunidagi ahvoli to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining ulug' zotidan xabar berib mundaq deydi. Alloh taolo xohlagan ish vujudga chiqadi. Uni hech kim to'sib qola olmaydi. Alloh taolo xohlagan ish vujudga chiqmaydi. Buni hech vujudga chiqaruvchi bo'lmaydi. Alloh taolo hidoyat qilgan kishini hech kim ozira olmaydi. Alloh taolo ozdirgan kishini hech kim hidoyat qila olmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan. Kimniki qilgan yomon amali tufaylidan Alloh ozdirdigan, uningga yo'l ko'rsatuvchi do'stni hargiz topa olmaysan. An'am Kaf surasi 17-oyatning bir qismi. Alloh taolo o'ziga sherik keltiruvchi zolimlarning ahvolidan xabar berib mundaq deydi. Zalimlar azobni ko'rgan chaqda, ya'ni ey Muhammad, sen qiyomat kuni ularning dunyoga qaytishini arzu qilib, dunyoga qaytishga yo'l bormidi deganlikni ko'rsan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan. Agar ularni do'zax ustida to'xtatilgan chaqda ko'rsang, dahshatli bir holni ko'ratding. Ular kashki dunyo qaytarilgansak idoq, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydiq va mu'minlardan bo'ladiq deydi. Undaq emas. Ularning ilgari yo'shirgan ishlari, qabih qilmishlari tufaylidan shundoq arzu qilishdi. Ularga oshkor bo'ldi. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhisizki ular iymon etdiq degan va'dasida yolg'onchilardir. An'am surasi 27-28 oyatlar. Ularning qo'rqqan, xarlangan holda do'zaxqa ko'zining quyruqi bilan qargan holda do'zaxqa to'g'rilanganligini ko'rsin. Chunki ular ilgari Alloh taologa qilgan asiyliklarining jazosining kelishidan qo'rqatdi. Ular do'zaxdan qo'rqqan holda uningga o'g'irliqcha qaraydi. Ular kelishidan qo'rqib turgan azob ularga cho'qim bo'ladi. U azob ular o'ylagandan qattiqdir. Alloh taolo bizga u azobdan panoh bersin. Mu'minlar shubhisizki ziyon tarquvchilar qiyomat kuni o'zlariga va oilasiga ziyon solg'uvchilardir deydi. Ya'ni ular oilasigalarni do'zaxga birga ilib kirdi. Mangulik turalg'u joyi bo'ldigan jannatdagi naz-ne'matlarini yo'qotib qo'yib, o'zlarini ziyonga uchratdi. Ular bilan ularning do'stlarining, hamrohlarining, xotin bolalarining va tuqqanlarining orasi ayirib etildi. Ularga haqiqatan ziyon soladi. Bilinglarki, zolimlar haqiqatan doimlik azobdadir. Ya'ni ular do'zaxdan mangu abad chiqmaydi. Uningdan qochadigan joymi topolmaydi. Ularga Allohdan boshqa yordam beradigan do'stlar bo'lmaydi. Ya'ni ular chekayotgan azob oqibatdan qutqizadiganlar bo'lmaydi. Alloh kimni gumroh qilsa, uni dunyoda haqqa, oxiratda jannatga erishtiruvchi hech yo'l bo'lmaydi. Ya'ni uningga gumrohlikdan qutuladigan hech bir yo'l yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim.
Allah tarafidan kelgan qarshi turg'il bo'lmaydigan bir kun kelishdan burun Parvardigoringlarning da'vatini qabul qilinglar. Bu kunda sizlarga qochadigan joy tepilmay qoladi. Qilmishinglar nama amalinglarga yiziqlik bo'lganligi, a'zoyinglar uningga guvoh bo'lganligi uchun sizlar uni inkor qila olmaysizlar. Agar ular, ya'ni mushriklar iymondan yuz o'risa, biz seni ularga kuzatchi qilib avatganimiz yo'q. Sening vazifang faqat tabliq qilishdir. Agar insonga bizning rahmatimizni tetishsak, xo'sh bo'lib ketadi. Ularning qilgan gunohlari tufaylidan beshig'i biror hadis kelsa, inson to'limi kufrona ne'mat qilg'ichidir. Sura Shura 47-48 oyat to'g'risida. Qiyomat kunidan ilgari Alloh taologa itoat qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh taolo qiyomat kuni bo'ladigan qo'rqinchli cho'ng ishlarni tilga ilish bilan birga uningdan ogohlantirib va uningga tayyorlik qilishga buyurib mundoq deydi. Alloh tarafidan kelgan qarshi turg'ili bo'lmaydigan bir kun kelishdan burun Parvardigoringlarning da'vatini qabul qilinglar. Ya'ni agar Alloh taolo uni vujudga kelishga amr qilsa, u ko'zini yumib ochqicha vujudga keladigan, to'sqichi va man'iy qiluvchi bo'lmaydigan bir kundir. Bu kunda sizlarga qochadigan joy tepilmay qoladi. Qilmishinglar nama amalinglarga yiziqlik bo'lganligi, a'zoyinglar uningga guvoh bo'lganligi uchun sizlar uni inkor qila olmaysizlar. Ya'ni sizlarga azobdan qochib kirib oladigan sepil yo'q. Alloh taolaning ko'zidan g'oyib bo'lish uchun sizlarga mukib oladigan va yo'shirinib oladigan o'rinmi yo'q. Balki Alloh taolo sizlarning hamma ishlaringlarni o'z ilmi, ilohiy ko'zi va qudrati bilan hamma tarafdan bilib turuvchidir. Alloh taolaning dargohidan boshqa hech panoh joy yo'q. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: inson bu kunda qochadigan joy qayerda deydi. Yo'q, Allohning azobidan qochadigan panohgoh yo'qdir. Bu kunda qarorgoh Parvardigoringning tarafidadir. Qiyomat surasi 10-oyatdan 12-oyatgacha. Agar ular, ya'ni mushriklar iymondan yuz o'rsa, biz seni ularga kuzatchi qilib avatganimiz yo'q. Ya'ni sen ularni iymonga majburlovchi emassan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: "Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening majburiyating emas, lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi." Baqara surasi 272-oyatning bir qismi. Sening vazifang faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz faqat hisob olishdir. Ra'd surasi 40-oyatning bir qismi. Ya'ni biz seni faqat Alloh taolaning amr farmonini ularga tabliq qilishga taklif qildik. Agar insonga bizning rahmatimizni tetishsak, xush bo'lib ketadi. Ya'ni uningga kamchilik va ne'mat yetsa, bulardan xushal bo'lib ketadi. Ularning qilgan gunohlari tufaylidan beshig'iga biror hadis kelsa, ya'ni insonlarga biror qurg'oqchilik, musibat, balo-qazo va qattiqchilik kelsa, inson to'limi kufrona ne'mat qilg'ichidir. Ya'ni ilgari bahramand bo'lgan ne'matdan tanidi. U faqat ko'z oldidagi mushu vaqtni taniydi. Agar u ne'matga erishsa, takabburlik qilib haddidan oshidi. Agar uningga sinash yusidan biror musibat kelsa, Alloh taolaning rahmatidan umidsizlandi. Payg'ambar alayhissalom ayollarga: "Ey ayollar jamoasi, sadiq beringlar. Men haqiqatan do'zax ahlining ko'brakini sizlardan ekanligini ko'rdim" deganda, bir ayol: "Ey Allohning payg'ambari, nimishqa shundoq bo'ladi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Chunki sizlar shikoyatni ko'p qilsizlar, eringlarga tuzkorlik qilasizlar, ya'ni eringlarning qilgan yaxshiligini inkor qilasizlar. Erlar sizlarga umr bo'yi yaxshilik qilib, yaxshilikni bir kun to'xtatsa, sizlar men sendan hargiz yaxshilik ko'rmadim deysizlar" dedi. Mana bu Alloh taolo hidoyat qilgan, Alloh taolo to'g'ri yo'lni ilhom bilan bildirgan, Alloh taologa iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan ayollardan boshqa nurg'un ayollarning ahvolidir. Ammo mu'minlar haqida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Agar uningga yaxshilik yetsa, Alloh taolo shukr qiladi. Bu uning uchun yaxshilik bo'ladi. Agar uning zayn rahmat yetsa, u uningga sabr qiladi. Bu uning uchun yaxshilik bo'ladi." Bu faqat mu'min uchunla shundoq bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim.
Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh nimani xolasa shuni yaratadi. Xohlagan odamga qiz farzand ato qiladi. Xohlagan odamga o'g'il farzand ato qiladi. yoki ularga o'g'il, qizni aralash beradi. Xohlagan odamni tug'mas qiladi. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Sura Shura 49-50-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundaq deb xabar qiladi. Alloh taolo osmonlarning va zaminning yaratquchisidir. U ikkisining podshohidir. U ikkisida xohlagancha ish ilib borguchidir. Alloh taolo xohlagan narsa vujudga chiqadi, xohlamagan narsa vujudga chiqmaydi. Alloh taolo xohlagan odamga xohlaganini berdi, xohlamagan odamga bermaydi. Alloh taolo bergan narsani hech kim to'sib qola olmaydi. Alloh taolo man'i qilgan narsani hech kim bera olmaydi. Alloh taolo xohlagan narsani yaratadi. Xohlagan odamga qiz farzand ato qiladi. Ya'ni uningga faqat qizlarni rizq qilib berdi. Imom Bag'aviy qiz farzand ato qilganlardan biri Lut alayhissalomdir dedi. Xohlagan odamga o'g'il farzand ato qiladi. Ya'ni uningga faqat o'g'illarni rizq qilib berdi. Imom Bag'aviy masalan Ibrohim alayhissalomga o'xshash o qiz farzand ko'rmagan edi dedi. yoki ularga o'g'il qizlari aralash beriladi. Ya'ni Alloh taolaning insonlardan xohlagan odamga o'g'il qizni jup berdi. Imom Bag'aviy masalan Muhammad alayhissalom o'xshash dedi. Xohlagan odamni tug'mas qiladi. Ya'ni u farzand yuz ko'rmaydi. Imom Bag'aviy masalan Yahyo va Isa alayhissalomlarga o'xshash dedi. Alloh insonlarni 4 qism bo'ldi. Biri qiz bola berilgan odam, ikkinchi o'g'il bola berilgan odam, uchinchi o'g'il qiz aralashtirib berilgan odam, to'rtinchi qizmi o'g'ilmi berilmaydigan odam. Alloh taolo bu xildagi odamni tug'mas qiladi. Uning bolasi bo'lmaydi, nasli qolmaydi. Haqiqatan hammani bilguchidir. Ya'ni Alloh taolo bu 4 turlik odamdan har turlik odamga nimaning loyiq ekanligini obdan biladi. Hammaga qodirdir. Ya'ni Alloh taolo insonlardan xohlagan kishini ana shunday farqli qilishga qodirdir. Bu oyatning mazmuni Isa alayhissalom haqidagi tövendagi oyatning mazmuniga o'xshaydi. Uni kishilarga qudratimizni ko'rsatadigan dalil va biz tarafdan bo'lgan marhamat qildik. Maryam surasi 21-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo Isa alayhissalomni dadisiz yaratib, insonlarga o'zining qudratini ko'rsatadigan dalil qildi. İnsanlarni 4 qismga bo'lib yaratgan Alloh ulug'dir. Adam alayhissalom dadisiz va onasiz tuproqdan yaratildi. Havva onamiz erkakdan onasiz yaratildi. İsa alayhissalomdan boshqa insonlar erkak va kishining qo'shilishidan yaratildi. İsa alayhissalom onadan dadisiz yaratildi. Allah Maryam o'g'li İsa alayhissalom yaratish bilan o'zining qudratini ko'rsatadigan dalilni tamomladi. Onu kishilarga qudratimizni ko'rsatadigan dalil va biz tarafdan bo'lgan marhamat qildik. Bu oyat ota-onalar haqida, oldingi oyat bolalar haqida tushuncha berdi. Bularning har biri 4 turga bo'lindi. Hammani bilguchi, hammaga qodir Alloh taolo pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah har qanday odamga faqat vahiy orqali yoki parda orqasidan yoki bir payg'ambarni avatib o'zini izni bilan uningga xohlagan vahiyni qilish orqali so'z qilgan. Alloh haqiqatan maxluqlarning sifatlaridan ustundir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha sana Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan biz bandalarimizdan xalqan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubsizki, sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. U osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Sura Shura 51, 52, 53-oyat to'g'risida. Vahiyning kelish shakli to'g'risida. Bu yerda ko'zda tutilgan vahiy Alloh taolaning dargohidan qilingan vahiydir. Alloh taolo ba'zida payg'ambar alayhissalomning ko'ngliga bir narsani salatdi. Payg'ambar alayhissalom uning Alloh taolo tarafidan ekanligiga shak qilmaydi. Imom Ibn Hibban payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jibril alayhissalom qalbimga biror odam yeydigan rizq tugmagicha, ajli to'shmoqcha hargiz o'lmaydi.
Alloh taologa taqvodorlik qilinglar, halol rizq talab qilinglar deb ilhom qildi. Yoki parda orqasida bu xil vahiy Musa alayhissalomga so'z qilingan o'xshaydi. Musa alayhissalom Alloh taolo bilan so'zlashgandan keyin Alloh taoloni ko'rishni talab qildi. Biroq Alloh taolo o'zini parda orqasiga olg'achqa Musa alayhissalom uni ko'rilmadi. İmam Tirmizi Peygamber aleyhisselamның Cabir ibn Abdullah raziyallahu anhaga Allah Taala birovi söz qilsa, faqat parda orqasida söz qiladi. Ammo sening atanga yüz turib söz qildi deganligini rivoyat qiladi. Cabirning otasi Uhud urushida shahid qilingan edi. Lekin bu so'zlashish qabrda bo'lgan. Bu oyatning mazmuni bo'lsa, faqat bu dunyoda so'zlashishni ko'zda tutadi. Yoki bir payg'ambarni avatib o'z izni bilan uningga xohlagan vahiyni qilish orqali so'z qilgan. Ya'ni Alloh taolo Jibril alayhissalomni va boshqa farishtalarni payg'ambarlarga vahiy bilan tushirish orqali so'z qilgan. Alloh taolo haqiqatan mahluqotlarning sifatlaridan ustundir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Alloh taolo hammadan yuksakdir. Hammani bilib turg'uchidir. Hammadan xabardordir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Shuningdek, yana boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha sana Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Ya'ni sen iymondan Qur'onda tafsili bayon qilingandek bilmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan biz bandalarimizdan xalqan kishilarni hidoyat qilamiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: aytqinki, o iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan ig'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari ig'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Fussilat surasi 44-oyatning bir qismi. Allah Taala mundaq deydi: ey Muhammad, shak shubsizki sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. Mana bu asl axloqdir. Ondan Alloh Taala o yo'lni tövendagi oyatida texmi ochiqlashtirib mundaq bayon qildi. O osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Ya'ni u yo'l Alloh Taala insonlarni mangishga buyurib bekitgan yo'ldir. Alloh taolo osmonlarning va zaminning parvardigoridir, podshohidir. Uningga xohlagancha ish ilib boruvchidir, hukm qiluvchidir. Qilgan hukmi uchun hisob beruvchi emasdir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Ya'ni jami ishlar Alloh taologa qaytariladi. Alloh taolo ularning orasini adolat bilan ayiradi va hukm qiladi. Alloh taolo mushriklarning Alloh taolaning birligiga tangan tuzkorlarning tuhmatlaridan pokdir, ustundir, yuksakdir ve büyüktür. Şunun bilen Şura surəsinin tafsirisi tügde. Cemi hamdü sana alemlerinin perverdigari Allah'a xasdır. Bismillahirrahmanirrahim. Zuhruf suresi Mekke'de nazil bolğan 84-89 ayet. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Hamim. Roşan kitap bilan qasamki, sizlarni uning ma'nosini tushunsin deb biz uni haqiqatan arabcha Qur'on qildik. Haqiqatan u Lavhul Mahfuzda bizning dargohimizda muqimlashgan yuqori martabalik hikmatli kitobdir. Sizlar gumrohlikda haddidan oshgan qavm bo'lganliginglar uchun sizlarga vaz nasihat qilishni tarix qilamdik. İlgirki ümmetlerge nurgun peygamberlerini avatdik. Ularga qandaq bir peygamber kelmesin, ular onu kavmning seni mesxir qilgandek mesxir qildi. Ular yana Mekke kafirleri din kuch quvvatda üstün bo'lganlarni halok qildik. Ilgirkilarning qissallari Qur'onda o'tdi. Sura Zuhruf 1-oyatdan 8-oyatgacha. Hamim. Roşan kitap bilan qasamki, ya'ni bu ma'nilari va so'zlari ochiq, ro'shan bayon qilingan kitobdir. Chunki u arab tilida nazil qilindi. Arab tili kishilarning o'zaro so'zlashishida eng fasohatli tildir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: sizlarni uning ma'nosini tushunsin deb
biz uni haqiqatan arabcha Qur'on qildik. Ya'ni sizlarni uning ma'nosini tushunsin va o'ylansin deb u Qur'onni arab tilida fasohatli va ochiq qilib nozil qildik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Qur'on ochiq arab tilida nozil bo'ldi. Shuara surasi 195-oyat. Haqiqatan u Lavhul Mahfuzda bizning dargohimizda muqimlashgan yuqori martabali hikmatli kitobdir. Uni zamin ahlining sharaf bilishi, ulug'lashi va uningga itoat qilishi uchun shon sharfi ustunki olamda farishtalarga bayon qilingan kitobdir. Hikmatlik, ya'ni puxta, yolg'on aralashib qilishdan va burmilinishdan saqlangan kitobdir. Buna hammasi Qur'onning shonliq va fazilatlik kitob ekanligini tushuntirib beradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Shak shubsizki u ulug' Qur'ondir. Kitobda, ya'ni Lavhul Mahfuzda saqlangandir. Uni faqat pok bo'lganlarla tutadi. U olamlarning Parvardigor tarafidan nozil qilingandir. Voqea surasi 77-oyatdan 80-oyatgacha. Bundan keyin undaq qilmagan. Bu oyatlar vazdir. Xalqan odam uningdan vaz nasihat oladi. O, ya'ni Qur'on oyatlari qimmatlik, qadri yuqori pok sahifalarga yozilgandir. U hurmatlik yaxshi farishtalardan bo'lgan kutukchilarning qo'lidadir. Abasa surasi 11-oyatdan 16-oyatgacha. Sizlar gumrohlikda haddidan oshgan qavm bo'lganliklaringiz uchun sizlarga vaz nasihat qilinishi ne tariq qilindiq. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Abu Salih, Mujahid, Sudi va Ibn Jarir qatorliqlar bu oyat haqida, ya'ni sizlar buyurilganni qilmagan turuqliq bizning sizlarni tashlab qo'yishimizni va sizlarga azob qilmasligimizni o'ylamsizlar dedi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Allohning nomi bilan qasamki, agar bu Qur'onni bu ummatning dastlabdagilar rad qilganda u ko'tarilib ketgan bo'lsa, ular albatta halok bo'lgan bo'ladi. Lekin Alloh taolo o'zining mehr shafqatini va rahmatini qayta yog'dirdi. Qur'onni ularga takror nozil qildi. Ularni Qur'onga 20 yil yoki Alloh taolo xohlagan miqdorda da'vat qildi. Qatadaning bu so'zi mazmun va ma'no jihatda nihoyatda kuchli bo'lib, uning xulosa ma'nosi Alloh insonlarga kuyingan va da'vat qilishni to'xtatib qo'ymaydi. Alloh taolo insonlarga kuyingan va marhamat qilganlikdan ularni yaxshilikqa, hikmatlik va nasihat bo'lgan Qur'onga da'vat qilishni to'xtatib qo'ymaydi. Garchi insonlar haddidan oshgan Qur'ondan yuz o'rgan bo'lsa-mu, lekin Alloh taolo hidoyat tepishni belgilagan odamning Qur'on bilan hidoyat tepishi uchun badbaxt bo'lishini belgilagan odamning ustidan dalil paket turg'izilishi uchun Qur'onga da'vat qildi. Quraysh tarafidan inkor qilingan Payg'ambar alayhisalomga tasalli berish to'g'risida. Payg'ambar alayhisalom o'z qavmi inkor qilganligi uchun Alloh taolo uningga tasalli berib va ularning yetkazgan arziyatlarga sabr qilishga buyurib mundaq deydi: Ilgirki ummatlarga nurg'un payg'ambarlarni avatdiq. Ularga qandoq bir payg'ambar kelmasin, ular uni qavming seni masxir qilgandek masxir qildi. Ya'ni ular uni inkor qildi va masxir qildi. Ular yana Makka kofirlaridan kuch-quvvatda ustun bo'lganlarni halok qildik. Ya'ni payg'ambarlarni inkor qilganlarni halok qildik. Ey Muhammad, ular seni inkor qilgan zaminda sayr qilib ulardan ilgirkilarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Bulardan ularning soni ko'p edi. Zaminda kuch-quvvat va yodgorliklar, ya'ni uy imorat jihatda bulardan ustun edi. Ularning qo'lga keltirgan narsalari ularga asqatmadi. G'ofir surasi 82-oyat. Bu haqda nihoyat nurg'un oyatlar bor. Ilgirkilarning qissallari Qur'onda o'tdi. Ya'ni ilgirkilarning qissallarini ularga kelgan azob keyingilarga yetib qolmasligi uchun ulardan keyin kelgan payg'ambarni inkor qildigan qavmga ibrat qilib bayon qildik. Alloh bu vaqtda bu suraning oxirida mundaq degan: Ularni biz kuffarlarning azobga tegishlik bo'lishida keyingilarga namuna va ibrat qildik. Alloh taolo yana mundaq deydi:
Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. G'ofir surasi 85-oyatning bir qismi. Allohning tutgan yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Ahzob surasi 62-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi deb so'rasang, ular albatta osmonlarni va zaminni g'olib hamman bilguchi Alloh yaratdi deydi. Allah sizlar uchun zaminni qarorgoh qildi. Safarda ko'zlagan yeringlarga berivilishinglar uchun sizlarga zaminda nurg'un yo'llarni yaratdi. Allah bulutdan sizlarga ziyon yetkazmay, foyda yetkazadigan o'lchamda yomg'ir yog'dirdi. Onun bilan biz giya unmas qaqas o'lik zaminni terildirdik. Sizlar mushundoq, ya'ni o'lik yerdan o'simlik chiqarilgandek qabranglardan chiqarilisizlar. Allah bütün mahluqatlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kema va minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Ondan sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir, biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz degaysizlar. Sura Zuhruf 9-oyatdan 14-oyatgacha to'g'risida. Mushriklarning mahluqotlarni yaratquchining tavhidini e'tirof qilishi va uning ko'plagan dalillari to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, agar sen Allah Taalaga boshqa narsalarni shirik qilib cho'qingan ana shu mushriklardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi deb so'rsang, ular albatta osmonlarni va zaminni g'olib hamman bilguchi Alloh yaratdi deydi. Ya'ni ular albatta ularning yaratquchisining hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh Taala ekanligini e'tirof qiladi. Shundaq turuqliq ular Alloh Taolaga boshqa narsalarni va butlarni shirik qilib ibodat qiladi. Allah sizlar uchun zaminni qarorgoh qildi. Ya'ni kan ketgan tavranmas zaminni qarorgoh qildi. Sizlar uning ustida sayr qilasizlar, ish harakatlarni elib borsizlar, orom olish uchun uxlaysizlar, uyon bu yonga berib kelasizlar. Gerçi zamin sonun ustida yaratilgan bo'lsa-mu, lekin Alloh Taala uning uyon bu yonga tavrab ketmasligi uchun tog'larni bilan mustahkam qildi. Safarda ko'zlagan yeringlarga berivilishinglar uchun sizlarga zaminda nurg'un yo'llarni yaratdi. Ya'ni Alloh Taala tog'lar va jilg'lar orasida nurg'un yo'llarni qildi. Sizlar shahardan shaharga, yurtdan yurtga, bir davlatdan yana bir davlatga qilgan safarlarda shu yo'llarda orqali ko'zlagan yeringlarga yetib borsizlar. Allah bulutdan sizlarga ziyon yetkazmay, foyda yetkazadigan o'lchamli yomg'ir yog'dirdi. Yeni ziraatlaringlar va o'simliklaringlarning sug'urilishi, o'zinglarning va chorvamonlaringlarning ichishi uchun yetarli miqdorda yomg'ir yog'dirdi. Onun bilan biz go'yo unmas qaqas o'lik zaminni tirildirdik. Ya'ni zaminga yomg'ir yoqqanda u jallandi va ko'pshidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Allah Taala zaminni tirildirganligini misol qilish bilan insonlarni o'lgandan keyin qiyomat kuni tirildirganligiga ishorat qilib mundaq deydi: Sizlar mushundaq, ya'ni o'lik yerdan o'simlik chiqarilgandek qabronglardan chiqarilisizlar. Allah bütün mahluqotlarning turlarini yaratdi. Ya'ni zaminda o'sadigan har turli o'simliklarni, ziraatlarni, mevalik daraxtlarni, gul chechaklarni va boshqa narsalarni yaratdi. Her türlük ve her xil hayvanlarni yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kema va minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Ya'ni suvda yurishinglar uchun kemalarni, go'shini yeyishinglar, sutini ichishinglar va minishinglar uchun hayvonlarni sizlarga bo'ysundirib berdi. Ularni itoatchan va boshqarishinglarga qulaylik qildi. Sizlar temkin va xotirjam holda kemaning ustiga chiqisizlar, hayvonni minisizlar. Onda sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab yoki sizlarga ularni bo'ysundirib bergan ne'matini eslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir. Biz uningga minishga qodir emas edik, ya'ni uni boshqara olmaydik. Agar Alloh Taolo buni bizga bo'ysundirib bermagan bo'lsa, biz uni minishga qodir bo'la olmaydik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz degaysizlar. Ya'ni biz o'lgandan keyin uning huzuriga boruvchilarmiz. Bizning cho'ng
Səbrimiz Allah Taala'nın dərgahıdır. Bu ayət dünyanın səbri arqılıq axirətinin səbriga işarət berdi. Bu xuddi Allah Taala dünyanın ozuqluğu arqılıq axirətinin ozuqluğuna işarət qılıb mundaq degeniga o'xshaydi. Axiratliklar uchun zot rahila ile bilanglar. Eng yaxshi zot rahila taqvodorlikdir. Sura Baqar 197-oyatning bir qismi. Allah Taala yana dunyoning kiyim-kechaklarini bayon qilish orqali oxirat uchun taqvodorlik qilishga mundaq ishorat qildi. Ey odam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avratinglarni yopadigan va zinnatlanadigan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular farishtalarni Allohning qizlari deyish bilan Allohning bir qism bandalarini Allohning bir juz'iy qilib oldi. Mundaq deguchi inson haqiqatan Allohga oshkora nashkurlik qilg'uchidir. Alloh maxluqotdan o'zi uchun qizlarni bola tutib, sizlarni o'g'illarga xos qildimi? Agar ularning biriga marhamatlik Allohga masal qilgan narsa, ya'ni qiz bola bilan bishorat berilsa, ya'ni xotinning qiz tuqqanligini xabar qilinsa, qayg'uga cho'mgan holda uning yuzi qardab ketadi. Ular Allohga zib-zinnat ichida cho'ng bo'ldigan, munozirda maqsadini ochiq bayon qila olmaydigan qizlarni mansub qilamdi. Ular marhamatlik Allohning bandalari bo'lgan farishtalarga qiz deb e'tiqod qildi. Alloh farishtalarni yaratganda ular ustida bormidi? Ya'ni ular farishtalarning qiz ekanligini qayerdan biladi? Ularning guvohligi ularning amaliga yoziladi. Qiyomat kuni ular so'roqqa tortiladi. Ular marhamatlik Alloh xolisa biz ularga, ya'ni farishtalarga cho'qinmaydiq dedi. Bu to'g'riliq ularning bilimi, ya'ni asosi yo'q. Ular faqat jo'ylaydi. Sura Zuhruf 15-oyatdan 20-oyatgacha to'g'risida. Mushriklarning Alloh taolaga bola nisbat berganligini ayiblash to'g'risida. Allah Taala mushriklarning ba'zi hayvonlarni butlari uchun, ya'ni ba'zilarini Allah Taala uchun ayrishidek yolg'ondan to'qib chiqqan narsalaridan xabar qildi. Allah Taala An'am surasida bu vaqtda mundaq degan: Mushriklar Allah yaratgan ekinlardan va chahar paylardan, yana to'ga, kala, qo'ylardan Allah uchun bir hissa, butlari uchun bir hissa ayirib qo'yib, o'z gumonlaricha hech qanday dalilsizlar bu Allah uchundir, bu ma'budlarimiz uchundir dedi. Butlarining nisibisidan Allohnikiga qo'shishga bo'lmaydi. Allohning nisibisidan butlarnikiga qo'shishga bo'ladi. Mushriklar Allohga atagan hassidan butlarga atagan hassiga bir narsa qo'shib qolsa, uni butlarining hassi ichida qoldiradi va Alloh boy, buningga muhtoj emas deydi. Butlariga atagan hassidan Allohga atagan hassiga biror narsa qo'shilib qolsa, uni butlarning hassiga qaytarib o'tadi. Ularning qarori nima degan qabih? An'am surasi 136-oyat. Shundaqla ular qizlar va o'g'illardan bo'lgan bu ikki xil insonning ichidan o'zlari aql, farosat va jismoniy jihatda martabasini past va tuvan jag'laydigan qizlarni Alloh taolaning bolasi qilib nisbat berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey mushriklar jamoasi, sizlarcha yaxshi hisoblangan o'g'il bola sizlarga xos bo'lib, sizlarcha yomon hisoblangan qiz bola Allohga xosmi? Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir. Najm surasi 21-22-oyatlar. Ular farishtalarni Allohning qizlari deyish bilan Allohning bir qism bandalarini Allohning bir juz'isi qilib oldi. Mundaq deguchi inson haqiqatan Allohga oshkora nashkurlik qilg'uchidir. Alloh maxluqotdan o'zi uchun qizlarni bola tutib, sizlarni o'g'illarga xos qildimi? Alloh taolo bu oyatida ularning qilmishlarini nihoyat qattiq darajada ayiblaydi. Ondan Alloh taolo bu ayiblashni davomlashtirib mundaq deydi: Agar ularning biriga marhamatlik Allohga masal qilgan narsa, ya'ni qiz bola bilan bishorat berilsa, ya'ni xotinning qiz tuqqanligi xabar qilinsa, qayg'uga cho'mgan holda uning yuzi qardab ketadi. Ya'ni Allohga nisbat bergan qiz bilan ularning biriga bishorat berilgan chaqda u uningdan qattiq nomus qiladi. Berilgan xabarning yomonligidan uning yuzida hasrat alomati oshkora ko'riladi.
Bu xəbərdən xicil olub qavmidən özini qaçırdı. Allah Taala mundaq deydi: "Vahalenki sizlər qız balını Allah Taalaga nisbət berib turub, onundan qandaqmı numus qılsızlar? Ular Allahqa zibüzünnət işidə çoğun bolduğan, münazirdə məqsədini oçuq bayan qılalmaydıgan qızlarını mənsub qılamdı." Yani ayol kişi təbiiti nuqsanlıq olub, onun nuqsanı kiçikdən başlapla zibüzünnət işidə çoğun boluş bilən toluqlandı. Əgər o münazirləşib qalsa, qıldığan söz tapalmay təmtirib qalıdı. Yani məqsədini bayan qılışqa aciz kelib, til tutulub qalıdı. Ahvali bundaq adamni kuchlik və büyük Allah Taalaga mənsub qılsa bolamdı. Ayol kişi tashqi ko'rinishida və ma'naviy jihatda nuqsanlıq yaratılgan bo'lib, onun tashqi ko'rinishidagi nuqsani chiroyli kiyinish, go'zal zibzinnat buyumlarini taqash va shunga o'xshagan narsalarni ishlatish orqali to'liqlandi. Onun ma'naviy, ya'ni ichki jihatdagi nuqsani bo'lsa, jismoniy jihatdagi zaiflik bo'lib, g'alaba qilish fursati kelganda g'alabaga erishishga jur'at qilishdan ojizdir. Onun ne sözmelliki, ne iradesi yok. Bu vaqtda bazı Arablarning qiz bilan bisharat berilganda mundaq deydigan maqolasi bor. Qiz bola o'g'il boladek ne'mat emas. Uning qalbisi yig'idir. Yaxshiligi o'g'irliqdir. Bu yerdagi o'g'irliqdan ayollarning kishilarning ko'nglini oson tutib olganligi ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin. Ular merhametlik Allah'ın bendileri bolgan peristlerine kız deb e'tiqod qildi. Yani ular peristlerini şundaq deb qaraydı. Allah Taala ularning bu buzuq e'tiqodiga radiya berib mundaq deydi: Allah peristlerini yaratganda ular ustida bormidi? Yani ular peristlerinin kız ekanligini qayerdan biladi? Yani ular Allah Taala'nın peristlerini kız qilib yaratganligini ko'rdimi? Ularning guvohligi ularning amaliga yozildi. Ya'ni ularning farishtalarni qiz deb bergan guvohligi ularning nomi amali dafteriga yozildi. Qiyomat kuni ular so'roqqa tortiladi. Ya'ni ular qiyomat kuni ana shu yomon qilmishidan so'roqqa tortiladi. Bu oyat ularga berilgan qattiq ogohlantirish va tahdiddir. Ular marhamatlik Allah xolasa biz ularga, ya'ni farishtalarga cho'qinmaydiq dedi. Yani ular eğer xalasa elbette bizni Allah Taala'nın qizlari bo'lgan farishtalarning suratlaridagi bu butlarga cho'qinishimizdan to'sqan bo'ladi. Allah Taala haqiqatan bizning ularga cho'qindiganligimizdan xabardordir. Allah Taala bizning bu ibodatimizni ma'qul ko'rdi dedi. Mushriklar bu yomon qilmishlari bilan tuvandikidek nurg'un xatoliklarni o'tkazdi. Birinchi, ular Allah Taalaga nisbat berdi. Allah Taala o'ziga bola tutishdan yuksak darajada ustundir, ulug'dir va pokdir. Ikkinchi, ular Allah Taala o'ziga o'g'illarni emas, qizlarni bola qilib tanladi dedi. Ular marhamatlik Allah Taala'nın bandalari bo'lgan farishtalarni qiz deb e'tiqod qildi. Uchinchi, uning ustiga ular faqat quruq nazariya, havoyi havaslarga tayinib va ilgirkilarga, cho'nglarga, ota-bobolariga, jahiliyat davridagi shayton vasvasalariga agishib, o'zlarining buzuq gumoni bo'yicha farishtalarning suratlarida yasalgan butlariga Allah Taala tarafidan hech qanday dalil isbot bo'lmasdan, ruxsatmi qilinmasdan cho'qindi. To'rtinchi, ular ana shu ibodatlari uchun bema'ni narsalarni dalil qilib ko'rsatdi. Ular bu dalillarida intayin nadonlik qildi. Allah Taala ularning bu dalillarini qattiq aybladi. Allah Taala payg'ambarlarni avatgan kitoblarni nazil qilgandan boshlab insonlarning hech sheriki yo'q, yolg'iz Allah Taolaga ibodat qilishga buyurib, Allah Taoladan boshqaga ibodat qilishdan to'sib keldi. Allah Taala mundaq deydi: biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Ularning orasida Allah hidoyat qilganlari bor, gumrohlikqa tegishli bo'lganlari bor. Yer yüzüde seyir qilib yurib, payg'ambarlarni inkar qilganlarning oqibatini qanday bo'lganligini ko'zdinglar. Nahl surasi 36-oyat. Sendan burun biz avatgan payg'ambarlarimizdan so'rab baqanki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgani bormi?
Nahl surasi 36, Zuhruf surasi 45 oyat. Allah Taala tafsir qilinayotgan bu oyatda ularning bima'ni dalilini tilga olgandan keyin mundaq deydi. Bu to'g'riliq ularning bilimi, ya'ni asosi yo'q. Ya'ni degan so'zining va keltirgan dalillarining to'g'ri ekanligi haqida bilimi yo'q. Ular faqat jo'ylaydi. Ya'ni ular yolg'onni so'zlaydi, yolg'onni to'qiydi. Mujohid bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni ular Alloh taolaning qudratini ko'rsatilgan dalillardan hech narsani bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga biz Qur'ondan ilgari qandoqdir bir kitob bergan bo'lib, ular shu kitobga mahkam islomdo. Undaq emas. Ular haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Biz ularning izidan mengib hidoyat topquchilarmiz deydi. Shuningdek, senda ilgari har qachon bir shaharga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avvasikla uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubhisizki biz ularning izlaridan mangamiz deyishdi. Har payg'ambar o'z qavmiga ota-bobonglar e'tiqod qilib kelgan dinga qaraganda eng to'g'ri bir dinni keltirsam, ya'ni ota-bobonglarga ergashamsizlar dedi. Ular sizlar elib kelgan dinga ishonmaymiz deyishdi. Biz ularni jazoladik. To'g'ri yo'lni inkor qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Sur Zuhruf 21, 22, 23, 24, 25 oyat to'g'risida. Mushriklarning hech qanday dalilining yo'q ekanligi to'g'risida. Allah Taala mushriklarning hech qanday pokisiz, dalil isbotsiz holda Alloh taoladan boshqa narsaga ibodat qilganligini ayblab mundaq deydi. Ularga biz Qur'ondan ilgari qandoqdir bir kitob bergan bo'lib, ya'ni ular Alloh taolaga shirik keltirishdan ilgari biz ularga kitob bergan bo'lib, ular shu kitobga mahkam islomdo. Ya'ni ular shu kitob bo'yicha Alloh taolaga shirik keltiramdi. Ish hargiz undaq emas. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan. Yoki ularning butlarga cho'qinishning to'g'riligini so'zlaydigan biror kitob nozil qildikmi? Zurum surasi 35 oyat. Ya'ni mundaq bo'lgan yo'q. Undaq emas. Ular haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Biz ularning izidan mengib hidoyat topquchilarmiz deydi. Ya'ni ularning shirik keltirgan narsalarida ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilatdiq deb ota-bobolariga qarag'ularcha ergishishdan boshqa tayangudak hech qanday dalili yo'q. Biz ularning izidan mengib, ya'ni orqasidan mengib hidoyat topquchilarmiz degan so'zi ularning quruq da'vosidan iboratdir. Allah Taala ularning so'zlarini ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlardan ana shu mushriklarga o'xshash kishilarning alliburun qilganligini bayon qiladi. Ularning dillari bir-biriga o'xshaydi. Ilgari o'tganlarmi mushriklarning so'ziga o'xshash so'zlarni qildi. Ulardan ilgirki ummatlarmi shundoq edi. Ularga har bir payg'ambar kelsa, ular uni bir sehrgar yoki bir majnun dedi. Ular payg'ambarlarni inkor qilishni bir-biriga tavsiya qilishganmi? Hargiz undaq emas. Ya'ni ular bir-biriga undaq tavsiya qilishgan emas. Ular haddidan oshquchi qavmdir. Zariyat surasi 52-53 oyatlar. Shuningdek, senda ilgari har qachon biror shaharga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avvasikla uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubhisizki biz ularning izlaridan mangamiz deyishdi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, ana shu mushriklarga aytqinki, har bir payg'ambar o'z qavmiga ota-bobonglar e'tiqod qilib kelgan dinga qaraganda eng to'g'ri bir dinni keltirsam, yanala ota-bobonglarga ergashamsizlar" dedi. Ular sizlar elib kelgan dinga ishonmaymiz deyishdi. Ya'ni agar sen ularga elib kelgan dinning to'g'ri ekanligini bilsa va haqiqiy ishonsa edi, Alloh taolaga shirik keltirish, Alloh taoladan boshqa ibodat qilish, ota-bobolarining izidan qarag'ularcha mengish va buning bilan o'zlarini haq din ustida deb da'vo qilish qatorliq qilmishlariga albatta bo'ysunmagan bo'ladi. Ular niyatining yomonligi haqqa va haq ahliga cho'ngchilik qilganlik uchun gumrohlikqa petib ketdi. Biz ularni jazoladik. Ya'ni payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni turli azob bilan jazoladik.
Allah Taala ularga tushgan azobni ularning qisillarida tafsiliy bayon qildi. To'g'ri yo'lni inkor qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Ya'ni ularning qandoq yo'qotilganligiga va halok qilinganligiga, Alloh taolaning mo'min odamlarga qandoq nijotlik berganligiga qarag'in. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Ibrohim otasiga va qavmiga aytdi: "Sizlar cho'qinayotgan butlardan men rostla adajudaman. Faqat meni yaratgan Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi." İbrahim kalima tavhidni avlodidan shirik keltirganlar iymonga qaytsin deb avlod ichida qoldirib ketdi. Balki men bular, ya'ni Makka aholisini va bularning ota-bobolarini uzun umr va ne'matdan bahramand qildim, toki ularga haq, ya'ni Qur'on va ro'shan payg'ambar Muhammad alayhissalom kelguncha. Ularga haq, ya'ni Qur'on kelganda ular bu sehrdir, biz haqiqatan uni inkor qilg'uchimiz deyishdi. Ular bu Qur'on nemishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nozil qilinmadi deyishdi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'zisini haq berib ish qilsin deb ularning ba'zisining darajasini ba'zisidan ustun qildik. Parvardigoringning rahmati ularning to'plagan narsalari, ya'ni pul mollaridan yaxshidir. İnsanlar kuffarlarning bayashat turmushini ko'rib, kufriga qiziqib, ularga qo'shilib, hammasi kufrda bir ummat bo'lib qolmaydigan bo'lsa edi, marhamatlik Allohni inkor qilgan kishilarning o'ylarini, o'gizlarini va uning chiqadigan shotillarini kumushdan qilib beratdik. Ularning o'ylarining ishlarini va taxtlarini mo kumushdan qilib beratdik. Ular taxtlarga yo'linib o'ltiradi. Yuqorqilarning ba'zisini oltindan qilib beratdik. Ularning hammasi faqat dunyo tirikchiligida foydalanadigan narsalardir. Parvardigoringning huzuridagi oxirat, ya'ni jannat va uningdagi naz-ne'matlar taqvodorlarga xosdir. Sura Zuhruf 26-oyatdan 35-oyatgacha to'g'risida. Alloh taolaning do'sti Ibrohimning tavhidni e'lon qilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'zining bandasi, payg'ambari, sevimli do'sti, to'g'ri yo'ldagilarning peshvosi, o'zidan keyin avatilgan payg'ambarlarning otasi bo'lgan Quraysh qabilasi o'zlarining nasabini va kelib chiqishini uningga mansub qilgan payg'ambar Ibrohim alayhissalomdan xabar berib mundoq deydi: İbrahim alayhissalom otasidan va qavmidan ularning butlarga ibodat qilganligi uchun adajuda bo'ldi va mundoq dedi: "Sizlar cho'qinayotgan butlardan men rostla adajudaman. Faqat meni yaratgan Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi." İbrahim kalima tavhidni avlodidan shirik keltirganlar iymonga qaytsin deb avlodi ichida qoldirib ketdi. Ya'ni u qoldirib ketgan tavhid so'zi hech shirki bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish, Alloh taoladan boshqa butlardan butunlay aloqasini uzish va Alloh taoladan boshqa hech iloh barhaq yo'q deb e'tiqod qilishdan iboratdir. İbrahim alayhissalom avlodidan Alloh taolo hidoyat qilgan odam o'ziga agasin, ya'ni kalima tavhidga qaytsin deb kalima tavhidni avlodlarining ichida mangulik qoldirdi. Ikrama, Mujahid, Zakhaq, Qatada, Sudi va boshqalar bu oyat haqida mundoq deydi: "O so'z Alloh taoladan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir degan so'zdir." İbrahimning avlodi ichida tavhid kalimasini hamisha aytadigan odamlar chiqib turdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mushunga o'xshash deganligi rivoyat qilindi. Ibn Zayd o so'z islom shuaridir dedi. Uning so'zi yuqoridagiga ko'pchilikning deganlari bilan bir ma'noni ko'rsatdi. Makka ahlining payg'ambar alayhissalomdan yuz o'rishi, ularning uningga e'tiroz bildirishi va bu e'tirozga berilgan javob to'g'risida. Balki men bular, ya'ni Makka aholisini va bularning ota-bobolarini uzun umr va ne'matdan bahramand qildim. Ya'ni Alloh taolo mushriklarga va ularning ota-bobolariga, garchi ular gumrohlikda bo'lsa-mu, uzun umr berdi. Toki ularga haq, ya'ni Qur'on va ro'shan payg'ambar Muhammad alayhissalom kelguncha, ya'ni ularning payg'ambarlik va ogohlantirish kelguncha uzun umr berdi.
Ularga haq, ya'ni Qur'on kelganda, ular bu sehrdir, biz haqiqatan uni inkor qiluvchimiz deyishdi. Ya'ni ular Qur'ondan tandi, uning bilan qarshilashdi. Kufrlik, hasad, fitna fasod dillariga to'shib ketganlikdan uni qabul qilishni rad qildi. Yuksak va pok Alloh taolo nozil qilgan bu Qur'onga e'tiroz bildirib, bu Qur'on nemishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nozil qilinmadi deyishdi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Ikrama, Muhammad ibn Ka'b Qurayza, Qatada, Sudi va Ibn Zayd qatorliqlar mundaq deydi. Ya'ni ular bu Qur'on nemishqa Makka bilan Toifdan iborat ikki shahar odamlarining ko'zlarida yuz obro'liq, katta ko'rinadigan bir odamga nozil qilinmadi. Bir necha tafsirshunaslar mushriklar bu so'zlari bilan Valid ibn Mughira va Urva ibn Mas'ud Saqafiyni demoqchi dedi. Bu oyatning oshkor ma'nosi ular bu ikki shahar odamlarining qaysisining bo'lishidan qat'iy nazar katta bir odamning bo'lishi kerakligini xohlaydiganligini bildirishdan iboratdir. Alloh taolo ularning bu e'tirozlariga raddiya berib mundaq deydi: Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Ya'ni ish ularga topshirilmaydi, balki Alloh taologa topshiriladi. Alloh taolo payg'ambarlikni kimga berganligini obdan biladi. Alloh taolo vahiyni faqat insonlar ichidan qalbi va ruhi eng pok, eng sharafli oildan kelib chiqqan, asli kelib chiqishi eng asl odamga nozil qildi. Alloh taolo insonlarning arzini ularga bergan pul-mol, rizq, aql, tushuncha va boshqa ichki va tashqi jihatdagi aql idrokni farqli qilib yaratganligini bayon qilib mundaq deydi: Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'zisini haq berib ish qilsin deb, ularning ba'zisining darajasini ba'zisidan ustun qildik. Sudi va boshqalar bu oyatning ma'nosi ishlarda kishilarning bir-biriga hojati bo'lganlikdan ba'zisini ba'zisi boshqarib ish qilsin deb shunday qildik deganlik bo'ladi dedi. Parvardigoringning rahmati ularning to'plagan narsalari, ya'ni pul-mollaridan yaxshidir. Ya'ni Alloh taoloning insonlarga bo'lgan rahmati ular uchun ularning qo'llaridagi pul-moldan, hayoti dunyo manfaatlaridan yaxshidir. Pul-mol berilganlikning Alloh taoloning ulardan rozi bo'lganligining alomati emasligi to'g'risida. İnsanlar kuffarlarning bayashat turmushini ko'rib, kufrga qiziqib, ularga qo'shilib, hammasi kufrda bir ummat bo'lib qolmaydigan bo'lsa edi. Ya'ni agar kallasi oddiy, jahil nurg'un odamlar o'z xiyollarida bizga berilgan pul-mollar Allohning bizni yaxshi ko'rganligidan berilgan deb qarab, pul-mol uchun hammasi kafir bo'lib ketmasa edi. Bu İbn Abbas, Hasan, Qatada, Sudi va boshqalarning bu oyat haqida qilgan so'zining xulosasidir. Marhamatlik Allohni inkor qilgan kishilarning o'ylarining o'g'izlarini va uning chiqadigan shotlarini ko'mishdan qilib beradi. İbn Abbas, Mujahid, Qatada, Sudi, Ibn Zayd va boshqalar bu oyatni shotlarni va palampaylarni ko'mishdan qilib beradi deganlikdir deb tafsir qildi. Ularning o'ylarining ishlarini, ya'ni ishlarining taqoqlarini va taxtlarini ko'mishdan qilib beradi. Ular taxtlarga yo'linib o'ltiradi. Ya'ni bu narsalarning hammasini ko'mishdan qilib beradi. Yuqorqilarning ba'zisini oltindan qilib beradi. Ularning hammasi faqat dunyo tirikchiligida foydalanadigan narsalardir. Ya'ni ular tugab ketadigan Alloh taolaning huzurida hech nimaga arzimas dunyo manfaatlaridir. Alloh taolo ularning dunyoda qilgan yaxshi amallari uchun oxiratda oldigan haqqini bu dunyoda berib, yemak-ichmakni bayoshat qilib berdi. Xuddi sahih hadisda bayon qilingandek, ularga Alloh taolaning huzurida mukofot beradigan yaxshiligi bo'lmaydi. Ya'ni bir hadisda mundaq bayon qilingan: agar mol dunyo Alloh taolaning huzurida pashining qantichilik qadriga ilinadigan narsa bo'lsa, Alloh taolo kofirlarga uningdan bir yutum suvni bermagan bo'ladi. Bu hadisni Imom Tirmiziy Bag'aviy rivoyat qilgan. Parvardigoringning huzuridagi oxirat, ya'ni jannat va uningdagi noz-ne'matlar taqvodorlarga xosdir. Ya'ni jannat ularga xosdir. Jannatga ulardan boshqa hech kim sherik bo'la olmaydi. Payg'ambar alayhissalom ayollari bilan bir oy birga bo'lmaslikka qasam qilib, o'ziga xos uyida kun o'tkazayotgan kunlarda Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu uning yoniga kirib,
payg'ambar alayhissalomning bo'ridan to'qilgan to'shak ustida yotganligini, bo'rining uning muborak beqiniga petib ketganligini ko'rib, ko'zlaridan taramlab yosh chiqib ketadi. Shuning bilan u: "Ey Allohning payg'ambari, Kisra bilan Qaysar ikkisi til bilan tasvirliksiz shundoq yashab turmush ichida yashaydi. Sen bo'lsang Alloh taolaning insonlar ichidan tanlagan eng yaxshi odami" deydi. Payg'ambar alayhissalom yo'linib o'ltirgan yeridan qaddini rostlab o'ltirib: "Ey Umar, sen shakdimi?" deydi. Ondan payg'ambar alayhissalom so'zini davom qilib: "Ana shular pok narsalari hayoti dunyoda tiz berib o'tilgan bir qadamdir" deydi. Yana bir rivoyatda: "Ey Umar, oxiratning bizga dunyoning ularga bo'lishiga rozi bo'lmamsan" deyilgan. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Oltin va kumush qachilarda ichimlik ichmanglar, oltin va kumush laganlarda yemaklik yemanglar. Oltin va kumush qachilarini ishiltish dunyoda kofirlar uchundir, oxiratda biz uchundir." Dunyo boyligi arzimas narsa bo'lganligi uchun Alloh taolo haqiqatan uni kofirlarga ne'mat qilib berdi. İmam Tirmizi va Ibn Majah Sahil ibn Saiddan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Agar dunyo Alloh taolaning huzurida pashining qantichilik e'tiborga ilinadigan narsa bo'lsa edi, Alloh taolo kofirlarga uningdan bir yutum suvmi bermagan bo'ladi." Bismillahirrohmanirrohim. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shayton musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Shak shubsizki shaytonlar ularni, ya'ni ozg'in kuffarlarni to'g'ri yo'ldan to'sadi. Ular bo'lsa o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Kafir odam hamrohi bilan qiyomat kuni dargohimizga kelgan chaqda hamrohiga: "Kashki sen bilan mening oramda sharq bilan g'arbning orasidagi orliq bo'lsa-kan, sen nima degan yomon hamroh? Chunki sen mening baxtsizligimga sababchi bo'lding" deydi. Ularga dunyodagi chaqda zulm qilganliginglar, ya'ni sherik keltirganliginglar uchun bugun sizlarning azobda o'rtoq bo'lganliginglar sizlarga foyda bermaydi deyiladi. Ey Muhammad, sen gazlarga anglata olamsan, ya ko'rlarni to'g'ri yo'lga sala olamsan? Ya'ni kuffarlar gazlarga, ko'rlarga o'xshaydi. Oshkor gumrohlikda bo'lgan kishini hidoyat qila olamsan? Ularni jazolashdan ilgari seni ilib ketsak, ya'ni vafot qildirsak, vafotingdan keyin ularni cho'qim jazolaymiz. Yoki biz sana hayotingda va ularga va'da qilgan azobni ko'rsatamiz. Biz shubsizki ularga azob qilishga qodirmiz. Ey Muhammad, sana vahiy qilingan Qur'onga chang esilgin. Sen haqiqatan to'g'ri yo'ldadirsan. Qur'on sana va sening qavmingga albatta ulug' sharafdir. Sizlar kelgusida bu ne'mat ustida so'rilasizlar. Sendan burun biz avatgan payg'ambarlarimizdan so'rab baqqanki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgani bormi? Sura Zuhruf surasi 36-oyatdan 45-oyatgacha to'g'risida. Marhamatlik Alloh taoladan yuz o'rgan kishining shaytonning do'sti ekanligi to'g'risida. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, ya'ni kimki Qur'onning vaz-nasihatlariga ko'rlik qildigan va g'aflat qildigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: kimki o'ziga mo'jizalar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladigan mu'minlarning yo'lidan g'ayriga erishadigan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nima degan yomon joy? Nisa surasi 115-oyat. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burib etdi. Alloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi. Saf surasi 5-oyatning bir qismi.
Ularga biz şeytanlardan dostlarını musallat qildik. Ular, ya'ni şeytanlar, ularga aldı keyindiki narsalarni, ya'ni ularning hozirgi va kelgusidagi qabih amallarini chiroyli ko'rsatdi. Fussilat surasi 25-oyatning bir qismi. Şək şübhəsizki şeytanlar ularni, ya'ni ozg'un kuffarlarni to'g'ri yo'ldan to'sidi. Ular bo'lsa o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Kafir odam Amrohi bilan qiyomat kuni dargohimizga kelgan chaqda, ya'ni biz hidoyatdan g'ofil bo'lgan bu odamga uni to'g'ri yo'ldan ozdirib, do'zax yo'liga boshlaydigan shaytonlarni musallat qilamiz. Alloh taolo qiyomat kuni kafirga tegishli jazosini berganda, u o'ziga musallat qilingan shaytonga ta'na qilib, kashki sen bilan mening oramda sharq bilan g'arbning orasidek orliq bo'lsa-ekan, sen nima degan yomon hamroh, chunki sen mening baxtsizligimga sababchi bo'lding deydi. Ularga dunyodagi chaqda zulm qilganliginglar, ya'ni shirik keltirganliginglar uchun bugun sizlarning azobda o'rtoq bo'lganliginglar sizlarga foyda bermaydi deyiladi. Ya'ni sizlarning do'zaxda xotirjam bo'lganliginglar, qattiq azobda o'rtoq bo'lganliginglar sizlarga bo'lgan azobni yengiltalmaydi. Anasining qo'rsqidagi chaqda baxtsiz deb putilgan odamning hidoyat topmaydiganligi to'g'risida. Ey Muhammad, sen gaslarga anlatalamsan, ya ko'rlarni to'g'ri yo'lga salalamsan. Ya'ni kuffarlar gaslarga, ko'rlarga o'xshaydi. Oshkora gumrohlikda bo'lgan kishini hidoyat qilalamsan. Ya'ni bu sening ishing emas. Sening faqat tabliq qilish mas'uliyating bor. Ularni hidoyat qilish ishi sening ustingga yuklangani yo'q. Lekin Alloh taolo xohlagan odamni hidoyat qiladi. Xohlagan odamni gumroh qiladi. Alloh taolo shunday qilishda adil hukm chiqaruvchidir. Alloh taolaning payg'ambarining dushmanlaridan cho'qim intiqom oldiganligi to'g'risida. Ularni jazolashdan ilgari seni elib ketsak, ya'ni vafot qildirsak, vafotingdan keyin ularni cho'qim jazolaymiz. Ya'ni agar seni dargohimizga elib ketsakmi, biz ulardan cho'qim intiqom olamiz. Yoki biz sana hayotingda ularga va'da qilgan azobni ko'rsatamiz. Biz shubhisizki ularga azob qilishga qodirmiz. Ya'ni biz seni elib ketgandan keyin ularni jazolashga yoki sen hayot chig'ingda ularga va'da qilgan azobni ko'rsatishga qodirmiz. Alloh taolo payg'ambar alayhisalomning ko'nglini dushmanlaridan xotirjam qilib, o'zining hukmini ularning ustida yurgizib, ularning qo'rg'onlariga saltanatni tiklab, ondan uni qabzruh qildi. Bu Sudi va Ibn Jarirning bu oyat haqidagi so'zining xulosa ma'nosidir. Qur'onga ching eslashga ilhomlantirish to'g'risida. Ey Muhammad, sana vahiy qilingan Qur'onga ching eslag'in. Sen haqiqatan to'g'ri yo'ldadirsan. Ya'ni ey Muhammad, sening qalbingga nozil qilingan Qur'onni tutqa qilgin. Qur'on haqdir. Qur'on boshlagan yo'l haqdir. O yo'l Alloh taolaning to'g'ri yo'lidirki, u bandalarni noz-ne'matlik jannatlarga, muqim bo'lgan mangulik yaxshilikqa yetkazadigan yo'ldir. Qur'on sana va sening qavmingga albatta ulug' sharafdir. Bu oyatning mazmuni Qur'on ularga o'z tilida nozil qilinganligi uchun u ularga sharaf ilib keldi. Chunki ular Qur'onni eng yaxshi tushunadigan insonlardir. Shuning uchun ular Qur'onni eng to'g'ri yo'l belgisi qilgan. Qur'onning talbiga eng uyg'un ish qilgan insonlardan bo'lish kerak deganlik bo'ladi. Ilgari o'tgan muhojirlardan ixlosmand, yaxshi tanlangan kishilar, ularga o'xshagan va ularning yo'lga ergashgan kishilar ana shundoq edi. Ba'zi tafsirshunaslar yuqoridagi oyatning ma'nosi Qur'on sana va sening qavmingga albatta biz nasihatdir deganlik bo'ladi dedi. Ularni, ya'ni payg'ambar alayhisalomni va qavmini xususiy tilga elish hargizmi ulardan boshqalarni bu oyatning mazmunining teshida qoldirishdan derak bermaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: sizlarning shon sharafinglarni o'z ichiga olgan kitobni, ya'ni Qur'onni sizlarga haqiqatan nozil qilib berdik. Buni tushunmamsizlar? Anbiya surasi 10-oyat.
Yaqin xish aqrabolaringni ogohlantirgin. Shuara surasi 214-oyat. Sizlar kelgusida bu ne'mat ustida so'ralsizlar, ya'ni sizlar Qur'onga amal qildinglarmi? Uni qabul qildinglarmi? Sizlar buningdan, ya'ni Qur'ondan so'ralsizlar. Senden burun bizga avatgan payg'ambarlarimizdan so'rab boqqinki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgani bormi? Ya'ni barliq payg'ambarlar insonlarni sen da'vat qilgan narsaga, ya'ni hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga da'vat qildi. Ular kishilarni butlarga, shiriklarga ibodat qilishdan to'sdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Nahl surasi 36-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Musoni Fir'avnga va uning tavalariga uning rost payg'ambar ekanligini isbotlaydigan shonliq mo'jizalarimiz bilan avatdiq. Musa Fir'avnga: "Men haqiqatan jami olamlarning Parvardigorining seni va qavmingni bir Allohga ibodat qilishga da'vat qilish uchun avatgan elchisiman" dedi. Musa ularga bizning mo'jizalarimizni ilib kelganda, ular nagahan mo'jizalarni masxir qilib kuldi. Ularga bir-biridan katta mo'jizalarni ko'rsatdik. Ularni kufrdan qaytsin deb turli azoblar bilan jazoladik. Ular azobni ko'rganda: "Ey sehrgar, Parvardigoringga uning san bergan duoyingni ijobat qilishdan iborat ahdi bo'yicha biz uchun duo qilsang. Agar u duoying bilan bizdan azobni ko'tarsa, biz cho'qim iymon etamiz" dedi. Musaning duosi bilan ulardan azobni ko'tarayotganimizda nagahan ular ahdini buzib kufrda chang turdi. Sur Zuhruf 46, 47, 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Musaning Fir'avn va uning tavallariga tahdid bilan avatilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda bandisi va payg'ambari Musa alayhissalomdan xabar berdi. Alloh taolo Musa alayhissalomni Fir'avnga, Fir'avnning tavasidagi amaldorlarga, vazirlarga, qo'mondonlarga, agashkuchilarga, Qibti va Isroil avlodidan bo'lgan puhrolarga payg'ambar qilib, ularni hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga da'vat qilish, Alloh taolodan boshqa narsaga ibodat qilishdan to'sish uchun avatdi. Alloh taolo Musaning qo'lining oppoq nurliq bo'lishi, osasining yilondek mingishi, to'pon, cheketga, pit, paqa va qon oyatlari, ziroatlarning kemib ketishi, bolalarning oz tug'ilishi va mevalik daraxtlarning meva bermasligi qatorliq katta mo'jizalar bilan payg'ambar qilib avatdi. Fir'avn va uning tavasidagilar bu shonliq mo'jizalarni ko'rib turib, uningga agishishdan va bo'ysunishdan cho'ngchilik qildi. Uni yolg'onga chiqarib masxir qilishdi. Uni o'zlariga elib kelgan ish ustida mazoq qilishib kulishdi. Ularga bir-biridan katta mo'jizalarni ko'rsatdik. Mushundoq turuqli ular gumrohlikdan, ozg'unlikdan, nodonlikdan, buzg'unchilikdan yonmadi. Har qatam ularga bu ofatlardan birari kelsa, ular Musa alayhissalomga yolvordi va uningga: "Ey sehrgar, ya'ni ey bilimdor kishi", Ibn Jarir shundoq tafsir qildi, deganga o'xshash yumshoq so'zlarni qilatdi. Ularning zamonida sehrgarlar olimlar edi. Sehrgarlik ularga yomon ko'rilmaydi. Ularning sehrgar degan so'zi kamsitish uchun deyilgan emas edi. Chunki bu vaqt ular uchun Musa alayhissalomga qattiq hojati bor edi. Zarur vaqt bo'lg'achqa ular Musa alayhissalomni so'kish uchun emas, balki yaxshicha bo'lish uchun shu so'zlarni qilatdi. U chog'da uningga yomon so'zlarni qilish munosib bo'lmaydi. Ularning qarashicha u katta hurmat so'zi edi. Ular har qatim agar o'zlarining beshiga mo'jiza qilib berilgan balo ko'tarib etilsa, o'zlarining Musa alayhissalomga iymon etadiganligiga va Isroil avlodini uning bilan erkin qo'yib beradiganligiga va'da qiladi. Va har qatim beshidagi balo ko'tarilib etilgandan keyin Musa alayhissalomga bergan va'dasini buzatdi. Ularning bu qilmishi Alloh taolaning bunu oyatida ifodalandi. Ularga suv opti, cheketga, pit, paqa,
qon balalarini ro'shan mo'jizalar qilib avatdiq. Allohga iymon etishga ularning gadankeşligi yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. Ularga balo nazil bo'lganda, ular Musa Parvardigoringga o'zining sana ato qilgan ahdi bilan, ya'ni sana bergan payg'ambarlikning haqiqiy hurmati bilan bizdan baloni ko'tarib o'tishga duo qilsang, Allohga qasamki, agar bizdan baloni ko'tarib o'tsang, sen cho'qim iymon etimiz. İsrail avlodini cho'qim sen bilan birga qo'yib beramiz degan edi. Ulardan balani vaqtliq ko'tarib o'tgan chag'imizda ular to'satdan ahdlarini buzdi. A'rof surasi 133-oyatdan 35-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun o'z qavmi ichida faxrlangan holda nido qilib aytdi: "Ey qavmim, Misrning podshohligi ostimdan eqib turgan bu daryolar mening emasmi? Mening bu buyukligimni ko'rmamsizlar? Balki men ochiq kelib qololmaydigan bu arzimas odamdan, ya'ni Musa alayhissalomdan yaxshiman. Nima uchun uningga osmondan oltin bileziklar tashlanmadi? Yoki nima uchun uning rostligiga guvohlik berish uchun uning bilan birga farishtalar hamroh bo'lib kelmadi?" Firavun qavmini qo'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Ular bizni darg'azab qilganda ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizda g'arq qildik. Ularni biz kuffarlarning azobga tegishlik bo'lishda keyingilarga namuna va ibrat qildik. Sura Zuhruf 51, 52, 53, 54, 55, 56-oyat to'g'risida. Firavunning qavmiga xitob qilganligi va Alloh taolaning uni jazolaganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Firavunning haddidan eshishi, gadankeşlik qilishi, haqni inkor qilishi, haq bilan qarshilashishi qatorliqlardan xabar berdi. Firavun qavmini to'plab ularga Misr podshohligi va uni xohlagancha idora qilganligi bilan ko'z-ko'z qilgan va faxrlangan holda mundaq nido qildi: "Misrning podshohligi ostimdan eqib turgan bu daryolar mening emasmi? Qatada ularning bog'lari va ostidan suv eqib turadigan o'stanlari bor edi" dedi. "Mening bu buyukligimni ko'rmamsizlar? Ya'ni mening podshohligimga qaramamsizlar? Musa va uning ergashganlar kambag'al va ojizlardir." Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: "O sehrgarlarni, askarlarini, tavallarini to'pildi. Ham nido qilib dedi: Men sizlarning buyuk Parvardigoringlar bo'laman. Alloh uni dunyo va oxiratning azobi bilan jazoladi." Naziyat surasi 23-oyatdan 25-oyatgacha. Balki men ochiq gap qilolmaydigan bu arzimas odamdan, ya'ni Musa alayhissalomdan yaxshiman. Ya'ni Firavun bu so'z bilan shak shubhasiz o'zining Musa alayhissalomdan yaxshi ekanligini maqsad qilmoqchi bo'lgan. U ochiq oshkora yolg'onni so'zladi. Alloh taolaning uzilmas la'natlari qiyomat kunigacha unga bo'lsin. Qatada va Sudi oyatdagi arzimas odam degan so'zdan Firavun Musa alayhissalomning ojiz ekanligini ko'zda tutmoqchi degan dedi. Ibn Jarir Firavun Musa alayhissalomning podshohligi, sultonligi, pul mili yo'q, ochiq gap qilolmaydigan, ya'ni so'z fasohatli qilolmaydigan, ravon so'zlayolmaydigan, tili tutuq odam deb sundurganligini ko'zda tutmoqchi bo'ldi. Firavunning arzimas odam degan so'zi yolg'ondir. Balki Firavunning o'zi yaratilish, axloq va diniy jihatda pastkash arzimas odamdir. Musa alayhissalom bo'lsa sharafli, rostchil, to'g'ri yo'l ustidagi odamdir. Firavunning ochiq gap qilolmaydigan degan so'zi ham bo'xtondir. Garchi Musa alayhissalomning tili kichik vaqtida og'ziga cho'g' salg'anlik sababi bilan zaxmi yegan bo'lsa-mu, u Alloh taologa duo qilib, ularning o'z so'zini tushunish uchun tildagi keskin ko'tarishni so'ragan edi. Alloh taolo Musa alayhissalomning bu vaqtdagi duosini: "Ey Musa, sening so'ragan narsalaring sana berildi" degan so'zi bilan ijobat qilgan edi. Taha surasi 37-oyatning bir qismi. Hasan Basrining deganidek Musa alayhissalom tildagi kekashlikning butunlay ko'tarilib ketishini so'ramagan desakmi, u Alloh taolodan tabliq qilish va tushuntirishda to'solg'i bo'lgan narsani ko'tarib o'tishni so'raganligi aniq edi. Chunki
Bendining ishi sabablik bo'lmagan, yaratilishida bor bo'lgan ayblar haqida benda ayblanmaydi, haqorat qilinmaydi. Firavun bu haqiqatni tushungan, bilgan, aql hush joyida odam bo'lsa-mu, u faqat tavazliklarga so'zini chiroyli ko'rsatishni ko'zlab Musa alayhissalomni aybladi. Tavazliklar 4 nodonlar edi. Firavunning bu so'zimi yuqoridagi maqsadda deyilgan edi. Nima uchun uningga osmondan oltin bilajik tashlanmadi? İbn Abbas raziyallohu anhuma Qatada va boshqa bir qancha kishi bu oyatning ma'nosi nima uchun Musa zinnat buyumlari qo'llariga soldigan oltin bilajik tashlanmadi deganlik bo'ladi dedi. Yoki nemishqa uning rostligiga guvohlik berish uchun uning bilan birga farishtalar hamroh bo'lib kelmadi. Ya'ni nemishqa uning bilan uning atrofida xizmat qilib yuradigan, uning rost payg'ambar ekanligiga guvohlik beradigan farishtalar kelmadi. Firavun oshkora ko'rinishga qaradi. Ma'naviy sirni tushunmadi. Agar u tushunsa edi, ma'naviy sir u nazar solgan tashqi ko'rinishdan oydin edi. Firavun qavmini qo'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Ya'ni Firavun tavassiklarning aqlini to'van chaqlab gumrohlikqa da'vat qildi. Ular uning da'vatini qabul qildi. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Ular bizni darg'azab qilganda ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizda g'arq qildik. İbn Abu Hatim Uqba ibn Amir raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qilib: Agar sen Alloh taologa biror bandiga uning xolig'ini berginni, u bandining Allohga osiylik qilgan holda turganini ko'rsang, shak shubsizki u Alloh taoloning uni to'ydirmay halok qilishi yo'lidir. Handan payg'ambar alayhissalom bu oyatni tilovat qildi. Ular bizni darg'azab qilganda ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizda g'arq qildik. Tarix ibn Shihabning bundoq deganligini rivoyat qilindi. Men Abdullah raziyallohu anhudan huzurida edim. Uning yonida tuyuqsiz o'lim tilga ilindi. Abdullah u mo'minga osondir, kofirga hasratdir dedi. Ondan Abdullah raziyallohu anhu bu oyatni o'qidi. Ular bizni darg'azab qilganda ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizga g'arq qildik. Umar ibn Abdul Aziz raziyallohu anhu jazoni g'aflat ichida ko'rdim dedi. U bu so'zni bilan Alloh taolaning ular bizni darg'azab qilganda ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizda g'arq qildik degan oyatini ko'zda tutgan. Ularni biz kuffarlarning azobga tegishli bo'lishida keyingilarga namuna va ibrat qildik. Abu Majlis ularning qilmishlari ularga o'xshagan keyingi kishilarga namuna qildik dedi. Abu Majlis va Mujahid ulardan keyingilarga ibrat qildik dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Qur'onda Maryamning o'g'li, ya'ni Isa alayhissalom misol keltirilsa, nagahan sening qavming xushalligidan suransilishib ketadi. Ular bizning ilohlarimiz yaxshimi yoki Isa'mi dedi. Ular bu misolni faqat husumat qilish uchun keltirdi. Balki ular jidalxo'r qavmdir. Bu ya'ni İsa Nasaralar gumon qilganda iloh yoki ilohning o'g'li emas, faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Uni biz Isroil avlodiga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir dalil qildik. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rinbosarlar bo'lgan farishtalarni vujudga keltirdik. U ya'ni Isa albatta qiyomat yaqinlashganning alomatidir. Uningga ya'ni qiyomatga shak keltirmanglar. Ey Muhammad, ularga aytqinki, menga ergashinglar. Bu mening da'vat qilganim to'g'ri yo'ldir. Sizlarni shayton to'g'ri yo'lda mengishdan to'smasin. Ya'ni shaytonning vasvasiga aldanmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan oshkor dushmandir. İsa ro'shan mo'jizalar bilan kelib aytdi: Sizlarga men hikmat ilib keldim. Sizlarga ixtilof qilayotgan narsalarning, ya'ni diniy ishlarning ba'zisini bayon qilib beraman. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar.
Allah haqiqatan mening parvardigorimdir va sizlarning parvardigoringlardir. Onunğa ibadat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. Nasaralarning firqalari İsa to'g'risida o'zaro ixtilof qilishdi. Zalimlarga qattiq kun, ya'ni qiyomat kunining azobidan huvay. Sura Zuhruf 57-oyatdan 65-oyatgacha to'g'risida. Quraysh ahlining Maryam o'g'li İsa'ni ko'zga ilmaganligi, İsa'ning Alloh taolaning huzuridagi darajasi to'g'risida. Alloh taolo Quraysh kishilarining haqni inkor qilgan, haq bilan qasdan qarshilashgan va haq ustida jidallashgan holda haqdan burilganligini xabar qilib mundaq deydi. Qur'onda Maryamning o'g'li, ya'ni İsa alayhissalom misol keltirilsa, nagahan sening qavming xushallikdan suransilishib ketadi. Bir necha odam bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Sudi va Zakha qatorliqlarning undaq deganligini rivoyat qiladi. Ular bu misoldan hayron bo'lib kulishidi. Qatada ular hasrat bilan ochiq kuladi dedi. İbrahim Naxai ular qarshi chiqadi dedi. Muhammad ibn Ishaq Muhammad alayhissalomning tarjimali degan kitobida undaq deydi. Menga bergan xabarga asoslanganda bir kuni payg'ambar alayhissalom Valid ibn Mughira bilan Haram masjidida o'ltirdi. Keyin Nazir ibn Haris kelib ular bilan birga o'ltirdi. Masjidda Quraysh qavmidan bir qancha odam bor edi. Payg'ambar alayhissalom so'z qildi. Nazir ibn Haris uning qarshi chiqdi. Payg'ambar alayhissalom uningga pokit bilan so'zlab uni gap qilmas qilib qo'ydi. Ondan uningga va boshqalarga tövendagi oyatni o'qib berdi. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilib bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar. Anbiya surasi 98-oyat. Payg'ambar alayhissalom bu yerdan ketib turishiga Abdullah ibn Zabari kelib ular bilan birga o'ltirdi. Valid ibn Mughira uningga Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Nazir ibn Harisning Abdumuttalibning o'g'li bilan jidallashib qolgani yomon bo'ldi. Muhammadning aytishicha, biz va biz cho'qingan bu ilahlarimiz do'zaxga yiqilib bo'ldi ekanmiz dedi. Abdullah ibn Zabari Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar men uni uchrasam uning bilan albatta munozara qiladim. Sizlar Muhammaddan Allohdan boshqa har qanday ibodat qilingan narsa uningga ibodat qiluvchi bilan do'zaxda birga bo'ladi. Biz farishtalarga ibodat qilamiz. Yahudilar Uzayrga ibodat qiladi. Xristianlar Maryamning o'g'li Isoga cho'qinadi deb so'ranglar dedi. Valid va uning bilan birga o'ltirganlar Abdullah ibn Zabarining so'zidan hayron qilishdi. Ular uni dalil bilan so'zildi va to'g'ri mulohiza qildi deb qarashdi. Bu so'zlar payg'ambar alayhissalom xabar qilinganda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi. Alloh taolani qo'yib boshqa narsaning da'vat qilinishini yaxshi ko'rgan har qanday odam shu narsaga cho'qingan odamlar bilan birga bo'ladi. Ular haqiqatan shaytonlar va ularni shaytonga cho'qinishga buyurgan odamga cho'qinadi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nazil qildi. Biz tarafdan berilgan baxt saodatga tegishli bo'lganlar, ya'ni taat ibodatga tavfiq berilib to'g'ri yo'lda ibodat qilgan saodatmand bandalar do'zaxdan yiroq qilindi. Anbiya surasi 101-oyat. Ya'ni İsa alayhissalom va Uzayr alayhissalom ikkisi bilan birga Alloh taologa ibodat qilib, Alloh taoloning taatida o'tgan olimlar va rohiblar do'zaxdan yiroq qilindi. Ulardan keyingi ozg'in kishilar Alloh taoloni qo'yib, ularni ma'bud qilib oldi. Mushriklarning farishtalarni Alloh taoloning qizlari biz ularga cho'qinamiz degan so'zlariga qarta mundaq oyat nazil bo'ldi. Ular, ya'ni mushriklar Allohning farishtalaridan bolis bor deyishdi. Undaq emas, Alloh buningdan pokdir. Farishtalar Allohning hurmatli bandalaridir. Anbiya surasi 26-oyat. Ularning Alloh taolani qo'yib İsa alayhissalomga ibodat qilindi deyishgan so'ziga
deyishgan so'ziga qarta Valid va uning bilan birga turganlarni hayron qoldirgan Zeb'ariyning safsatlik dalillariga tövənlik ayet nazil bo'ldi. Qur'onda Maryamning o'g'li, ya'ni Isa alayhissalom misol keltirilsa, nagahan sening qavming xushallikdan suransilishib ketadi. Ya'ni ular sening misoling qarta Zeb'ariyning dalil qilib so'ragan savolidan xushal bo'lib ketadi. Alloh taolo Isa alayhissalomni tilg'ilab mundaq deydi. U yana Isa Nasaralar gumon qilgandek iloh yoki ilohning o'g'li emas, faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Uni biz Isroil avlodiga Allohning qudratini ko'rsatilgan bir dalil qildik. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga ziminda o'rinbosar bo'lgan farishtalarni vujudga keltirdik. U yana Isa albatta qiyomat yaqinlashganligining alomatidir. Ya'ni Isa alayhissalomning qo'liga berilgan o'likni tirildirish, kasallarni saqaytish qatorliq mo'jizalar qiyomatning yaqinlashganligiga yetarli dalildir. Alloh taolo mundaq deydi: "Uningga, ya'ni qiyomatga shak keltirmanglar. Ey Muhammad, ularga aytqinki, menga ergishinglar. Bu mening da'vat qilganim to'g'ri yo'ldir." İbn Jarir Əvfidin İbn Abbas radhiyallahu anhumanın Allah Taala'nın Qur'onda Maryamning o'g'li yana İsa alayhissalom misol keltirsa, nagahan sening qavming xushallikdan suransilishib ketadi degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni Qurayshlar suransilishidi. Ularga ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan dozoqqa yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar dozoqqa kirsizlar. Enbiya suresi 98. ayetning bir qismi. Degan oyat o'qib berilgan chaqda Qurayshlar Muhammad alayhissalomga Maryamning o'g'li Isaning holi qanday bo'ladi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom u Alloh taolaning bandisi va elchisidir dedi. Ular Allohning nomi bilan qasam qilmangki, ey Muhammad faqat bizni xristian dinini xuddi xristianlar Maryamning o'g'lini ma'bud qilib olgandek, uni ma'bud tutishimizni xohlaydi dedi. Shuning bilan Alloh taolo mundaq dedi: Ular bu misolni faqat husumat qilish uchun keltirdi, balki ular jidalxo'r qavmdir. Ular bizning ilohlarimiz yaxshimi yoki Isa'mi dedi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Ular bizning ilohlarimizni İsa'da yaxshidir deydi. Qatada yana İbn Mas'ud radhiyallohu anhuning ular bizning ilohlarimiz Muhammaddan yaxshidir deydi deganligini rivoyat qiladi. Ular bu misolni faqat husumat qilish uchun keltirdi, ya'ni jidallashish uchun keltirdi. Ular Isa alayhissalomning ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan dozoqqa yiqilib bo'lasizlar, sizlar dozoqqa kirsizlar degan bu oyatining hukmiga kirmaydiganligini biladi. Chunki uning bu oyatning hukmiga kirishi aqlga sig'maydi. Ya'ni kelib bu oyat Qurayshlarga qilingan xitob edi. Ular haqiqatan butlarga va shirklarga cho'qinmaydi. Ular haqiqatan butlarga va shirklarga cho'qinadi. Ularning Isa alayhissalomni bu oyatning hukmiga kirdi deyishi bema'ni so'zdir. Chunki ular uningga cho'qinmaydi. Bundan ma'lum bo'ldiki, ularning bu misolni keltirishi faqat jidal qilish uchun edi. Ular bu so'zning to'g'ri ekanligiga ishonmaydi. İmam Ahmad Abu Umama radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom faqat bir qavm avval to'g'ri yo'l ustida bo'lib, keyin gumrohlikqa qarab mangan bo'lsa, ularga faqat jidalxo'rlik miros qiladi dedi. Ondan bu oyatni tilovat qildi. Ular bu misolni faqat husumat qilish uchun keltirdi. Faqat ular jidalxo'r qavmdir. Bu hadisni Tirmizi, Ibn Majah va Ibn Jarir qatorliqlar rivoyat qilgan. U yana İsa Nasaralar gumon qilganda iloh yoki ilohning o'g'li emas, faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Ya'ni İsa alayhissalom Alloh taolaning bandalaridan biri bo'lib, Alloh taolo uningga payg'ambarlik ne'matini ato qildi. Uni biz İsroil avlodiga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir dalil qildik.
ya'ni xohlagan narsaga qodir ekanligimizni ko'rsatadigan dalil paket qildik. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rinbosar bo'ladigan farishtalarni vujudga keltirdik. Ya'ni sizlarning o'rninglarga farishtalarni yaratdik. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va Qatada bu oyatning ma'nosi xuddi sizlar bir-biringlarga o'rinbosar bo'lgandek bir-biriga o'rinbosar bo'ladigan farishtalarni yaratdik deganlik bo'ldi dedi. Mujohid bo'lsa, sizlarning o'rninglarda zaminni gullantiradigan farishtalarni yaratdik deganlik bo'ldi dedi. O ya'ni İsa va albatta qiyomat yaqinlashganlikning alomatidir. Bu yerda to'g'ri so'z İsa alayhissalomning qiyomatdan burun osmondan tushadiganligini ko'zda tutildi. Alloh taolo bu vaqtda bunday degan: ahli kitobdan, ya'ni yahudiylar va nasoralardan har qanday jan uzish oldida uningga, ya'ni İsa'ning haq payg'ambar ekanligi va Allohning bandasi ekanligiga iymon etdi. Nisa surasi 159-oyatning bir qismi. Yani İsa aleyhisselam vafot bo'lishdan burun uningga iymon keltirdi. Ondan İsa qiyomat kuni ular Yahudilarning İsa'ni darg'a osdiq degan davosini va nasoralarning İsa Allohning o'g'il degan davosini İsa Allohning o'g'li degan davosini yolg'onligiga guvohlik bo'ladi. Nisa surasi 159-oyatning bir qismi. O yana İsa albatta qiyomat yaqinlashganlikning alomatidir. Mujohid bu oyat haqida qiyomat kunidan burun Maryamning o'g'li İsa alayhissalomning chiqishi qiyomatning yaqinlashganligining alomatidir dedi. Abu Hurayra, Ibn Abbos, Abu Aliya, Abu Malik, Ikrama, Hasan, Qatada, Zakhak va boshqalardan shunga o'xshash rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalomning qiyomat kunidan burun İsa alayhissalomning adil podshoh, adil hukmdor bo'lgan holda tushadiganligidan bergan xabari haqida nurg'un mutawatir hadislar rivoyat qilindi. Onunğa ya'ni qiyomatga shak keltirmanglar. Ya'ni qiyomatning cho'qib bo'lganligiga shak keltirmanglar. O cho'qib yuz berdi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, menga agishanglar, ya'ni men sizlarga xabar qilgan narsaga agishanglar. Bu mening da'vat qilganim to'g'ri yo'ldir. Sizlarni shayton to'g'ri yo'lda menishni to'smasin. Ya'ni shaytonning vasvasiga aldanmanglar. Ya'ni to'g'ri yo'lga agishishdan to'smasin. Shayton sizlarga haqiqatan oshkor dushmandir. İsa ro'shan mo'jizalar bilan kelib aytdi: sizlarga men hikmat ilib keldim. Ya'ni payg'ambarlikni ilib keldim. Sizlarga ixtilof qilayotgan narsalarning, ya'ni diniy ishlarning ba'zisini bayon qilib beraman. İbn Jarir bu oyat haqida sizlar ixtilof qilishgan dunyoning ishlarini emas, balki diniy ishlarni bayon qilib beraman dedi. Onun bu so'zi nihoyat yaxshi so'zdir. Allohdan qo'rqinglar, ya'ni Alloh taolo sizlarni buyurgan ishlar taqvodorlik qilinglar. Menga itoat qilinglar. Ya'ni men sizlarga ilib kelgan to'g'ri yo'lga agishishda menga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening parvardigorimdir va sizlarning bu parvardigoringlardir. Onunga ibodat qilinglar. Yani men ve sizler hemimiz Allah Teala'nın kullarımız. Allah Teala Teala'ga hacetmendirmiz. Hiç şeriki olmayan yalnız Allah Teala'ga ibadet kılışta bizden ortaklığımız vardır. Bu doğru yoldur. Yani men sizlerge ilip kelgen yol doğru yoldur. O yalnız perverdigarımızga ibadet kılış yoludur. Nasaralarının firqaları İsa doğrusu da özara ixtilaf kılıştı. Yani firqalar özara ixtilaf kılıştı. Ular İsa doğrusida guruhlarga bölünüp ketdi. Bəziləri İsa'nı Allah Taala'nın bəndisi və peyğəmbəri deb itiraf qıldı. Mana bu doğrudur. Onlardan bəziləri İsa'nı Allah Taala'nın balası deb da'vo qıldı və bəziləri o Allahdır deydi. Allah Taala onların sözlərindən üstündür, yüksək və büyüktür. Şunun üçün Allah Taala mundaq deydi: zalimlarga qattiq kun, ya'ni qiyomat kunining azobidan voy. Bismillahirrohmanirrohim. Ular faqat qiyomatning o'zlari tuymagan holda ushtumtut kelishini kutadi. Bu kunda do'stlar bir-biriga dushman bo'ladi. Faqat xudolik uchun do'stlashgan taqvodorlarla undaq emasdir. Ularga bandilarim, bugun sizlarga qo'rqinch yo'q, g'am qayg'um yo'q deyiladi. Ular bizning oyatlarimizga iymon etgan va musulmon bo'lganlar edi.
Ularga sizlar ayollaringlar bilan birga xushal-xuram holda jannatga kiringlar deyiladi. Ularga oltin legenlarda taom, oltin jamlarda sharob tutiladi. Jannatda ko'ngillar tortadigan, ko'zlar lazzatlanadigan narsalar bor. Sizlar jannatda mangu qolasizlar. Sizlar dunyoda qilgan yaxshi amallaringlar bilan varis bo'lgan jannatda ana shudir. Jannatda nurg'un turli mevalar bor. Onunda yeysizlar. Sur Zuhruf 66-oyatdan 73-oyatgacha. Qiyomatning tuyuqsiz keldiganligi, kafirlarning do'stlari orasida o'zaro dushmanlik yuz berdiganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Payg'ambarlarni inkor qilgan ana shu mushriklar faqat qiyomatning o'zlari tuymagan holda ushtumtut kelishini kutadi. Ya'ni qiyomat cho'qim bo'ladi va cho'qim yuz berdi. Ana shular qiyomat uchun tayyorliqsiz g'aflatda qolganlardir. Agar qiyomat kelsa, ushtumtut keladi. Ular uni sezmay qoladi. Shu vaqtda ular qattiq pushaymon qiladi. Biroq pushaymon ularga manfaat qilmaydi. Ularni azobdan qo'g'dabmi qololmaydi. Bu kunda do'stlar bir-biriga dushman bo'ladi. Faqat xudolik uchun do'stlashgan taqvodorlarla undaq emasdir. Ya'ni Alloh taoladan boshqa narsaga bo'lgan har qanday sadoqat va do'stlik qiyomat kuni dushmanlikka aylandi. Faqat Alloh taolaning roziligi uchun bo'lgan do'stliklar mangu davom qiladi. İbrahim alayhissalom bu vaqtda o'z qavmi uchun mundaq degan edi: Bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning oranglardagi do'stlikqa sabab bo'lish uchun Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib oldinglar. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilasizlar. Ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agashkuchilardan juda bo'ladi. Agashturgichilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun bo'lgan emas. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarni do'zaxdan qutuldiradigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Sura Ankabut 25-oyat. Qiyomat kuni taqvodorlarga beriladigan bishorat va ularning jannatga kirishi to'g'risida. Ularga bandilarim, bugun sizlarga qo'rqinch yo'q, g'am qayg'um yo'q deyiladi. Ondan Alloh taolo ularga xush bishorat berib mundaq deydi: Ular bizning oyatlarimizga iymon etgan va musulmon bo'lganlar edi. Ya'ni ularning dillari butunlay Alloh taolaning oyatlariga iymon keltirgan, amallari jihatda Alloh taolaning diniga bo'ysungan odamlardir. Mu'tamir ibn Sulaymon otasining mundaq deganligini rivoyat qildi: Qiyomat bo'lib insonlar qabrlaridan qo'zg'algan chaqda hamma odam qo'rqinchga tushadi. Ondan bir jakarchining bandilarim, bugun sizlarga qo'rqinch yo'q, g'am qayg'um yo'q degan nidosi olindi. Shuning bilan jami insonlar shundoq bo'lishni orzu qiladi. Nido qiluvchi so'zini davom qilib, ular bizning oyatlarimizga iymon etgan va musulmon bo'lganlar edi deydi. Bu chaqda mu'min bo'lgan odamlardan boshqa insonlar xotirjamlikdan umidsizlandi va ularga sizlar ayollaringlar bilan birga xushal-xuram holda jannatga kiringlar deyildi. Ya'ni jannatda xushal-xuram yayranglar, baxt saodatdan bahramand bo'linglar deyildi. Bu oyatning tafsiri Rum surasida so'zlangan. Ularga oltin legenlarda taom qo'yildi. Ya'ni oltindan qo'yilgan taom qachillarida oltin jamlarda sharob tutiladi. Ya'ni cho'g'simi, tutquchimi yo'q. Oltin jamlarda sharob tutiladi. Jannatda ko'ngillar tortadigan, ko'zlar lazzatlanadigan narsalar bor. Ya'ni jannatda mazalik taom, esil xushpuroq, chiroyli manzaralar bor. Sizlar jannatda mangu qolasizlar. Ya'ni sizlar jannatdan chiqmaysizlar. Onunda yo'tkilishni xohlamaysizlar. Ondan keyin ularga hurmat qilish va yaxshilik qilish yuzidan mundaq deyiladi: Sizlar dunyoda qilgan yaxshi amallaringlar bilan varis bo'lgan jannat ana shudir. Ya'ni sizlarning yaxshi amalinglar Alloh taolaning rahmatiga erishishinglarga sabab bo'ldi. Hech kimni uning amali jannatga elib kirolmaydi, lekin u Alloh taolaning rahmati va fazli bilan jannatga kirdi. Faqat jannatdagi darajalarning farqli bo'lishi yaxshi amallarga qarata bo'ladi.
Cennetde nurgun türlük meyveler bar. Onundan yeysizler. Yani nimeni ihtiyar kılsanlar, nimeni xalısanlar, şunu yeysizler. Allah Taala cennetdeki taamni ve içimlikni tilg eliş bilen birge nimet ve xursellikning to'liq bo'lishi uchun uningdagi mevalarini bayon qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Günahkarlar, yani kuffarlar hakikaten do'zax azabida mangu qolg'uchilardir. Ulardan azab birdamma yenikiltilmaydi. Ular do'zaxda har qanday yaxshilikdan ümidsizlardir. Ularga biz zulm qilmadik va lekin ular o'zlari zulm qildi. Ular yani kuffarlar do'zaxga muvakkal farishtaga: "Ey Malik, Ey Malik, Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin" deb to'g'laydi. Malik, sizlar azobda cho'qim qolasizlar deydi. Biz sizlarga haqiqatan haq dinni keltirdik va lekin sizlarning ko'pchiliginglar haq dinni yomon ko'ruvchilardir. Ular Muhammad alayhissalomga suiqasd qilishda bir ishni qaror qilgan bo'lsa, biz Muhammad alayhissalomga yordam berishda bir ishni qaror qilamiz. Ular gumon qilamdiki, biz ularning sirlarini va fikrlashlarini anglamaymiz. Hargiz undaq emas. Uni anglab turibmiz. Bizning elchilarimiz, ya'ni farishtalarimiz ularning oldida ularning amallarini yozib turdi. Sura Zuhruf 74-oyatdan 80-oyatgacha to'g'risida. Bedbaxtlarning yomon oqibati to'g'risida. Allah Taala baxtli kishilarning ahvolini bayon qilish bilan birga uningga ulabla bedbaxtlarning holini bayon qilib mundaq deydi. Günahkarlar, yani kuffarlar haqiqatan do'zax azobida mangu qolg'uchilardir. Ulardan azob birdamma yenikilmaydi. Ularga biz zulm qilmadik va lekin ular o'zlari zulm qildi. Yani ularga dalil turg'izilgan payg'ambar avatilgandan keyin ular yomon amallari bilan o'zlari zulm qildi. Ular payg'ambarlarni inkor qildi. Alloh taolo g'asib bo'ldi. Shuning bilan ularga muvofiq jazo berildi. Parvardigoring bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Fussilat surasi 46-oyatning bir qismi. Ular, ya'ni kuffarlar, do'zaxga muvakkal farishtaga: "Ey Malik, Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin" deb to'g'laydi. Ya'ni ular do'zaxni boshqaruvchi farishtalarni chaqirdi. İmam Buxoriy Safvan ibn Ya'ladan uning dadasining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning munbar ustida bu oyatni o'qiganligini angladim. Ular, ya'ni kuffarlar, do'zaxga muvakkal farishtaga: "Ey Malik, Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin" deb to'g'laydi. Ya'ni bizning jonlarimizni olsin, biz tortayotgan azobdan rohatga chiqarsin deydi. Ular cho'qim xuddi Alloh taolaning ularning o'lib aram tepib qolmasligi uchun jonlari ilinmaydi. Ulardan azobma yenikiltilmaydi. Fatir surasi 36-oyatning bir qismi. Deganidek azob ichida qilaverdi. Alloh taolo bu vaqtda undaq degan: "Eng shaqiy odam o'z nasihatidan qochadi. U katta o'tqa, ya'ni do'zaxga kirdi. Ondan u o'tda o'lmaydi va undan yashamaydi." A'la surasi 11-oyatdan 13-oyatgacha. Ular o'limni so'ragan chaqda Malik ularga javob berib: "Sizlar azobda cho'qim qolasizlar" deydi. Ya'ni sizlarga do'zaxdan chiqish yo'q, undan yo'tkilish yo'q. Alloh taolo ularning badbaxt bo'lib qolganligi sababidan mundaq bayon qildi. Ularning haqqa muxolifatchilik qilganligi, haq bilan qarshilashganligi ularning badbaxt bo'lib qolganligining sababidir. Alloh taolo mundaq deydi: "Biz sizlarga haqiqatan haq dinni keltirdik. Ya'ni uni sizlarga ro'shan va ochiq bayon qildik. Va lekin sizlarning ko'pchiliginglar haq dinni yomon ko'ruvchilardir. Ya'ni lekin sizlarning tabiatinglar uni qabul qilmaydi. Uningga bo'ysunmaydi. Tabiatinglar faqat botilga bo'ysunadi. Uni ulug'laydi. Sizlarni haqdan to'sidi. Uni yomon ko'radi. Haq ahlini dushman tutadi. Sizlar o'zinglar malomat qilinglar. Pushaymon sizlarga foyda bermaydigan
bu vaqtda pushaymon qilinglar. Ular Muhammad alayhissalomga suiqasd qilishda bir ishni qaror qilgan bo'lsa, biz Muhammad alayhissalomga yordam berishda bir ishni qaror qilamiz. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida ular yomon suiqasd qildi, biz ularga taqobil turdik deganlik bo'ladi dedi. Alloh taolo bu vaqtda undaq degan. Ular Solihga qarshi suiqasd planladi. Ularning halok bo'lishini tezlatish uchun suiqasd uchun tuyuqsiz jazoladik. Naml surasi 50-oyat. Bu shuning uchundirki, mushriklar haq bilan qarshi turishni o'zlariga yo'l qilib olgan bo'lib, hiyla-mikr bilan aldamchilik qildi. Alloh taolo uningga taqobil turdi. Ularning hiyla-mikrning yomonligi o'zlariga qaytirdi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: ular gumon qilamdiki, biz ularning sirlarini va fikrlashlarini anglamaymiz. Ya'ni ular bizni ularning yo'shurun va oshkora so'zlarini anglamaydi deb o'ylaydi. Hargiz undaq emas. Uni anglab turamiz. Bizning elchilarimiz, ya'ni farishtalarimiz ularning oldida ularning amallarini yezib turdi. Ya'ni ularning nima ish qilib turganligini bilib turamiz. Farishtalar ham ularning cho'ng-kichik amallarining birini qo'ymay yezib turdi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar mehribon Allohning balasi bo'ladigan bo'lsa, men u balaga ibodat qiluvchilarning avvali bo'ladim degan. Osmonlarning va zaminning parvardigori, arshning parvardigori ularning so'zlaridan pokdir. Ularni, ya'ni Makka kuffarlarini gumrohlikda va nodonliklarida qo'yib bergan. Ular va'da qilgan kunga muloqot bo'lgan qadar botillariga cho'msin va dunyosi bilan o'ynasin. Allah osmondami ilahdir, zamindami ilahdir. Allah hikmat bilan ish qiluvchidir, hammani bilguchidir. Osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi narsalarning podshohligi ilkida bo'lgan zot kattadir. Qiyomat bo'lgan vaqti to'g'risida bilim haqiqatan yolg'iz Allohning dargohidadir. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ularning Allohni qo'yib cho'qingan narsalari shafaat qila olmaydi. Faqat haq bilan guvohlik bergan, ya'ni la ilaha illalloh degan tili bilan aytgan, dili bilan haqiqiy bilganlarla buningdan mustasno. Agar sen ularni kim xalq etganliklarini so'rsang, ular cho'qim Alloh deydi. Ular qandoqmi Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketadi. Alloh taolo Muhammad alayhissalomning parvardigori bular haqiqatan iymon etmaydigan qavmdir degan so'zini biladi. Sen ulardan yuz o'rgin, salom degin, ya'ni ularga beddua qilmagin, diniga da'vat qilmagin. Ular kelgusida kufrning oqibatini biladi. Sura Zuhruf 81-oyatdan 89-oyatgacha to'g'risida. Alloh taolaning balasi yo'qligining dalillari to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, agar mehribon Allohning balasi bo'ladigan bo'lsa, men u balaga ibodat qiluvchilarning avvali bo'ladim" degin. Ya'ni agar shundoq bo'lib qolsa, men shuningga binoan u balaga albatta ibodat qilgan bo'ladim. Chunki men uning bandalaridan biridirman. Meni buyurgan jimi ishda uningga itoat qiluvchiman. Men uningga ibodat qilishda cho'ngchilik qilmayman va ibodatdan bosh tortmayman. Agar Alloh taolaning balasi bo'lgan bo'lsa, men albatta u balaga yo'g'onchilik qilmasdan, bosh tortmasdan albatta ibodat qilgan bo'ladim. Lekin bu Alloh taolaning zotiga to'g'ri emasdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: agar Alloh taolo bala tutishni xohlasa edi, albatta maxluqot ichida xolig'ini ixtiyor qiladi. Alloh taolo bal tutishdan pokdir. U g'olib bir Allohdir. Zumar surasi 4-oyat. Osmonlarning va zaminning parvardigori, arshning parvardigori ularning so'zlaridan pokdir. Ya'ni shaylarni yaratquchi Alloh taolo o'ziga bal tutishdan pokdir. Ulug'dir, yuksakdir. Alloh taolo haqiqatan yolg'iz bir ilohdir. Hamma uningga muhtojdir. Uning hech o'xshashi, tengdoshi yo'qdir. Alloh taolo bir hargiz bal tutmaydi. Ularni yana Makka kuffarlarini gumrohliklarida va nodonliklarida qo'yib bergan. Ular va'da qilgan kunga muloqot bo'lgan qadar botillariga cho'msin va dunyosi bilan o'ynasin. Ya'ni
Ular nadonlikqa va gumrohlikqa cho'msin. Ularga va'da qilingan kun qiyomat kunidir. Ular shu kunda boradigan joyining va oqibatining qanday bo'lganligini biladi. Parvardigorning yolg'iz ekanligining bayoni to'g'risida. Allah osmondami ilohdir, zimindami ilohdir. Ya'ni u osmonlardagi jimi mahluqotning va zimindagi jimi mahluqotning ilohidir. Allah Taala osmon va zimin ahli ibodat qiladi. Ularning hammasi Allah Taalaga bosh egguchidir. Ular o'zlarini Allah Taalaning oldida to'limi to'yin tutadi. Allah hikmat bilan ish qiluvchidir, hammani bilguchidir. Allah Taala bu vaqtda undaq degan: osmonlarda va zaminda ibodat qilinishga tegishli Allah ana shudir. O sizlarning yoshirin va oshkor ishonlarni, yaxshi-yomon qilmishinglarni bilib turadi. An'am surasi 3-oyat. Ya'ni osmonlar va zaminda ibodat qilinadigan ilah ana shu Allah Taaladir. Osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi narsalarning podshohligi ilki bo'lgan zot kattadir. Ya'ni Allah Taala osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni yaratquchidir. Ularning podshohidir. Ularni xohlagancha idora qiluvchidir. Allah Taala hech to'sqinlik qiluvchi bo'lmaydi. Allah Taalaga hech to'sqinlik qiluvchi bo'lmaydi. Allah Taala bol tutishdan pokdir, buyukdir. Ya'ni Allah Taalaga ayblardan, nuqsonlardan pok bo'lish mujassamlashgandir. Chunki u yuksak parvardigordir. Shaylarning buyuk podshohidir. Biror ishni buzish yoki puxta qilish jihatda ishlarni ochquchi Allah Taolaning qo'lidadir. Qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risida bilim haqiqatan yolg'iz Allohning dargohidadir. Ya'ni uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqaradi. A'rof surasi 187-oyatning bir qismi. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan Allah Taala har odamga uning amaliga qarata yaxshilik bo'lsa mukofot, yomonlik bo'lsa jazo berdi. Butlarning shafaat qilish huquqi bo'lmaydiganligi to'g'risida. Ularning Allohni qo'yib cho'qingan narsalari shafaat qilolmaydi. Ya'ni ularning Allah Taolani qo'yib cho'qingan butlari ularga shafaat qilishga qodir bo'lmaydi. Faqat haq bilan guvohlik bergan, ya'ni la ilaha illalloh degan til bilan aytganni dili bilan haqiqiy bilganlar bundan mustasno. Ya'ni kimki aqlonlik bilan haqni bilib, haq bilan guvohlik bersa, Allah Taolaning dargohida Allah Taala uningga shafaat qilishga izn bergandan keyin uning shafaati manfaat qiladi. Mushriklarning mahluqotlarni yolg'iz Allah Taolaning yaratganligini e'tirof qilganligi to'g'risida. Agar sen ularni kim xalq etganliklarini so'rasang, ular cho'qim Allah deydi. Ular qandoqmi Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketadi. Ya'ni agar sen Allah Taolaga shirik keltirgan, Allah Taolaga boshqa narsalarni qo'shib ibodat qilgan ana shu mushriklardan ularni kim xalq etganligini so'rasang, ular cho'qim Allah deydi. Ya'ni ular jami narsalarni yaratishda hech kimni shirik qilmagan. Yolg'iz Allah Taolaning yaratganligini e'tirof qiladi. Shundoq turuqliq ular Allah Taolaga boshqa narsani, ya'ni hech narsaga ega bo'la olmaydigan, hech narsaga qodir emas butlarni qo'shib ibodat qiladi. Ular bu vaqtda nihoyatmi jahil, dot va aqli yo'q hamoqatlardir. Shuning uchun Allah Taala mundaq deydi: ular qandoqmi Allohga ibodat qilishdan butlar ibodat qilishga burilib ketadi. Payg'ambar alayhissalomning Allah Taolaga shikoyat qilganligi to'g'risida. Allah Taala Muhammad alayhissalomning: ey Parvardigori, bular haqiqatan iymon etmaydigan qavmdir degan so'zini biladi. Ya'ni Muhammad alayhissalom Parvardigoriga qavmi to'g'riliq shikoyat qilib, ularning o'zining payg'ambarligini inkor qilganligi haqida mundaq deydi: ey Parvardigorim, bular haqiqatan iymon etmaydigan qavmdir. Allah Taala yana bir oyatda bu haqda mundaq xabar qilgan. Payg'ambar aytdi: ey Parvardigorim, shubhisizki mening qavmim bu Qur'onni tashlandiq qilib qo'ydi. Furqon surasi 30-oyat.
Bizning yuqoridagi oyatga tafsir qilgan so'zimiz Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Mujahid va Qatada qatorliqlarning so'zidir. Ibn Jarirmo o oyatni buningga asoslanib tafsir qildi. Alloh taolaning Muhammad alayhissalomning ey Parvardigorim, bular haqiqatan iymon etmaydigan qavmdir degan so'zini va o so'zining orasiga kirgizishni xohladi. Qatada mundaq deydi: bu payg'ambarlar Muhammad alayhissalomning so'zidir. O Parvardigorga qavm haqida shikoyat qilyotdi. Sizlar ulardan sen ulardan yuz o'rgin. Ya'ni mushriklardan yuz o'rgin. Salom degin. Ya'ni ularga beddua mo qilmagin. Dinga da'vat mo qilmagin. Ya'ni ularning san qilgan yomon so'zlariga o'xshash yomon so'zlar bilan ularga javob qaytarmagin. Ularga yumshoq bo'l. Ularning so'z harakatidan yuz o'rgin. Ular kelgusida kufrning oqibatini biladi. Bu oyat Alloh taolo tarafidan ularga berilgan tahdiddir. Shuning uchun Alloh taolo ularni qutuldig'ili bo'lmaydigan qattiq azobga giribtor qildi. Dinini, so'zini, ya'ni la ilaha illallohni ustunlik erishtirdi. Shuningdek, keyin jihadni, urushda chidamli bo'lishni yo'l qo'ydi. Kishilar Alloh taolaning diniga top-top bo'lib kirdi. Islom dini dunyoning har qaysi joylariga tarqaldi. Alloh taolaga shukrlar bo'lsin. Shuning bilan Zuhruf surasining tafsiri tugdi. Sura Duxon Makka nazil bo'lgan 59 oyat. Duxon surasining fazilati to'g'risida İmam Bazzar Abu Tufayl Amir ibn Vasiladin Zayd ibn Harisaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom ibn Zaydqa ibn Sayyad jinlar yetkizgan narsani so'zlaydigan polchi. İbn Sayyidqa men haqiqatan ko'nglimda bir narsani yo'shirdim. U nima dedi? Payg'ambar alayhissalom uningdan Duxon surasini yo'shirgan edi. İbn Sayyad o Duh dedi. Yani Duxon demekçi. Payg'ambar alayhissalom sana la'nat. Allah nimani xohlasa shu bo'ladi. Ondan yo'liga ravon bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Hamim. Ro'shan Qur'on bilan qasam qilaman. Biz Qur'onni haqiqatan muborak kechida, ya'ni Shabi Qadr kechasida nazil qildik. Biz haqiqatan insonlarni Qur'on bilan ogohlantiruvchi bo'ldik. U kechida har bir hikmatlik, ya'ni hikmatning taqozosi bo'yicha qilingan ish, ya'ni bandalarning rizqi, ajli va boshqa ahvoli ayriladi. Shu kechida taqdir qilingan ishlarning hammasi bizning dargohimizdan bo'lgan ishdir. Biz haqiqatan insonlarga payg'ambarlarni avatguchi bo'ldik. Shu Parvardigorning rahmatidandir. U haqiqatan bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ahvolini bilib turg'uchidir. Agar sizlar haqiqiy ishonguchi bo'lsanglar, u osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi narsalarning Parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. U o'likni tiriltira oladi, tirikning jinini ola oladi. O sizlarning Parvardigoringlardir. Ilgirki ota-bobonglarning Parvardigoridir. Sura Duxon 1-oyatdan 8-oyatga to'g'risida. Qur'onning Shabi Qadr kechasi nazil bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo Qur'on Karimni muborak kecha Shabi Qadr kechasida nazil qilganligini xabar qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz Qur'onni haqiqatan Shabi Qadrda nazil qildik. Qadr surasi 1-oyat. Ya'ni Qur'on Ramazon oyida nazil bo'lgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ramazon oyida Qur'on nazil bo'lishga boshladi. Baqara surasi 185-oyatning bir qismi. Bu vaqtda Baqara surasida nurg'un hadislarni bayon qilgan edik. Shunga uni bu yerda qayta takrorlamaymiz. Biz haqiqatan insonlarni Qur'on bilan ogohlantiruvchi bo'ldik. Ya'ni Alloh taolaning dalil pakitlarining bandalarining ustiga turg'izilishi uchun insonlarga shariat hukmida nimaning foydali va nimaning ziyonli ekanligini bildiruvchi bo'ldik. O kechada har bir hikmatlik, ya'ni hikmatning taqozosi bo'yicha qilingan ish, ya'ni bandalarning rizqi,
əcəli və başqa əhvali ayrıldı. Yəni Şəbi Qədr keçisində Ləvh-i Məhfuzdan bəndələrinin rızıqları, əcəlləri və başqa əhvali qatarlıq almashtırılmaydigan, özgərtilməydigan bir yillik puxta iş ayrılıb küçükçi pəristlərə tapşırıldı. İbn Ömər, Mücahid, Əbu Malik, Zəkhak və sələf ulamalaridan bir qancha kişinin bu ayət haqqında müşündaq deganligi rivoyat qilingan. Şu Allah Taala mundaq deydi. O gecədə bolğan, vahiy qilingan, şu gecədə təqdir qilingan işlərinin hamısı bizim dərgahimizdən, yəni Allah'ın əmri, izni və biliş içində bolğan işdir. Biz həqiqətən insanlarga Allah'ın roşan ayetlerini tilavet qılıb berdigan peyğəmbərlərini əvətküçü bolduq. Çünki onların şu vaqtda peyğəmbərlərə qattiq ehtiyacı var idi. Şunu Allah mundaq deydi. Şu Pərverdigarının rəhmətidəndir. O həqiqətən bəndələrinin sözlərini anlab turğucudur, əhvalını bilib turğucudur. Əgər sizlər həqiqi işənigücü bolsanlar, Qur'an'da nazil qılğıcı zat asmanlarının, ziminin və onların arasındakı nərslərinin pərverdigarıdır. Yəni onların yaratqıcısı və baş padişahıdır. Onundan başqa heç ilah yoxdur. O ölükni tirildirəliydi, teriknin cenini alalaydı. O sizlərinin pərverdigarınlardır. İlgirki ata-babalarının pərverdigarıdır. Bu ayətin məzmunu Allah Taala'nın tövəndəki ayətinin məzmununa oxşaydı. Ey Muhammed, etqin ki, ey insanlar, mən həqiqətən sizlərinin həmmanlarga Allah tərəfindən əvətilgən elçimən. Asmanların və ziminin padişahlığı Allah'a xasdır. Ondan başqa heç ilah yoxdur. Allah tirildirdi və öldürdü. A'raf suresi 158. ayetinin bir qismi. Bismillahirrahmanirrahim. Bundaq emas, yəni ular həqiqi işenigücü emas, bəlkə ular qiyamətdən şəkti olub haqni istihza qılıb oynaydı. Ey Muhammed, sen asman, həmmə adam uçuq gördüğün tütünni keltirdiğin kündə onlarga bolduğun azabını kütkin. O tütün kişilerini urvalıdı. Bu qattiq azabdır. Ular Pərverdigarimiz bizden azabını kötürüb etken, biz həqiqətən iman keltiruvchilərdirmiz deydi. Azab kötürülüb ketkende ular qandaqmı ibret alsın? Halbuki ularga roşan peygamber keldi. Şundaq turuqluq ular iman etmedi. Andan ular onundan yüz öyredi ve onu öğütülgen, yani Kur'an'ı kişilerden öğrengendir, mecnundur dedi. Biz həqiqətən azabını sizlərdən azğan vaxt götürübütümüz. Andan sizlər həqiqətən ilgirki kafirlik aldanlarga qaytıb alsızlar. Onlarını qattiq tutqan günümüzdə çoxum cəzalayımız. Sürə Duhan 9. ayətdən 16. ayətkiz doğrusudur. Asman tütün keltirdiğin kündün müşriklərini qorxutuş doğrusudur. Allah Taala mundaq deydi. Belkim o müşriklər qiyamətin şəkti olub haqni istihza qılıb oynaydı. Yəni onlarga həqiqi işençlik haq keldi. Halbuki onlar onundan şəkləndi, gumanlandı, ona işenməydi. Allah Taala onlarını qorxutub və təhdid silib mundaq deydi. Ey Muhammed, sen asman, həmmə adam uçuq gördüğün tütünni keltirdiğin kündə onlarga bolduğun azabını kütkin. Məsruhdan rivayet qılındı ki, o bu ayet haqqında mundaq degan. Biz Kufa məscidiga ikindi darvazlarının biridən kirsək, bir adam olturğanlarga asman həmmə adam uçuq gördüğün tütünni keltirdiğin kündə degan ayetdiki tütünnin nimişkenlikini bilemsizlər. O tütün qiyamet günü kelidi. Munafiqlarning quloqlarini gaz, gözlerini kor qiladi. Müminlərni zukam tekkende qilib qo'ydi degan so'zlarni qilayotgan ekan. Andan biz İbn Mas'ud radhiyallohu anhuning yana kelib, onunğa biz anlagan yuqorqi so'zlarni deb berdik. O yenicha yetib ekan. Bu gapni anlab yotgan yerdan chachirib turib o'ltirdi da mundaq dedi. Allah Taala payg'ambarlar Muhammad alayhissalomga mundaq degan. Aytqinki
Allah tarafidan kelgan vahiyni tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Men Qur'onni iftiro qiluvchilardan, ya'ni yolg'ondan to'g'uvchilardan emasman. Sad surasi 86-oyat. Biror odamning o'z bilmaydigan narsani Alloh taolo bilguchidir deyishi haqiqatan ilm egasi bo'lganlikning jumlasidandir. O ahvolni sizlarga men so'zlab beray. Quraysh ahli haqiqatan islomni qabul qilishni orqaga surib, payg'ambar alayhissalomga osiylik qilgan chaqda payg'ambar alayhissalom ularga beddua qilib, Yusuf alayhissalomning yillariga o'xshash qahatchilik yillarini tilagan edi. Shuning bilan ularga qahatchilik va ocharchilik ofati kelib, ular ochlikdan so'ngak va o'liklarni yeyishga boshladi. Ular osmonga qaraydi. Açlıktan ko'zlari xiralashib, osmonda faqat tutunni ko'radi. Yana bir rivoyatda bir odam osmon qarasa açlıktan ko'zlari xiralashib, o'z bilan osmon oraliqidagi bo'shliqda tutunga o'xshash narsalarni ko'radi deyilgan. Ey Muhammad, sen osmon hamma odam ochiq ko'rinadigan tutunni keltiradigan kunda ularga bo'lgan azobni kutgan. O tutun kishilarni o'rib oladi, bu qattiq azobdir. Sahabalar payg'ambar alayhissalomning yeniga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, Alloh taoladan Muzar qabilasiga suv talab qilgan, ular qurg'oqchilikdan halok bo'lgan turdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga suv talab qildi. Ular suv bilan ta'minlandi. Ondan biz haqiqatan azobni sizlardan ozgina vaqt ko'tarib o'tamiz. Ondan sizlar haqiqatan ilgirki kafirlik holatinglarga qaytib olasizlar degan oyat nozil bo'ldi. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan azob ulardan qiyomat kuni ko'tarib o'tilamdi dedi. Ya'ni hiliq odamga ta'na qilib shunday degan. Ularga ma'murchilik bo'lgandan keyin ular ilgirki kafirlik holatiga yenib oladi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Ularni qattiq tutgan kunimizda cho'qim jazolaymiz. Ya'ni ular Badr urushida jazolandi. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu qiyomat alomatlaridan haqiqatan osmonlarning tutunda ko'rinishi, Rumluqlarning g'alaba qilishi, oyning yerilishi, qattiq tutish, ya'ni Badr urushi va ularning Badr urushida jazolanishi qatorliq 5 ish o'tdi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Imom Ahmad, Tirmizi, Nasa'iy, Ibn Jarir va Ibn Abu Hatim qatorliqlar rivoyat qilgan. İbn Mas'ud radhiyallohu anhuning bu oyatni osmonning tutun ko'rinadigan kuni o'tib ketdi deb tafsir qilganligiga salaf ulamolaridan Mujahid, Abu Aliya, Ibrohim Naxai, Zakhok va Atiya Avfi qatorliq bir jamoa kishilar qo'shilgan. Ibn Jarir uni to'g'ri deb tanlagan. İmam Muslim Abu Surayhadan Uzayfa ibn Usayd G'ifari radhiyallohu anhuning undaq deganligini rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom uyning penjarasidan qarab turadi. Biz qiyomat to'g'riliq munozara qilyotdik. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Sizlar 10 alomatni ko'rmaycha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Ular bo'lsa kunning g'arbdan chiqishi, osmonning tutun keltirishi, g'alta hayvonning chiqishi, Yajuj Majujning chiqishi, Maryam o'g'li Isoning tushishi, Dajjalning chiqishi, bir qitimliqi sharqda, yana bir qitimliq g'arbda, yana biri Arab yarim orolida bo'lgan 3 qitimliq yer yutish hodisi va Adan shahrida bir o't chiqib, insonlar nerede qo'nsa, nerede tushlik istirohat uchun uxlasa, shu yerda to'xtab, ularni haydab bir maydonga to'plashi qatorliqlardan iboratdir." Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning Ibn Saydqa "Men haqiqatan ko'nglimda sendan bir narsani yoshirdim" deganda Ibn Sayyadning uduh deganligini, ondan payg'ambar alayhissalomning "Sana la'nat, sen menga berilgan o'lchamdan hargiz eshib ketolmaysan" deganlikni rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom aslida uningdan "Ey Muhammad, sen osmon hamma odam uchun ko'riladigan tutunni keltiradigan kunda ularga bo'lgan azobni kutgan" degan oyatni yoshirgan edi. Bu oyatda payg'ambar alayhissalomning ularga bo'lgan azobni kutguchi va kuzatguchi ekanligini uqtiradigan bir ma'no bor. Ibn Sayyad bo'lsa jinlarning til orqali kahinlarning usuli bo'yicha ba'zi ishlarni biladi. Kahinlar bo'lsa so'z iborasini uzib so'zlaydi. Shunga Ibn Sayyad duxan deyilmay, dux deb to'xtab qolgan edi.
Shu chaqda payg'ambar alayhissalom uning hiylasini va u so'zining shayton tarafidan ekanligini bilib olgan. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom uningga "Sana la'nat, sana berilgan o'lchamdan hargiz ishib ketolmaysan" degan. Nurg'unlagan hadislarga asoslanganda osmonlarning tutun keltirishi kutib turilgan qiyomatning alomatlari hisoblandi. Qur'onning oshkora ma'nosimi shuni ta'kidlaydi. Ey Muhammad, sen osmon hamma odam ochiq ko'radigan tutunni keltiradigan kunda ularga bo'ladigan azobni kutgin. İbn Mas'ud radhiyallohu anhuning tafsiri bo'yicha aytganda, osmonning tutunda ko'rinishi faqat Quraysh ahlining ko'zlari ochliq va qahatchilikning qattiqligi sababidan qorong'ilashib, xiralashib, osmonning ularga tutun holatida ko'rinishidan iboratdir. Allah Taalaning o tutun kishilarni urib oladi degan oyatimi, o tutun insonlarning hammasini butunlay urib oladi degan oyatlik bo'ladi. Agar o tutun mangu O tutun Mekke müşrikleriga xas qilingan tutun bo'lgan. O tutun kishilarni urib oladi deyilgan bo'ladi. Bu qattiq azobdir. Bu so'z ularga taptana va malomat qilish yusidan aytiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "O kunda ular dozoqqa qattiq ishtiriladi. Ularga mana bu sizlar yolg'on chiqargan dozoqdir" deyiladi. Fajr surasi 13-14-oyatlar. Yoki bu so'zni dozoqdagilar bir-biriga aytadi. Kafirlar Allohning azobini oshkora ko'rgan chaqda Allohning o'zlaridan azobni ko'tarib o'tishini so'rab, ular Parvardigorimiz bizdan azobni ko'tarib o'tgan. Biz haqiqatan iymon keltiruvchilarimiz deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Agar ularni dozoq ustida to'xtatilgan chaqda ko'rsang, dahshatli bir holni ko'ratding. Ular kashki dunyo qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydik va mu'minlardan bo'ladik" deydi. An'am surasi 47-oyat. Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kuffarlarni azab keldigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgin. Bu kunda zolimlar Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergan, ya'ni dunyo qaytargin, da'vatingni qabul qilayli, payg'ambarlarga ergashayli deydi. Ularga sizlar ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyiladi. İbrahim surasi 44-oyat. Azab ko'tarilib ketganda ular qandoq ibrat olsin? Halbuki ularga ro'shan payg'ambar keldi. Shundaq turuqliq ular iymon etmadi. Ondan ular onundan yüz o'ridi va u o'gitilgan, ya'ni Qur'onni kishilardan o'rgangandir, majnundir dedi. Ya'ni ular qandoq ibrat olsin? Biz ularga payg'ambarligi ogohlantiruvchi ekanligi ro'shan bo'lgan bir payg'ambarni avatdik. Shundaq turuqliq ular onundan yüz o'ridi. Onunga iymon etmadi, balki uni inkor qildi. Ular texe u o'gitilgan, ya'ni Qur'onni kishilardan o'rgangandir, majnundir dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Shu kunda inson, ya'ni kafir, dunyolik qilmishlarini eslaydi. Bu chaqda eslagandan uningga nima foydasi bo'lsin?" Fajr surasi 23-oyatning bir qismi. Agar sen ayni vaqtda ularning qo'rqib qochadigan yer topolmayotganligini, dozoqqa ilib berilish uchun mashargohga yaqin joyda tutilayotganligini ko'rsang, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Ular azobni ko'rganda iymon etdik deydi. Ular qandoqmi yiroq joydan iymonni qo'lga keltira oladi? Ular ilgari uni, ya'ni payg'ambarni inkor qilgan edi. Ular g'ayb ishlari ustida yiroq joydan qarsak so'zlaydi. Ular bilan ularning orzu qilgan narsalari, ya'ni iymon etish va jannatga kirish orasida to'solg'i paydo qilindi. Ular ilgari ularga o'xshashlarga qilgandek qilindi. Chunki ular hozir iymon keltirgan narsalar ustida dunyodagi chaqlarida cho'nqir shakti edi. Sabah surasi 51-oyatdan 54-oyatgacha. Biz haqiqatan azobni sizlardan ozg'in vaqt ko'tarib o'tamiz. Ondan sizlar haqiqatan ilgirki kafirlik holatinglarga qaytib olasizlar. Bu oyatning ma'nosi: agar biz sizlardan azobni ko'tarib olsak, sizlarni dunyo yurtiga qaytarsak, sizlar ilgirkideklar kafirlik qildigan, haqni inkor qildigan holatinglarga cho'qim yenib olasizlar degandan iboratdir.
Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Agar ular, ya'ni mushriklarga rahim qilsak, ularga kelgan kulfatni ko'tarib etsak, cho'qim gumrohliklarida davomli tangriqab yurishadi. Mü'minun surasi 75-oyat. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubsizki ular iymon etdiq degan va'dasida yolg'onchilardir. An'am surasi 28-oyatning bir qismi. Qattiq tutish degan so'zning tafsiri to'g'risida. Ularni qattiq tutgan kunimizda cho'qim jazolaymiz. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu qattiq tutishni Badr urushi deb tafsir qildi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning bu tafsiriga Mujahid, Abu Aliya, Ibrahim Naxai, Zakhaq va Atiya Avfi qatorliqlar qo'shilgan. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu maningmi shundoq tafsir qilganligini rivoyat qilgan. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning shundoq tafsir qilganligi bayon qilingan. Bu qarash ehtimolga yaqindir. Biroq oyatning oshkor ma'nosi, garchi Badr kuni Alloh taolo kofirlarni qattiq tutgan kun bo'lsa-mu, lekin u qiyomat kun ekanligidan derak berib turdi. Ibn Jarir Ikramadin Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu qattiq tutilgan kun Badr urushi bo'lgan kun deydi. Men bo'lsam uni qiyomat kunidir deb qarayman. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan ilgari biz haqiqatan Firavunning qavmini sinadik. Ularga isil bir payg'ambar keldi. Musa ularga aytdi: "Bana Allah'ın bendelerini, yani Bani İsrailni topshirib beringlar. Men sizlarga haqiqatan ishonchli payg'ambar. Allah'a takabburlik qilmanglar. Men sizlarga haqiqatan ro'shan mo'jizalar bilan keldim. Men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlarga sig'inib, sizlarning meni o'ltirishinglardan panoh tilayman. Agar menga iymon keltirmasanglar, meni o'z holimga qo'yib o'tinglar." Musa Parvardigoriga bular gunohkor qavmdir deb duo qildi. Allah aytdi: "Mening bandalarimni kechida elib chiqib ketgan. Sizlar haqiqatan qo'g'linisizlar. Dengizni tep-tinchini sen o'tib bo'lgandan keyin quruq holati bo'yicha qo'ygin. Ular haqiqatan g'arq qilinguchi qo'shindir. Ular g'arq bo'lib, nurg'un bog'larni, buloqlarni, ziroatlarni, chiroyli joylarni qoldirdi. Ular bahramon bo'layotgan ne'matlarni qoldirdi. Shundoq qilib ularni boshqalarga, ya'ni Bani Isroilga miros qilib berdik. Ularga osmonmo, zaminmo yig'ilmadi. Ularga muhlatmo berilmadi. Shak shubsizki biz Isroil avlodini xor qiluvchi azobdan, Fir'avn azobidan qutqizdik. Fir'avn haqiqatan mutakabbir edi, haddidan oshquchilardan edi. Ularni, ya'ni ularning ayni zamanda mushundaq sharafga loyiq ekanligini bilib turib, o'z zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildik. Ularga, ya'ni tafakkur qiluvchilarga ro'shan sinoq bor, nurg'un mo'jizalarni ato qildik. Sura Duxon 17-oyatdan 33-oyatgacha to'g'risida. Musa bilan Fir'avnning qissasi va Isroil avlodining qutuldirilinishi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Biz haqiqatan ana shu mushriklardan ilgari Fir'avnning qavmini sinadik. Ular Misrlik qibtiylar edi. Ularga isil bir payg'ambar keldi." Ya'ni Musa alayhissalom Musa ularga aytdi: "Bana Allah'ın bendelerini, yani Bani İsrailni topshirib beringlar." Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: "İsrail avlodini qo'yib etgan, biz bilan ketsin. Ularni qiynamagin. Sana biz haqiqatan Parvardigoringning mo'jizasini elib keldik." To'g'ri yo'lga ergashgan odam Allohning azobidan aman qoladi. Taha surasi 47-oyatning bir qismi. Men sizlarga haqiqatan ishonchli payg'ambar, ya'ni men sizlarga tabliğ qilgan narsada ishonchliman. Allohga takabburlik qilmanglar, ya'ni Alloh taolaning oyatlariga ergashish, pokitga bo'ysunish va dalil isbotlarga ishonishda takabburlik qilmanglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Shubsizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar har holda jahannamga kiradi." G'ofir surasi 60-oyatning bir qismi. Men sizlarga haqiqatan ro'shan mo'jiza bilan keldim. Bu ro'shan mo'jiza ochiq oshkora va keskin dalil paketlardan iboratdir.
Men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlarga sig'inib, ya'ni meni va sizlarni yaratgan Alloh taologa sig'inib, sizlarning meni o'ltirishinglardan panoh tilayman. Bu oyatni Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Abu Salih menga til ahonat qilishinglardan panoh tilayman deb tafsir qilgan. Qatada menga so'z yoki harakat orqali yomonlik yetkazishinglardan panoh tilayman deb tafsir qildi. Agar menga iymon keltirmasanglar, meni o'z holimga qo'yutinglar. Ya'ni menga ziyonkashlik qilmanglar. Alloh taolo aramizda hukm chiqarg'icha men bilan sizlarning oranglardagi ishni o'z maylicha qildiringlar. Musa alayhissalom ularning orasida shuncha uzun turgan va u jarayonda ularga Alloh taolaning butun dalil paketlarini qo'ygan bo'lsa-mu, ular u dalillarni anglagandan va ko'rgandan keyin kufrda va haq bilan qarshilashishda texmi ching turganligi uchun Musa alayhissalom ularga beddua qildi. Uning duosi ijobat bo'ldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Musa aytdi: "Ey Parvardigorimiz, kishilarni yo'lingdan ozdirish uchun, ey Parvardigorimiz, Firavunga va uning qavmining cho'nglariga hayoti dunyoda zinnat buyumlarini, turli mol-mulklarni berding. Parvardigorimiz ularning mol-mulklarini yo'q qilgin. Ularning dillarini qattiq qilgin. Shuning bilan ular iymon etmay qattiq azobni ko'rsin." Alloh aytdi: "Ikkinglarning duosi ijobat qilindi. Da'vatinglarni davomlashtiringlar. Nadonlarning yo'liga ergashmanglar." Yunus surasi 88-89 oyatlar. Musa Parvardigoriga bular gunohkor qavmdir deb duo qildi. Shu chog'da Alloh taolo Musani Firavunning buyruqisiz Firavunga maslahatmi salmasdan, uningdan ruxsatmi so'ramasdan Bani Isroil avlodini boshlab ularning orasidan chiqib ketishga buyurdi. Şoň Allah taala mundaq deydi: "Allah aytdi: Mening bandalarimni kechida elib chiqib ketgin. Sizlar haqiqatan qo'g'linisizlar." Allah taala bu vaqtda mundaq degan: "Biz shak shubisiz Musaga vahiy qildikki, sen mening bandalarimni kechida Misrdan elib chiqib ket. Sen Hasanni dengizga urib, ularga bir quruq yo'l ochib bergin. Firavunning arqonidan qo'llab yetib olishidan qo'rqmagin. Dengizda g'arq bo'lib ketishdanmi qo'rqmagin." Taha surasi 77-oyat. Dengiz tep-tinch, ya'ni sen o'tib bo'lgandan keyin quruq holda bo'yicha qo'ygan. Ular haqiqatan g'arq qilinmoqchi qo'shindir. Alloh taolo mundaq Allah taolaning mundaq deyishi Musa alayhissalomning Isroil avlodi dengizdan o'tib bo'lgandan keyin dengizning asl holatiga qaytib Firavun bilan o'zlarining orasida to'solg'i bo'lishi. Bunun bilan Firavunning o'zlariga yetib olmaslik uchun otasi bilan dengizga urmoqchi bo'lganligi sababidandir. Shunga Alloh taolo Musa alayhissalomni dengizga urmay, dengizni ular o'tib bo'lgan quruq yo'l holatida qo'yishni buyurdi. Ham uningga Firavun va uning qo'shonining dengizda g'arq qilinmoqchi qo'shin ekanligidan xush bishorat berdi. Hamda uningga ularning qo'g'lab yetishishidan qo'rqmaslikni va dengizda g'arq bo'lib ketishdan qo'rqmaslikni aytdi. Mujohid tep-tinch degan so'zni dengizni quruq yo'l holatida qo'ygan, uni burun holatiga qaytishga buyurmagan. Uni tep-tinch qo'yganida toki ularning hammasi dengizga kirganda, ondan u o'z holatiga qaytsin deganlikdir dedi. Ikrama Rabi ibn Anas radhiyallohu anhu, Zakhaq Qatada ibn Zayd, Kab Ahbar, Sammak ibn Harb va bir qancha kishimi bu oyatni mushunga o'xshash tafsir qildi. Ular g'arq bo'lib nurg'un bog'larni, buloqlarni, ziroatlarni, ya'ni o'stanglarni, quduqlarni, chiroyli joylarni, ya'ni ajoyib yeshil turalg'i joylarni, go'zal makonni qoldirdi. Ular bahramand bo'layotgan ne'matlarni qoldirdi. Ya'ni ular huzurlanayotgan bayashat turmushni qoldirib ketdi. Ular burun ko'ngillar tartganni yeydi, ko'ngillar tartgan kiyimlarni kiydi. Ular nurg'un pul molga, obro'ga ega edi va yurtlarga hukmronlik qiladi. Bu narsalarning hammasi ulardan bir ataganda butunlay tartib olindi. Ular dunyodan ayrilib jahannamga yo'l oldi. O nimligan yomon joy. Shunday qilib ularni boshqalarga, ya'ni Bani Isroilga maraz qilib berdik. Ularga osmonmi, zaminmi yig'lamadi.
ya'ni ularning osmon darvozalariga o'rlugidek yaxshi amallari bo'lmaganligi uchun osmon ularni yo'qotib qo'yganligiga yig'lamadi. Ularning ziminda Alloh taologa ibodat qilgan biror parcha yerimi bo'lmaganlikdan ziminmi ularni yo'qotib qo'yganiga yig'lamadi. Ular kafir bo'lganligi, gunoh bilan shug'ullanganliklari, sarkashlik qilganliklari va haq bilan qarshilashganligi uchun ularga hech bir muhlat berilmasdan, kechiktirilmasdan jazolanishga tegishli bo'ldi. İbn Jarir Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yoniga kelib, "Ey Ibn Abbas, Alloh taolaning ularga osanmi, ziminmi, ularga osmonmi, ziminmi yig'lamadi, ularga muhlatmi berilmadi" degan oyatining ma'nosini men bayon qilib bergan bo'lsang, osmon bilan zimin bir odam uchun yig'lamdi dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhu ha yig'laydi. Har bir odamning osmonda darvozi bo'ladi. U darvozasidan uning rizqi tushib turdi. Amallari bu darvozadan yuqoriga o'rilib turdi. Agar mu'min odam o'lsa, uning osmondagi amali o'rilib turadigan, rizqi tushib turadigan darvozasi itilib qoladi. Shuning bilan osmon uni yo'qotib qo'yganligi uchun uningga hasrat chekib yig'laydi. Zimindagi u namoz o'qiydigan, Alloh taolani yod etib turadigan joyma uni yo'qotib qo'yganligi uchun uning hasrat chekib yig'laydi. Shak shubsizki Firavunning qavmining ziminda qilgan hech bir yaxshi ish yo'q edi. Ulardan Alloh taolo o'rlaydigan hech bir yaxshilik yo'q edi. Shuning ularga osmonmi, ziminmi yig'lamadi dedi. Avfimo Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki biz İsrail avlodini xor qilg'uchi azobdan, Fir'avn azobidan qutqizdik. Fir'avn haqiqatan mutakabbir edi, haddidan oshquchilardan edi. Alloh taolo bu oyatlarda ularga qilgan o'sha yaxshilikni tilga ilib o'tdi. Chunki u ularni Fir'avnning ahonatidan, xorlashidan, ularni boshqarib jafoliq emgaklarga selishdan qutqizdi. Fir'avn haqiqatan mutakabbir, zolim va haddidan oshquchi edi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Şübhəsizki Firavun Misr zaminida zo'migarlikda haddidan oshdi. Qasas surasi 4-oyatning bir qismi. Ular hakavorlik qilib iymondan bosh tortdi. Ular takabbur qavm edi. Mü'minun surasi 46-oyatning bir qismi. Ya'ni Firavun haddidan oshquchilardan edi. U hamma ishda haddidan oshatdi va u aqllardan emas edi. Ularni, ya'ni ularning ayni zamanda mushundaq sharafga loyiq ekanligini bilib turib, o'z zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildik. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Ular o'z zamonidagi kishilar orasidan tanlangan kishilardir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning buni oyatining ma'nosiga o'xshaydi. Alloh taolo aytdi: "Ey Musa, men haqiqatan seni zamoningdagi kishilar orasidan tanladim." A'rof surasi 144-oyatning bir qismi. O g'olib buyuk Alloh taolaning Maryam alayhissalomga aytgan buni so'ziga o'xshaydi. Ey Maryam, Alloh haqiqatan seni zamoningdagi butun jahon ayollaridan ortiq qildi. Chunki Xadija radhiyallohu anha fazilat jihatdan Maryamdan ortiqdir yoki uning bilan barobardir. Ya'ni Muzahimning qizi Firavunning ayoli Asiyamu fazilat jihatdan ular bilan o'xshashdir. Ayşe radhiyallohu anhaning fazilat jihatdan butun ayollardan ortiq bo'lishi xuddi sho'rpa chilingan nonning boshqa barliq taomlardan ortiq bo'lganiga o'xshaydi. Ularga, ya'ni tafakkur qiluvchilarga, ya'ni tafakkur qilib hidoyat topquchilarga ro'shan sinoq bor. Nurg'un mo'jizalarni ato qildik. Ya'ni nurg'un dalil paketlarni, darajadan tashqari karomatlarni ato qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Bular, ya'ni Quraysh kuffarlari cho'qim aytidi: Faqat birlik etim o'limiz, qayta tirilmaymiz. Agar oxirat bor degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, bizning ota-bobolarimizni tirildirib akilib beqinglar. Ular, ya'ni mushriklar kuchlikmi yoki tubba qavmimi? Ulardan ilgari o'tgan nurg'un qavmlarni halok qildik, chunki ular gunohkor edi. Surduxon 34, 35, 36, 37-oyat to'g'risida. Qiyomatni inkor qiluvchilarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda mushriklarning o'lgandan keyin tirilishini va qiyomatni inkor qilganligiga raddiya berdi.
Chunki ular faqat mush dunyoda tirikchilik bor, o'lgandan keyin na hayotlik, na tirilish, na qiyomat degan narsa yo'q deyishdi. Ular texi ilgari o'lib ketgan ota-bovlarining qaytib kelmaganligini dalil qilishib, o'lgandan keyin tirilish haq bo'lsa, agar oxirat bor degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, bizning ota-bovlarimizni tirildirib akilib beqinglar deyishdi. Ularning bu dalili batil va buzuq gumondan iboratdir. Chunki qayta tirilish faqat qiyomat kunida bo'ladi. Qiyomatdan burun fani dunyoda qiyomatdan burun fani dunyoda bo'lmaydi. Balki bu dunyo butunlay oxirlashgandan keyin Alloh taolo butun ahli jahannamni qaytadan yaratadi. Zolimlarni jahannamga yiqilg'i qiladi. Shu kunda sizlar kishilarga guvohchi bo'lasizlar. Payg'ambar alayhissalom sizlarga guvohchi bo'ladi. Undan keyingi oyatda Alloh taolo ularga tahdid silib va qo'rqitib, Alloh taolaning o'lgandan keyin tirilishni inkor qilgan Tubbaning qavmiga o'xshash mushriklarga tushgan hech qaytirg'il bo'lmaydigan azobdan ularni ogohlantirdi. Tubba qavmi sabaliklardir. Alloh taolo ularni halok qildi. Yurtlarini xaroblikqa aylantirib etdi. Ularni yurtlarga terib-piran qilib chechib etdi. Bu ahvollar Saba surasining tafsirida bayon qilinib o'tildi. U azob mushriklarning qiyomatni inkor qilganligi uchun yuz bergan. Alloh taolo bu oyatda Quraysh mushriklarini Tubba qavmiga o'xshatdi. Tubba qavmi bo'lsa Qahton qabilasidan kelib chiqqan arablar edi. Qurayshlar bo'lsa Adnon qabilasidan kelib chiqqan arablar edi. Umayr qabilasi mo sabaliklar edi. Ularga kim podshoh bo'lsa u Tubba deb ataladi. Bu xuddi farslarga podshoh bo'lgan kishini Kisra, Rumlarga podshoh bo'lgan kishini Qaysar, Misrga podshoh bo'lgan Kapirni Firavun, Abistonga podshoh bo'lgan kishini Najashi deb atab kelganga o'xshaydi. Lekin tarixchilarning birdek qarashicha Tubbalardan biri, ya'ni Yamandan chiqib, yurtlarni kezib toki Samarqandgacha yetib borgan. Uning podshohligi kuchayib, hukmronligi va qo'shini zo'raygan. Mamlakati va yurti kengaygan, hukmronligi ostidagi kishilar va chorva mollar ko'paygan ekan. Hira degan joyni shaharga aylantirgan podshoh dal ana shu edi. Hira Iroqning Kufa shahridan taxminan 5 kilometr yiroqlikdagi bir joy. Tarixchilarning birdek qarashicha u Madina Munavvardan o'tgan. U vaqt islom kelishdan burungi davr edi. U Madinaliklar bilan urushmoqchi bo'lgan. Madinadagi odamlar uni shaharga kirishdan to'sgan. Kunduzi uning qarshi jang qilgan. Qorong'i tushganda uni mehmon qilgan. Shuning bilan ulardan xijil bo'lib, urushni to'xtatgan. Uningga Yahudi olimlaridan ikkisi hamroh bo'lgan edi. U ikki Yahudi olim uningga nasihat qilib, uning bu shaharga kirishining mumkin emasligini, chunki buning oxir zamonda kelgan bir payg'ambarning hijrat qilib kelgan shahar ekanligini xabar qilgan. Shuning bilan u podshoh u ikki olimni o'z bilan birga elib Yamanga ketgan. U Makkadan o'tib ketayotganda Ka'bani o'rib o'tmoqchi bo'lgan. O ikki olim uni unda qilishdan to'sgan. Uningga bu o'yning kattligini Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalom solgan. Alloh taolaning uyi ekanligini, u o'yning oxir zamonda avatilgan Eliq payg'ambar alayhissalomning qo'li bilan katta shon sharafga ega bo'lganligini tushuntirgan. Shuning bilan podshoh u o'yni hurmatlagan, uni tavob qilgan. Uningga Yamanda to'qilgan chiroyli kechlangan yopiq yopgan. Ondan u Yamanga qaytib kelgan. Yamanliklar o'zi bilan birga Yahudi diniga kirishga chaqirgan. Shu vaqtda Yahudi dini yer yuzida Musa alayhissalomning dini bo'lib, Isa alayhissalom payg'ambar qilib avatilishdan ilgari u dinga kirgan. Kishi hidoyat ustida bo'lgan bo'ladi. Shuning bilan Yamanliklarning hammasi podshoh bilan umumyuzlik Yahudi diniga kirgan. Abdurazzaq Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Tubba payg'ambarmi yoki payg'ambar emasmi buni uqmayman. Abdurazzaq ya'ni Tamim ibn Abdurrahmondan Ata ibn Abu Rabahning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Tubbani tillamanglar. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan uni tillashdan to'sgan. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni o'ynab, ya'ni bekorga yaratganimiz yo'q. Ularni biz faqat haq yaratdik va lekin insonlarning to'lisi buni bilmaydi.
Batıl bilan haqni ayiradigan kun, ya'ni qiyomat kuni insonlarning hammasining hisobi uchun tayinlangan vaqtdir. U kunda do'st do'stiga hech narsaga asqatmaydi. Ular yordamga erisholmaydi. Faqat Alloh rahmat qilgan kishi buningdan mustasno. Alloh haqiqatan g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Sura Duxon 38, 39, 40, 41, 42 oyat to'g'risida. Dunyoning hikmat uchun yaratilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining adolatidan, o'zining behuda, bekor va botil ishdan pok ekanligidan xabar qildi. Alloh taolo bu vaqtda yana mundaq deydi: "Osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadik." U ya'ni ularni bekor yaratilgan deb qarash kofirlarning gumonidir. Kofirlarga do'zaxdan voy. Sad surasi 27-oyat. Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonotlarni yaratganimizdek, biz hech qanday savobni bermaydigan, jazoni bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar? Haq podsho Alloh ustundir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh ulug' arishning parvardigoridir. Mo'minun surasi 115-116-oyatlar. Batıl bilan haqni ayiradigan kun, ya'ni qiyomat kuni insonlarning hammasining hisobi uchun tayinlangan vaqtdir. U kunda Alloh taolo butun insonlarning orasini ayiradi, kofirlarni azoblaydi, mo'minlarga savob beradi. İnsanlarning hammasining hisobi uchun tayinlangan vaqtdir. Ya'ni u vaqtda Alloh taolo ularning avvalgisidan tortib toki oxirigacha hammasini yig'di. U kunda do'st do'stga hech narsaga asqatmaydi, ya'ni tuqqan tuqqanga hech foyda yetkazolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Mo'minun surasi 101-oyat. Har odam o'z holi bilan bo'lib qolganligi uchun do'st do'stidan ko'rib turib hol so'ramaydi. Ma'arij surasi 10-11-oyatlar. Ya'ni qarindishini o'z ko'zi bilan ko'rib tursimi, undan hol so'ramaydi. Ular yordamga erisholmaydi. Ya'ni tuqqan yana bir tuqqaniga yordam qila olmaydi. Uningga boshqa birisidan yordam kelmaydi. Faqat Alloh rahmat qilgan kishi bundan mustasno. Ya'ni shu kunda insonlarga Alloh taolaning rahmatidan boshqa hech manfaat yo'q. Alloh haqiqatan g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Ya'ni Alloh taolo g'olibdir va rahmati nihoyat kengdir. Bismillahirrohmanirrohim. Zaqqum daraxti haqiqatan gunohkorlarning tamoqidir. U eritilgan mistak qiziqdir. U qo'rsoqlarda qaynoq suvda qaynaydi. Do'zaxga muakkal farishtalarga un tutib so'rab do'zaxning o'ttirisiga elib beringlar, ondan uning beshiga qaynoq suv quyib azoblanglar deyiladi. Uningga xarlash va masxir qilish yusidan bu azobni tetig'an, sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding. Bu azob haqiqatan hayot vaqtinglarda sizlar cheklangan narsadir deyiladi. Sura Duxon 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Mushriklarning qiyomat kunidagi holi va ularning azobga duchor bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'ziga uchrashishni inkor qilgan kofirlarni qanday azoblaydiganligini bayon qilib mundaq deydi: Zaqqum daraxti haqiqatan gunohkorlarning, ya'ni so'z harakatida gunoh ishlagan kofirlarning tamoqidir. Bir qancha kishi u gunohkor Abu Jahldan iboratdir dedi. Uning bu oyatning hukmi kirdiganligiga hech qanday shak yo'q. Lekin bu oyat uningga xos bo'lmasdan, balki qilmishi Abu Jahlga o'xshagan har qanday kofirga umumiydir. Mujohid: agar u daraxtning suyidan zaminga bir tomchi temib ketsa, ahli zaminning yemak ichmakini albatta yegisiz qilib buzib o'tgan bo'ladi dedi. U eritilgan mistak qiziqdir. U haroratining qiziqligidan qo'rsoqlarda qaynoq suvda qaynaydi. Do'zaxga muakkal farishtalarga un tutib so'rab do'zaxning o'ttirisiga elib beringlar, ondan uning beshiga qaynoq suv quyib azoblanglar deyiladi. Alloh taolo zabaniylarga, ya'ni do'zaxga muakkal farishtalarga un tutinglar desa, un tutqili 70 ming zabani yugurishib keladi degan rivoyat bayon qilingan. Un tutib so'rab do'zaxning o'ttirisiga elib beringlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyiladi.
Onun bilan ularning iç bag'irlari va terilari eritiladi. Haj surasi 19-20 oyatlar. O mundaq bo'ldi. Farishtalar kelib, uni to'mir to'qmoq bilan urdi. To'qmoq uning orqa miyasidan to'shik ochdi. Ondan uning beshi ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyildi. Suv uning badaniga eqib kirdi. Shuning bilan uning qarnidagi uchaylarni eritib sho'rpaga aylantirib, uning ikki o'shqidan chiqdi. Alloh taolo bizni u azobdan o'z panohida saqlasin. Uningga xarlash va masxar qilish yuzidan bu azobni tetigan sen haqiqatan izzatli ulug' zot eding. Ya'ni zabaniylarga masxar qilish va malomat qilish yuzidan gunohkorlarga u so'zni qilinglar deyiladi. Zakhok ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatni sen izzatlikmi ulug' zotmi emas sen izzatlikmi ulug' zotmi emassan deb tafsir qilganligini rivoyat qilgan. Bu azob haqiqatan hayot vaqtinglarda sizlar cheklangan narsadir deyiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: u kunda ular do'zaxga qattiq ittiriladi. Ularga mana bu sizlar yolg'onga chiqargan do'zaxdir deyiladi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmayotgansizlar deyiladi. Tur surasi 13, 14, 15 oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Taqvodorlar haqiqatan bexatar joyda bo'ladi. Bog'larda, buloqlarning orasida bo'ladi. Ular qilin yupqa ipak kiyimlarini kiyib, bir-biriga qarab o'ltirishadi. Ularni turli hurmatlar bilan mushundaq ikrom qildik. Shahla ko'zlik hurlarni ularga jup qilamiz. Ular jannatda mayda ag'irlashish va kasalliklardan amin bo'lgan holda xizmatchilardan hamma mevalarni keltirishni talab qiladi. Ular ilgirki, ya'ni dunyodagi o'limdan boshqa jannatda hech qanday o'limni tetimaydi. Alloh ularni do'zax azobidan saqlaydi. Bu Parvardigoringning marhamatidandir. Bu zo'r muvaffaqiyatdir. Ularning vaznasat ilish uchun Qur'onni sening tiling bilan osonlashtirib berdik. Ey Muhammad, ularga tushadigan azobni kutgin. Shubhisizki, ular sening halok bo'lishingni kutguchidir. Sura Duhan 51-oyatdan 59-oyatgacha to'g'risida. Taqvodorlarning jannatdagi ahvoli va ular bahramand bo'ladigan nozik ne'matlar to'g'risida. Alloh taolo badbaxt bandalarning ahvolini bayon qilgandan keyin uningga ulabla baxtli kishilarning ahvolini bayon qilishga boshlab mundaq deydi: dunyodagi chog'larida Alloh taologa taqvodorlik qilgan taqvodorlar oxiratda haqiqatan bexatar joyda, ya'ni jannatda bo'ladi. Jannatda ular o'limdan, jannatdan chiqib ketishdan, har qanday qayg'u-hasratdan, qo'rqinchdan, jafo mushaqqatdan, shaytonning hiyla-mikrdan va boshqa mushkulchiliklardan, musibatlardan xotirjam holda turadi. Bog'larda, buloqlarning orasida bo'ladi. Bu ana shu tamoqi zaqqum darxi bo'lgan, ichidag'ini yuqori haroratli qaynoq suv bo'lgan kofirlarning aksicha mo'minlarga berilgan mukofotdir. Ular qalin yupqa ipak kiyimlarini kiyib, ya'ni ich kiyimga o'xshagan ipak kiyimlarini, qalin ipakdan to'qilgan chiroyli ko'zni qamashtiradigan ipak to'nlarni kiyib, taxtlar ustida bir-biriga qarab o'ltirishadi. Ya'ni ulardan hech odam boshqa biriga orqasini qilib o'ltirib qolmaydi. Ularni turli hurmatlar bilan mushundaq ikrom qildik. Shahla ko'zli hurlarni ularga jup qilamiz. Ya'ni bu mukofot bilan birga ularga chiroyli xotinlarni, erlaridan ilgari ularga hech inson va jin yaqinchilik qilmagan. Rahman surasi 74-oyatning bir qismi. Shahla ko'zli hurlarni jup qilib beramiz. Go'yo ular suzuklikda yoqutdir, oqlikda marvoyitdir. Rahman surasi 58-oyat. Yaxshi ish qilguvchi faqat yaxshi mukofotga erishadi. Rahman surasi 60-oyat. Ular jannatda tugab qilishdan, berilmay qilishdan amin bo'lgan holda xizmatchilardan hamma mevalarni keltirishni talab qiladi. Ya'ni ular turli mevalardan qanchalik talab qilsa, ular talab qilgan mevalarning hammasi ularga hozir qilindi. Ular ilgirki, ya'ni dunyodagi o'limdan boshqa jannatda hech qanday o'limni tetimaydi. Ya'ni ular jannatda o'limni mangu tetimaydi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu haqda mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Ölüm yo'ng'iga oq kirib qolgan qora qo'shqor surtiga kirgiziladi. Andan o cennet bilen dozaq arasida to'xtilib bo'g'izlandi. Andan ey ahli jannat, mangu hayot qilinglar, o'lish yo'qdir. Ey ahli dozaq, mangu hayot qilinglar, o'lish yo'qdir deyiladi. Abdurrazzaq, Abu Said, Abu Hurayra radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ahli jannatga sizlar haqiqatan davomli sağlam bo'lasizlar, hargiz kasal bo'lib qolmaysizlar. Sizlar haqiqatan mangu yashaysizlar, hargiz o'lmaysizlar. Sizlar haqiqatan noz ne'matdan mangu bahramand bo'lasizlar, hargiz jafo chekmaysizlar. Sizlar haqiqatan yoshlik oltinlarda tursizlar, hargiz qirmaysizlar deyiladi. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kim Alloh taologa taqvodorlik qilsa cennetga kirdi. Cennetda turli noz ne'matlardan bahramand bo'ladi. Jafo chekmaydi. Cennetda mangu yashaydi. Hargiz o'lmaydi. Kiyimlari chirmaydi. Yoshlik bahori ketmaydi. Allah ularni do'zax azobidan saqlaydi. Ya'ni Alloh taolo ularga mangulik katta ne'matni in'om qilish bilan birga ularni do'zaxning qa'ridagi qattiq azobdan saqlaydi. Uningdan salomat qiladi, qutqizadi va yiroq qiladi. Ularning talabini qondirdi, dahshatli qo'rqinchdan saqlaydi. Shun g'olib va buyuk Alloh taolo mundaq deydi. Bu yer Parvardigoringlarning marhamatidir. Bu zo'r muvaffaqiyatdir. Shunga ya'ni bu faqat Alloh taolaning ularga qilgan marhamati va yaxshiligidir. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yaxshi ishlarni qilinglar, to'g'ri yo'lga meninglar, to'g'ri so'zlanglar va o'ttir hal yo'l tutinglar. Bilinglarki, bir odam o'z amali bilan hargiz jannatga kirolmaydi. Buni anglagan sahobalar, ey Allohning payg'ambari, sen o'z amaling bilan jannatga kirolmamsan deb so'raganda payg'ambar alayhissalom men kirolmayman, faqat Alloh taolo meni o'z rahmati va fazli bilan jannatga kirgizadi deb javob bergan. Ularning vaznasihat ilishi, ya'ni tushunishi va bilish uchun biz nazil qilgan bu Qur'onni eng fasohatlik, eng ochiq, eng yiqimliq, eng yuksak bo'lgan sening tiling bilan osonlashtirib berdik. Ya'ni Qur'onni tushunishga va bilishga qulay, ochiq, ro'shan qilib berdik. Qur'on mana shundoq ochiq va ro'shan bayon qilingandan keyin insonlardan bir turkumni Qur'onga kafir bo'lganligi, uningga qarshilik qilganligi va bo'yin tovliq qilganligi uchun Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga tasalli berib, uning nusrat qozonganligiga va'da qilib, uni inkor qilganlarni halok qilganligi bilan qo'rqitib mundaq deydi. Ey Muhammad, ularga tushadigan azobni kutgin. Shubsizki, ular sening halok bo'lishingni kutguchidir. Ya'ni ular kelgusida nusrat va g'albining kalima tayyibani ustunlikka erishishning dunyo va oxiratda kimga mansub bo'lganligini bilib qoladi. Ey Muhammad, bu g'alba va ustunlik cho'qim sana, sening payg'ambar qarindoshlaringga va sizlarga ergashgan mu'minlarga mansubdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah Lavhul Mahfuzga men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alba qilamiz deb yozdi. Allah haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Mujadila surasi 21-oyatning bir qismi. Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ldigan, guvohchilar hozir bo'ldigan kunda albatta yordam beramiz. O kunda kafirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. G'ofir surasi 51-52-oyatlar. Shuning bilan Duxon surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madihiya Alloh taologa mansubdir. Alloh taolodan muvaffaqiyat ato qilishni va xatolikdan saqlanishini tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Jasiyat surasi Makka nazil bo'lgan 37 oyat. Nayt shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Hamim. Bu kitob g'olib hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidan nazil qilingandir. Osmonlarda va zaminda mu'minlar uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan haqiqatan nurg'un dalillar bor. Sizlarning yaratilishinglarda va
Allah ziminda tarqitib etgan jonivorlarda Allohning qudratiga jazman ishonadigan qavm uchun nurg'un dalillar bor. Kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida Allohning bulutdan ko'kdan yomg'ir yog'dirib, uning bilan rizqlantirib, o'lgan ziminni tirildirishida va shamollarning yuzilanishini o'zgartib turishida tushunadigan qavm uchun Allohning birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Surjasiya 1-oyatdan 5-oyatgacha to'g'risida. Allah Taala'nın dalilleri üstüde fikir yürütüşke kılıngan tavsiyesi toğrusida. Allah Taala bu ayetlerde insanlarını ve ularga yaratib bergen naz nimetleri ve kat kudreti üstüde fikir yürütüşke tavsiye kılıdı. Allah Taala en şu büyük kudreti bilen asmanlarını, ziminni, ularning arsidagi türlük cinsdeki mahlukatlarını, Pəristlərini, cinlərini, insanlarını, çahar paylarını, quşlarını, yavayı və yırtqıç hayvanlarını, vaşarətlərini, qurut qoңğuzlarını, dənizdəki hər xil və hər türlük nərsələrini yaratdı. Keçi bilən gündüzünü, birini qaranğı, yan birini yoruq qılıb, bir-birinin arqadan tərtiblik halda aylanıb turduğan qıldı. Allah Taala suğa qattiq ehtiyaclıq çağda bulutdan yağmur yağdırdı və onu rizq deb atadı. Çünkü yağmur bilen rizq hasıl buludu. Ölgen ziminni tirildirişide, yani o zimin qağcırab, onunda ne üsümlük, ne birer şey kalmağından keyin Allah ona yağmur suyu bilen tirildirdi. Ve şamallarına yüzülünüşüne, canubqa, şimalga, garibga, şərqqa, qurğuluqqa, dağızga, keçilik ve kündüzlük şamalga özgertip turuşida, yani şamalının bəzi bulutni qozgab uçurtup, Qurğan ziminga yağmur yağdırış üçün çıqıdı. Bəzi gül çiçeklerini çanlaştırış üçün çıqıdı. Bəzi havanı saplaştırış, canlılarını tinjiqdən salqınlaştırış üçün çıqıdı. Və bəzi heç qandaq mənfəətsiz şamal bo'lib, onundan heç bir nəticə çıxmaydı. Allah Taala bu ayetlərinin beşida müminlər üçün Allah'ın qudretini ko'rsatadigan haqiqatan nurg'un dalillar bor degan edi. Arqadan Allah'ın kudretiga jazman ishonadigan qavm uchun nurg'un dalillar bor dedi. Andan tushunadigan qavm uchun Allohning birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor dedi. Biz tövəndən yuqoridan eng yuksaklikka o'rlash uslubidir. Chunki ayetlarda dastlabda müminlər uchun, andan jazman ishonadigan qavm uchun, andan tushunadigan qavm uchun deyilgan. Mana bu tushunishning eng yuqori darajada turadiganligini ko'rsatadi. Bu ayetlarning mazmuni Baqara surasidagi mono ayetning mazmuniga o'xshaydi. Osmonlarning va zaminning yaratilishida, kechi bilan kunduzning navbatlashida, kishilarga foydali narsalarni ilib, dengizda uzib yurgan kiyimlarda Allah bulutdan yağmur yağdırıp bergen, ölgen ziminni tirildirdigan yağmurda, yer yüzüge tarqitib etken hayvanatlarda, şamal yo'linishlarning o'zgarib turishida, asman zimin arasida bo'ysundirilgan bulutlarda tushunadigan kishilar uchun albatta Allohning birligini ko'rsatadigan dalillar bordir. Baqara surasi 164-oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Ana shular Allah'ın ayetleridir. Ey Muhammed, onu sana haqliq bilan tilavet qilib berimiz. Ular, yani Mekke küffarları Allah'ni ve onun ayetlerini qo'yib, qaysi sözge ishinidu? Her bir günahkar yalğancığı vay. O, Allah'ın ayetlerinin o'ziga o'qib berilayotganligini anglab turdi. Andan takabburlik qilgan holda go'yo uni anglamagandek kufrda ching turdi. Gumrohlikda texim azvaylaydi. Onunğa qattiq azob bilan xush xabar bergin. O bizning ayetlerimizden birer narsani bilgan chaqda, ya'ni uningga Qur'on ayetlari yetgan chaqda, uni masxara qiladigan narsa qilib oladi. Ana shular xor qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Ularni oldida jahannam kutib turadi. Ularning erishgan narsalari, ya'ni dunyoda topgan mollari va bollari va Allohni qo'yib do'st tutgan narsalari, ya'ni dunyoda topgan mollari va bollari va Allohni qo'yib do'st tutgan narsalari, ya'ni butlari, ularga hech narsaga esqatmaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi.
Bu Qur'on uningga ishongan va uning ergashgan kishiga komil hidoyatdir. Parvardigorning oyatlarini inkor qilganlar eng qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Jasiya 6-oyatdan 11-oyatgacha to'g'risida. Har bir gunohkor yolg'onchining sifatlari va uningga beriladigan jazo to'g'risida. Ana shular, ya'ni Qur'on va uningda ro'shan bayon qilingan dalil paketlar Allohning oyatlaridir. Ey Muhammad, uni sana haqliq bilan tilovat qilib beramiz. Ya'ni u oyatlar Alloh tarafidan kelgan haqiqatni o'z ichiga olgan bo'lib, ular u oyatlarga ishonmasa, ularga bo'ysunmasa, undaqda ular, ya'ni Makka kuffarlari Alloh taoloni va uning oyatlarini qo'yib, qaysi so'zga ishonadi? Har bir gunohkor yolg'onchiga voy. Ya'ni so'zida tuhmatxo'r, yolg'onchi, qasamxo'r, pastkash, ish harakatida gunoh qiladigan, dilida Allohning oyatlarini inkor qiladigan odamlarga voy. U Allohning oyatlarini o'ziga o'qib berilayotganligini anglab turdi. Ondan takabburlik qilgan holda go'yo uni anglamagandek kufrda va uni inkor qilishda ching turdi. Gumrohlikda texim azvaylaydi. Uningga qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolaning dargohida alam qilg'uchi qattiq azobning borligini uningga xabar qilib qo'ygan. U bizning oyatlarimizdan biror narsani bilgan chaqda, ya'ni uningga Qur'on oyatlari yetgan chaqda uningga kafir bo'lib, uni masxara qiladigan narsa qilib oladi. Ana shular xor qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Ya'ni bu azob ularning Qur'onni xorlaganligi va uni masxara qiladigan narsa qilib olganligi uchundir. Imom Muslim Ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Qur'onning dushman qo'liga tushib qolishidan qo'rqib, sahobalarni dushman ziminga Qur'on bilan safar qilishdan to'sgan. Alloh taolo qiyomat kuni ular duchor bo'lgan azobni texim ochiq bayon qilib mundaq deydi. Ularni oldida jahannam kutib turadi. Ya'ni u sifat bilan sifatlangan har qanday kishining qiyomat kuni boradigan joyi jahannam bo'ladi. Ularning erishgan narsalari, ya'ni dunyoda topgan mollari va bollari va Allohni qo'yib do'st tutgan narsalari, ya'ni butlari ularga hech narsaga asqatmaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Bu Qur'on uningga ishongan va uning ergashgan kishiga komil hidoyatdir. Parvardigoringning oyatlarini inkor qilganlar eng qattiq azobga duchor bo'ladi. U qattiq alam qilg'uchi azobdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning amri bilan dengizda kemalarning yurishi uchun sizlarning Allohning fazilidan talab qilishinglar uchun, ya'ni tijorat qilishinglar, baliq tutishinglar, dengiz ostidan uncha marvoyat suzilishinglar uchun va Allohga shukr qilishinglar uchun Alloh sizlarga dengizni bo'ysundirib berdi. Alloh osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasini kamali fazildan sizlarga bo'ysundirib berdi. Buningda haqiqatan qudrati ilohiyni tafakkur qiladigan qavm uchun Allohning qudrati va birligini ko'rsatadigan ro'shan dalillar bor. Mu'minlarga aytganki, Alloh har qavmning qilmishiga yarasha jazo beradiganligi uchun ular Allohning kullarini umid qilmaydiganlarni, ya'ni Allohning azobidan qo'rqmaydigan kuffarlarning yetkazgan arziyatlarini kechirsin. Kimki dunyoda yaxshi ish qilsa, u o'zining foydasi uchun qiladi. Kimki yomon ish qilsa, u o'zining ziyni uchun qiladi. Ondan keyin Parvardigoringlarning dargohiga qaytarilasizlar. Alloh yaxshilikqa mukofot, yomonlikqa jazo berdi. Sura Jasiya 12-oyatdan 15-oyatgacha to'g'risida. Dengizni va boshqa narsalarni bo'ysundirishda Alloh taolaning birligini va qudratini ko'rsatadigan dalillarning borligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda bandalariga ato qilgan ne'matlarni bayon qildi. Allohning amri bilan dengizda kemalarning yurishi uchun Alloh ularga dengizni bo'ysundirib berdi. Sizlarning Allohning fazlidan talab qilishinglar uchun, ya'ni tijorat qilishinglar, baliq tutishinglar, dengiz ostidan uncha marvoyatlarni suzib olishinglar uchun Alloh dengizga kemalarni suvga cho'ktirib etmasdan suv yuzida
ko'tarib turishga amr qildi. Kimilarda safar qilib yiroq-yiroq shaharlardan, chet rayonlardan o'zinglarga foydali bo'lgan manfaatlarga erishishinglar uchun va Allohga shukr qilishinglar uchun Alloh sizlarga dengizni bo'ysundirib berdi. Osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasini, ya'ni bu yulduzlarni, tog'larni, dengizlarni, daryolarni, sizlar manfaat oladigan hamma narsani kamoli fazildan sizlarga bo'ysundirib berdi. Ya'ni buning hammasi Allohning sizlarga qilgan kamoli fazlidir, ihsonidir va yaxshiligidir. Yolg'iz Alloh tarafidan in'om qilingandir. Uningda Allohning hech narsa sherik emas. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sizlar bahramand bo'layotgan ne'matlarning hammasini Alloh bergan. Sizlarga biror ig'irchilik yetsa, Allohga yo'llanib duo qilasizlar. Nahl surasi 53-oyat. İbn Jarir Avfi orqali Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning Alloh osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasini kamoli fazildan sizlarga bo'ysundirib berdi degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Hamma narsa Alloh tarafidan keladi. Uning qo'yilgan ismi Alloh taolaning bergan ismlaridan biridir. Uning hammasi Alloh taolaning insonlarga bergan fazlidir. Hech kim bu vaqtda Alloh bilan munozara qila olmaydi, balki uning Allohning fazli ekanligiga jazman ishonadi. Buningda haqiqatan qudrati ilohiyni tafakkur qiladigan qavm uchun Allohning qudrati va birligini ko'rsatadigan ro'shan dalillar bor. Mushriklarning yetkizgan arziyatlariga sabr qilishga buyurganligi to'g'risida mo'minlarga aytganki, Alloh har qavmning qilmishiga yarasha jazo beradiganligi uchun ular Allohning kunlarini umid qilmaydiganlarni, ya'ni Allohning azobidan qo'rqmaydigan kuffarlarning yetkizgan arziyatlarini kechirsin. Ya'ni ularni afv qilsin, ularning yetkizgan arziyatlarga sabr qilsin. Bu ish islomning dastlabki davrida bo'lgan edi. Ular mushriklarning va ahli kitoblarning o'zlariga bo'lgan mayilligini qo'lga keltirishga sabab bo'lsin uchun ularning yetkizgan arziyatlariga sabr qilishga buyurilgan edi. Ondan kofirlar haq bilan qarshilashda ching turavergancha Alloh mo'minlarga ular qarshi jihad qilishni, ularni yurtlaridan haydab chiqarishni yo'l qo'ydi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Qatadaning bu oyat haqida shunday deganligi rivoyat qilingan. Mujohid Allohning kunlarini umid qilmaydiganlarni degan bu oyatni Alloh taolaning ne'matidan bahramand bo'la olmaydiganlar deb tafsir qilgan. Alloh har qavmning qilmishlariga yarasha jazo beradiganligi uchun, ya'ni mo'minlar dunyoda ularning arziyatlarini afv qilsa, Alloh oxiratda kofirlarning yomon qilmishlariga qarta cho'qim ularning tegishli jazosini beradi. Kimki dunyoda yaxshi ish qilsa, u o'zining foydasi uchun qiladi. Kimki yomon ish qilsa, u o'zining ziyni uchun qiladi. Ondan keyin Parvardigorning dargohiga qaytarilasizlar. Alloh yaxshilik mukofot, yomonlikqa jazo beradi. Ya'ni qiyomat kuni Allohning dargohiga qaytisizlar. Ondan Alloh taolaning buyruqlariga qarshi qilgan qilmishlaringlar o'zinglarga ko'rsatiladi. Ondan Alloh sizlarga yaxshi yomon amallaringlarga qarta mukofot va jazo beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki biz Isroil avlodiga kitobni, ya'ni Tavratni, hikmatni va payg'ambarlikni ato qildik. Ularga pok narsalarni rizq qilib berdik. Ularni zamonatdagi jahon ahlidan ustun qildik. Ularga din ishida ro'shan dalillarni berdik. Faqat ularga ilm, ya'ni dinning rostligiga qat'iy dalillar kelgandan keyin ondan ular o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Parvardigoring haqiqatan qiyomat kuni ular ixtilof qilishgan ishlar ustida hukm chiqaradi. Ondan seni biz ey Muhammad din ishida ro'shan bir yo'lda qilamatdiq. Shu yo'lga ergashgin. Bilmaydiganlar, ya'ni mushriklarning nafs xohishlariga ergashmagin. Shubsizki ularning gumrohligiga maslashadigan bo'lsang, ular sendan Allohning azobi hech narsa dafi qilolmaydi. Shubsizki dunyoda zolimlarning ba'zisiga do'stdir. Alloh taqvodorlarning do'stidir. Bu Qur'on insonlar uchun ro'shan paketlardir.
hidoyatdir. O'lgandan keyin tirilishga jazman ishongan qavm uchun rahmatdir. Sura Jasiya 16-oyatdan 20-oyatgacha to'g'risida. Alloh taolaning Isroil avlodiga marhamat ato qilishidan keyin ularning ixtilof qilishganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Isroil avlodiga kitoblarni nazil qilish, ularning ichidan payg'ambarlarni avatish, ularga o'zlaridan podshohlarni qilish qatorliq ularga ato qilgan ne'matlarni tilga ilib mundoq deydi. Shak shubsizki, biz Isroil avlodiga kitobni, ya'ni Tavratni, hikmatni va payg'ambarlikni ato qildik. Ularga pok narsalarni, ya'ni pok yemak-ichmaklarni rizq qilib berdik. Ularni zamonidagi jahon ahlidan ustun qildik. Ularga din ishida ro'shan dalillarni berdik. Shuning bilan ularning ustiga dalil paketlar turg'izildi. Ular ustlariga dalil paket turg'izilgandan keyin ixtilof qilishdi. Ularning undaq ixtilof qilishi faqat o'zaro hasad qilishganligidan bo'ldi. Ey Muhammad, Parvardigoring haqiqatan qiyomat kuni ular ixtilof qilishgan ishlar ustida hukm chiqaradi. Ya'ni kelgusida Alloh taolo ularning orasini o'zining adil hukmi bilan ayirib qo'ydi. Bu ummatni Isroil avlodining yo'liga minib qilishdan ogohlantirish to'g'risida Alloh taolo bu oyatda islom ummatini Isroil avlodining yo'liga minib qilishdan, ularning yo'lini ko'zlab qilishdan ogohlantirdi. Mundaq deydi: Andin seni biz ey Muhammad din ishida ro'shan bir yo'lda qildik. Shu yo'lga ergashgin. Ey Muhammad, san Parvardigoring tarafidan vahiy qilingan Qur'onga amal qilgin. Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Mushriklar bilan tang bo'lmagin. An'am surasi 106-oyat. Bilmaydiganlar, ya'ni mushriklarning nafs xohishlariga ergashmagin. Shubsizki ularning gumrohligiga moslashadigan bo'lsang, ular sendan Allohning azobi hech narsani deb qila olmaydi. Shubsizki dunyoda zolimlarning ba'zisiga do'stdir. Ya'ni ularning o'zaro do'stlashishi Alloh taolaning ularga avatadigan azobidan nimani deb qila oladi? Shubsizki ular faqat o'zaro ziyonkorlikni, xonavayronchilikni va halokatni texmi ziyoda qiladi, xolos. Allah taqvodorlarning do'stidir. Alloh taolo ularni kufrning qorong'uligidan iymonning yorug'ligiga chiqardi. Kofirlarning egisi shaytondir. Ularni iymonning yorug'ligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqardi. Ondan Alloh taolo mundoq deydi: Bu Qur'on insonlar uchun ro'shan paketlardir, hidoyatdir. O'lgandan keyin tirilishga jazman ishongan qavm uchun rahmatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Yaman ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilishimizni, hayotlikqa, mamatlikqa ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nima degan yaman? Alloh osmonlarni va zaminni haqlik bilan yaratdi. Har insonning qilmishiga yarasha jazo yoki mukofot berdi. Ularga zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, mana nafs xohishini iloh qilib olgan, Alloh ozdirgan, haqni bilib turgan, Alloh qulqidan va qalbini pechatlab etgan va ko'zini pardalagan odamni aytib bergin. Ondan ozdirgandan keyin uni kim hidoyat qila oladi? Sizlar bulardan o'z nasihat olmamsizlar. Sura Jasiya 21, 22, 23-oyat to'g'risida. Mümin bilan kafirning dunyo va oxiratligining o'xshamaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlar bilan kafirlarning o'xshash bo'lmaydiganligi xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadiga erishguchilardir. Hashr surasi 20-oyat. Yaman ishlarni qilganlar, ya'ni gunoh ishlagan va uni kasb qilib olgan gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilishimizni, hayotlikda, mamatlikda ular bilan o'xshash qilishimizni, ya'ni ularni mu'minlar bilan dunyo va oxiratda barobar qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni
o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon. Ya'ni biz adil hukm chiqaradigan turuqliq ularning bizni yaxshilar bilan gunohkorlarning orasini oxirat yurtida va bu dunyodami barobar qiladi deb o'ylab chiqargan hukmi nima degan yomon. Imom Tabarani Masruhdan Tamim Dariyning bir kechasi o'rnidan turib tong yorug'icha yomon ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilishimizni, hayotlikda, mamotlikda ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi degan oyatni takror o'qib chiqqanligini rivoyat qilgan. Alloh taolo mundaq deydi: Alloh osmonlarni va zaminni haqliq bilan yaratdi. Har insonning qilmishiga yarasha jazo yoki mukofot beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, mana nafs xohishini iloh qilib olgan, ya'ni o'zining bilganicha ish qildigan, ko'ngli nimani tartsa shuni qildigan, nimani yomon ko'rsa uni tashlaydigan. Alloh ozdirgan, haqni bilib turgan, ya'ni uning ozg'unlikqa loyiq ekanligini Alloh bilib ozdirgan yoki uningga haqni isbotlaydigan ilm yetkazgan va dalil paket turg'izgandan keyin u haqni inkor qilganligi uchun Alloh uni ozdirgan. Alloh qulqini va qalbini pechatlayib etgan va ko'zini pardalagan, ya'ni o'ziga foydali narsani anglamaydigan, to'g'ri yo'lni ko'rsatib bersa esida tutmaydigan va yo'lni nurlantirgan dalil paketni ko'rmaydigan odamni aytib bergan. Alloh ozdirgandan keyin uni kim hidoyat qila oladi? Sizlar bulardan biz nasihat olmamsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Alloh ozdirgan kishini hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Alloh ularni gumrohligida qo'yib beradiki, ular tangirqab yuradi. Sura A'rof 186-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni qiyomatni inkor qilguvchilar hayot degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va tirilimiz, ya'ni tug'ilimiz faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lmaymiz deydi. Ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi. Ularga bizning oyatlarimiz ochiq o'qib berilsa, ularning paketi faqat agar rostchil bo'lsanglar, ota-bobolarimizni keltirib beqinglar, ya'ni tirildiringlar deyishdan iborat bo'ldi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarni tirildira oladi. Ondan ajallanglarni bitganda vafot qildira oladi. Ondan shak shubhasiz qiyomat kunida sizlarni yig'idi. Lekin kishilarning to'lisi Allohning qudratini bilmay qayta tirilishni inkor qildi. Sura Jasiya 24, 25, 26-oyat to'g'risida. Kafirning e'tiqodi, uning dalili va uning berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kafirlardan dahriylar guruhining va qiyomatni inkor qilishda ular bilan birlashib olgan arab mushriklarining so'zlaridan xabar berdi. Ular ya'ni qiyomatni inkor qiluvchilar hayot degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va tirilimiz, ya'ni tug'ilimiz deydi. Ya'ni ular yashaydigan joy faqat mushu dunyodir. Bir qavm o'lib tugsa boshqa dunyoga keladi. Boshqalar dunyoga keladi. Hech yerda qiyomat degan narsa yo'q deydi. Mana bu qiyomatni inkor qiluvchi arab mushriklarining so'zidir. Hatto ularning ilohshunos falsafachilari ham shunday deydi. Ular dastlabda yo'q yerdan yaratilishni, o'lgandan keyin qayta tirilishni inkor qildi. Ham yaratquchi Allohni inkor qiladigan dahriylar har qanday narsa har 36 ming yilda bir qatim burunqidek holga qaytadi deb e'tiqod qiladigan davrlar mushu davrlarmi shunday deydi. Ular davrning aylanib turishi nurg'un qatim takrorlangan, u texi oxirgi chekiga yetgani yo'q degan bema'ni safsatlarni sotadi. Ular
aqliy dalillarni cho'ng ko'rsatib, payg'ambar orqali Alloh taolo tarafidan kelgan naqli dalillarni inkor qiladi. Shuning uchun ular faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz deydi. Alloh taolo ularga raddiya berib mundaq deydi: ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi, ya'ni o'z farzandlariga tayinib xiyolicha so'zlaydi. Ammo İmam Buxoriy, Muslim, Abu Davud va Nasai qatorliqlar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis qudsiyda Alloh taolo aytadiki: Odam avlodi menga arziyat qiladi. O zamonni tillaydi. Men zamondurman. Ish mening qo'l ilkimda. Kechini kunduz qilaman, kunduzni kech qilaman deganligini yana bir rivoyatda payg'ambar alayhissalomning zamonni tillamanglar, shak shubsizki Alloh taolo zamondir deganligini rivoyat qilgan hadisga kelsak, imomlardan Shafi'i, Abu Ubayda va boshqalar payg'ambar alayhissalomning zamonni tillamanglar, shak shubsizki Alloh taolo zamondir degan so'zini izohlab mundaq degan: Jahiliyat davrida arablar agar o'zlariga biror ig'irchilik yoki biror balo va yoki biror musibat kelsa, ey ziyonkor zamon deb tillaydi. Ular ana shu o'zlariga on kelmagan ishlarni zamonga artatdi va zamonni tillaydi. Amaliyotda u ishlarni qilg'uchi faqat Alloh taolodir. Shundoq qilib ular go'yo g'olib va buyuk Alloh taoloni tillagan bilan o'xshash bo'ladi. Chunki amaliyotda u ishlarni Alloh taolo qilg'uchidir. Mush sababdan payg'ambar alayhissalom sahobalarni zamonni tillashdan to'sgan. Chunki ular da'vatgan u ishlarni artayotgan zamon bo'lsa Alloh taolodir. Mana bu hadis to'g'risida aytilgan eng yaxshi bayondir va ko'zda tutilgan asli ma'nodir. Biroq Ibn Hazm va uningga o'xshash zahir mazhabdagilarning bu hadisni dalil qilib turib, zamonni Alloh taolaning chiroyli ismlari qatorida sanalganligi bo'lsa, haqiqatan bir xatolikdir. Ularga bizning oyatlarimiz ochiq o'qib berilsa, ya'ni ularga o'lib qolgan parcha-parcha bo'lib to'piga arilishib ketgandan keyin o'lib yo'qolgan parcha-parcha bo'lib to'piga arilishib ketgandan keyin Alloh taolaning ularni qayta tirildirishga qodir ekanligi haqida dalil keltirilsa va haq bayon qilinsa, ularning pakiti faqat agar rasul bo'lsanglar, ota-bobolarimizni keltirib beqinglar, ya'ni da'vat qilinglar, haq bo'lsa ularni tirildirib beqinglar deyishdan iborat bo'ldi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarni tirildiraydi. Ondan ajlinglar bitganda vafot qildira oladi. Faqat sizlar ko'rib turgandek Alloh sizlarni yo'q yerdan vujudga chiqaradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Mahluqotni dastlabda yo'qdan bor qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildirdigan Alloh ana shudir. O ya'ni mahluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilgan qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Allohni qandoq inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar, Alloh sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qarinda abimani edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Alloh joninglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Baqara surasi 28-oyatning bir qismi. Ya'ni sizlarni dastlab yo'q yerdan martishga qodir bo'lgan Alloh qayta tirildirishga albatta qodirdir. Ondan shak shubsizki qiyomat kunida sizlarni yig'idi. Ya'ni sizlarga agar rasul bo'lsanglar, ota-bobolarimizni keltirib beqinglar degandek fursat bermasligi uchun Alloh sizlarni dunyoga qaytarmaydi. Sizlarni faqat qiyomat kunida yig'idi. U kunda Alloh sizlarni qiyomat uchun to'playdi. Tag'abun surasi 9-oyatning bir qismi. Payg'ambarlarning qavmlariga oid ishlar qaysi buyuk kunga kechiktirildi? Xaloyiqning orasida hukm chiqaradigan kun uchun ta'xir qilindi. Mursalat surasi 12-13-oyatlar. U ya'ni qiyomat kunini biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Hud surasi 104-oyat. Lekin kishilarning to'lisi Allohning qudratini bilmay qayta tirilishni inkor qildi. Ya'ni shuning uchun ular qiyomatni inkor qildi. O'liklarning tirildirilganligini yiroq hisoblaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi:
Ular o azobni yiroq deb qaraydi. Biz uni yaqin deb qaraymiz. Ma'arij surasi 6-7 oyatlar. Ya'ni ular qiyomatning yuz berishini, ya'ni qiyomatning qoyim bo'lishini, o'liklarning tirildirilishini yiroq sanaydi. Mo'minlar uni nihoyat osonla vujudga chiqadi va bo'ldigan vaqtmi yaqin deb qaraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlar bilan zaminning podshohligi Alloh xosdir. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda kofirlar ziyon tortadi. Har ummatni qo'rqinishning qattiqligidan tizlangan holda ko'rsan. Har ummatning o'zining nomi amaliga chaqiriladi. Ularga bugun qilmishinglarga yarasha mukofotga erishsizlar yoki jazoga uchraysizlar deyiladi. Bu bizning kitobimiz, ya'ni nomi amal sizlarga haq bilan so'zlaydi. Biz qilmishinglarni yozdirib turgan edik. Ya'ni farishtalarni amallaringlarni yozib turishga buyurdik. Sura Jasiya 27-28-29 oyat to'g'risida. Qiyomat kundagi qo'rqinchli ahvollar to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining osmonlar bilan zaminning podshohi, ularning dunyo va oxiratdagi hukmdori ekanligini xabar qilgandan keyin mundaq deydi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda kofirlar ziyon tortadi. Ya'ni ular Alloh taologa kofir bo'lgan, uning payg'ambarlariga nozil qilgan narsa, ro'shan oyatlarini va ochiq dalillarini inkor qilgan kishilardir. Har ummatni qo'rqinishning qattiqligidan va cho'ngligidan tizlangan holda ko'rsin. Aytilishicha, har bir odam jahannamning ustiga keltirilsa, jahannam qattiq bir ko'kraydi. Da buning bilan har qanday bir odam qo'rqqanidan tizlandi. Hatta Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalom ey Alloh menga rahim qilgin, menga rahim qilgin, menga rahim qilgin. Ey Alloh, bugun sendan faqat menga rahim qilishingni so'rayman dedi. Hatta Isa alayhissalom ey Alloh, bugun sendan faqat menga rahim qilishingni so'rayman, meni tuqqan onam Maryamga rahim qilishingni so'rayman dedi. Ya'ni avval intayin qattiq qo'rqinchli bo'lg'achqa har odam o'z bilan bo'lib, eng mehribon kishisi bo'lgan onasini unutib ketadiganligini ko'rsatdi. Har ummat o'zining nomi amaliga, ya'ni qilmishlari yozilgan kitob bo'yicha chaqiriladi. Alloh Taala bu vaqtda mundaq deydi. Nomi amallar hozir qilindi, payg'ambarlar va guvohchilar keltiriladi. Zumar surasi 69-oyatning bir qismi. Şuna pak ve yüksek Allah mundaq deydi. Ularga bugun qilmishinglarga yarasha mukofotga erishsizlar yoki jazoga uchraysizlar. Ya'ni amallaringlarni yaxshi yomoniga yarasha mukofotlansizlar yoki jazoga tortilsizlar deyiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgariki oxirgi qilgan amallari uqtiriladi. Belki inson o'ziga, ya'ni qilgan yomon ishlariga o'zi guvohdir. U o'zini aqlash uchun qancha o'zira aytgan taqdirdimi, o'zisi qabul qilinmaydi. Qiyomat surasi 10-oyatdan 15-oyatgacha. Bu bizning kitobimiz, ya'ni nomi amal sizlarga haq bilan so'zlaydi. Ya'ni sizlarning nomi amallaringlarning hammasini uningga bir narsa qo'shib qo'ymasdan yoki uningga bir narsa kemaytib qo'ymasdan hozir qilindi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Kishilarning nomi amali o'tirib qo'yiladi. Gunohkorlarning uningdagi xatarlardan qo'rqqanligini ko'rsin. Ular voy bizga bu nomi amalga cho'ng kichik gunohning hammasi xatarlanibdi-ku deydi. Ular qilgan etganlarining hammasining nomi amaliga xatarlanganligini ko'rdi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. Kaf surasi 49-oyat. Biz qilmishlaringlarni yozdirib turgan edik. Ya'ni farishtalarning amallaringlarni yozib turishga buyurdik. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalar farishtalar bandalarning amallarini yozib turdi. Ondan uni osmonga olib chiqdi. Ondan nam amallarni tizimlash o'rniga farishtalar bilan uchrashib, qo'llaridagi amallarni Alloh bandalarni yaratishdan ilgari ularga burunla yozib etgan. Har shay qadr ketsa lavh mahfuzdan farishtalarga ma'lum bo'lgan narsalar bilan selishtirdi.
Bir harf çağlıq nərsimi qoşub qoyulmaydı və kiməyitib qoymaydı, dedi. Andın bu ayetni oxudu. Biz qılmışlarınlarını yazdırıb turğan idik. Yəni pəriştilərini, əməllərinlərini yezib turuşqa buyuruyduq. Bismillahirrahmanirrahim. İman etqan və yaxşı işlərini qılğanlara kəlsək, Pərverdigari onlarını özünün rəhməti dairəsiga kirgizidu. Bu roşan muradqa yetişdir. Kafirlarga kelsek, onlarni ayıplash yuzidan ularga mening oyatlarim sizlarga o'qib berilmadimi? Sizlar cho'ngchilik qilib, uningga iymon etishdan bosh tortdinglar. Sizlar gunohga cho'mgan qavm edinglar deyiladi. Sizlarga Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Qiyomatda, ya'ni qiyomatning bo'lishida hech shak yo'q deyilsa, sizlar haddidan ziyoda sarkashliklardan qiyomatning nima ekanligini bilmaymiz. Faqat uni bo'lishi mumkin deb gumon qilamiz. Uningga biz haqiqiy ishonmaymiz dedinglar. Oxiratda ularning qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ular dunyodagi chaqlarida masxara qilgan azob ularni o'rib oladi. Ularga deyiladi: sizlarning mush kundagi muloqotni unutganlarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib, unutib qolgandek muomala qilamiz. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarni azobdan qutqizadigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Bu shuning uchunki sizlar Allohning oyatlarini masxara qiladigan narsa qilib oldinglar va sizlarni dunyo tirikchiligi oldida. Bugun ular do'zaxdan chiqarilmaydi. Ulardan tövbe qilish va ibodat qilish bilan Allah'ni razı qilishmi talab qilinmaydi. Cimi hamdu sana osmonlarning parvardigari, zaminning parvardigari va olamlarning parvardigari Allohga xosdir. Osmonlardagi va zamindagi ulug'liq Allohga xosdir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Jasiya 31-oyatdan 37-oyatgacha to'g'risida. 30-oyatdan 37-oyatgacha to'g'risida. Allah Taala qiyomat kuni mahluqotlar ichida chiqaradigan hukmdan xabar qilib mundaq deydi: iymon etgan va yaxshi ishlarni qilganlarga kelsak, ya'ni chin dillaridan iymon etgan, qo'l, put, ko'z, tilga o'xshash a'zolari shariatga muvofiq yaxshi amallarni qilgan kishilarga kelsak, Parvardigori ularni o'zining jannatdan iborat rahmati doirasiga kirgizadi. İmam Buxoriy Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhasizki, Alloh taolo jannatga sen mening rahmatim, men sen bilan xohlagan odamga rahim qilaman degan. Bu ro'shan murodga, ya'ni ochiq oshkora utuqqa yetishdir. Kafirlarga kelsak, ularni ayplash yuzidan ularga mening oyatlarim sizlarga o'qib berilmadimi? Ya'ni Alloh taolaning oyatlari sizlarga o'qib berilmadimi? Sizlar cho'ngchilik qilib, uningga iymon etishdan bosh tortdinglar. Ya'ni uni anglashdan yuz o'rdinglar. Sizlar dilinglarni qoplab ketgan kufrlik bilan birga qilmishlaringlarda gunohga cho'mgan qavm edinglar deyildi. Sizlarga Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Qiyomatda, ya'ni qiyomatning bo'lishida hech shak yo'q deyilsa, ya'ni mu'minlar sizlarga shundoq desa, sizlar haddidan ziyoda sarkashliklardan qiyomatning nima ekanligini bilmaymiz, ya'ni uni o'qimaymiz, faqat uni bo'lishi mumkin deb gumon qilamiz, ya'ni uni faqat bo'lib qolarmikin deb o'ylaymiz. Uningga biz haqiqiy ishonmaymiz dedinglar. Oxiratda ularning qilgan yomon ishlari oshkor bo'ldi. Ular dunyodagi chaqlarida masxar qilgan azob ularni o'rib oldi. Ularga deyiladi: sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganlarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib, unutib qolgandek muomala qilamiz. Ya'ni sizlar bu kun uchun yaxshi ish qilmadinglar. Chunki sizlar bu kunga ishonmaydinglar. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarni azobdan qutqizadigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. İmam Muslim Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: Alloh taolo qiyomat kuni
Ba'zi bandalariga sana xotin bermadimmi, seni hurmatga sazovor qilmadimmi? Sening xizmating uchun otni tugini sang bo'ysundirib bermadimmi? Seni xohlagancha boshqaradigan g'animatning 4/1 qismini oldigan podshoh qilmadimmi deydi. Banda shundoq parvardigorim deydi. Andan Alloh taolo menga uchrashadiganligini o'ylamaganman deydi. U yo'q deydi. Andan Alloh taolo sen meni ilgari unutganga o'xshash bugun men seni unutayman. Ya'ni seni azobga tashlab qo'yib unutib qolgandek muomala qilaman deydi. Bu shuning uchunki sizlar Allohning oyatlarini masxara qiladigan narsa qilib oldinglar. Ya'ni sizlarni bu jazo bilan jazolash emas, faqat sizlarning Allohning sizlarga ko'rsatgan dalil faktlarini masxara qiladigan narsa qilib olib, uni masxara va zanglik qilganliginglar uchundir. Va sizlarni dunyo tirikchiligi oldida. Sizlar uning bilan xotirjam bo'lib ketgan edinglar. Dil mush sabab bilan ziyon tortquchilardan bo'ldinglar. Bugun ular do'zaxdan chiqarilmaydi. Ulardan tövbe qilish va ibodat qilish bilan Allohni rozi qilishmo talab qilinmaydi. Balki ular qilmishlaridan hisob elinmasdan, gunohlari tufaylidan ayblashga uchramasdan darhol azobga duchor qilindi. Bu xuddi mu'minlardan bir guruh kishilarning azobga duchor bo'lmasdan, hisob elinmasdan jannatga kirganiga o'xshaydi. Alloh taolo mu'minlar bilan kofirlarga qilgan hukmini bayon qilgandan keyin mundaq deydi: "Jimi hamdu sana osmonlarning parvardigori, zaminning parvardigori, ya'ni ularning va ularning arsidagi narsalarning podshohi va olamlarning parvardigori Alloh xosdir. Osmonlardagi va zamindagi ulug'liq Alloh taologa xosdir." Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida podshohlik hamma narsa bosh egadigan, hamma narsa muhtoj bo'ladigan, ulug'liq va buyuklik egasi bo'lgan Alloh taologa xosdir. Imom Abu Davud payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundaq deydi: Buyuklik ishtenimdir, ulug'liq tonimdir. Kimki u ikkisining birini mendan tortib etsa, ya'ni u ikki sifatning birini mendan ayirib etsa, men u odamni do'zaxga solaman. Imom Muslim shunga o'xshash bir hadisni rivoyat qilgan. Allah g'olibdir, ya'ni Allah yengilmaydi, hech cheklimga uchirmaydi. Alloh taolo so'zlarida, ishlarida, shariatida va o'rinlashtirishida hikmat bilan ish qilguvchidir. Ya'ni yuksakdir, pokdir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Shuning bilan Jasiyat surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madhiya Alloh xosdir. Tavfiqqa erishish va xatolikdan saqlanish faqat Alloh tarafidandir. Bismillahirrohmanirrohim. Mubada biz uni ajam tilidagi Qur'on qilib nazil qilgan bo'lsak, ular albatta nemishqa uning oyatlari biz tushunadigan tilda ro'shan bayon qilinmadi. Payg'ambar arab, kitob ajamchimi deydi. U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan, musofirning yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Biz haqiqatan Musoga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ular haqiqatni Qur'ondan ziyoda shaktidir. Sura Qasas 44-45-oyat to'g'risida. Qur'onni inkor qilishning qarshilashganlik va bosh tortganlikning ifodasi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Qur'onni uning fasohat va balog'atli kitob ekanligini, so'zi va ma'nosi nihoyat puxta ekanligini, shundoq turuqliq mushriklarning uningga ishonmaganligini tilga olgandan keyin ularning Qur'onni inkor qilganligini, ularning haq bilan qarshilashganligi va haqdan bosh tortganligining ifodasi bo'ladi deb ogohlantirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi:
Agar biz Qur'onni arab bo'lmagan bir odamga nazil qilgan bo'lsak, o Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uning ishonmaydi. Shura surasi 198-199 oyatlar. Shundaqla Qur'onning hammasi arab tilidan boshqa bir tilda nazil qilinsa, ular uningdan bosh tortib qarshilashish yuzidan albatta mundaq deydi. Nemishqa uning oyatlari biz tushunadigan tilda ro'shan bayon qilinmadi? Payg'ambar arab, kitob ajamchimi? Ya'ni ular nemishqa o kitob ro'shan bayon qilingan holda arab tilida nazil qilinmadi? Arab so'zlaydigan, arab tilidan boshqa tilni tushunmaydigan arab payg'ambarga Qur'on qandoqmi arab tilidan boshqa tilda nazil qilinsin deb uni cho'qim inkor qiladi. Bu mazmun İbn Abbas, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr va Sudi va boshqalardan shunday rivoyat qilindi. Aytqanki, o iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubiga shifodir. Ya'ni ey Muhammad aytqanki, bu Qur'on iymon etgan odamning qalbini yoritadigan hidoyat nuridir. Hem dillardagi shak shubiga shifolik berguchidir. İman etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Ya'ni ular Qur'ondagi oyatlarni tushunmaydi. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni ular Qur'ondagi ro'shan bayondan hidoyat topolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz müminlərə, yəni onların dillariga şifa və rəhmət bolğan Qur'on ayətlərini nazil qılımız. Qur'on kafirlərə ziyandan başqanı ziyadə qılmaydı. Yəni ular Qur'onni təsdiq qılmağanlıqdan onun küfrü teximi aşıdı. Sıra suresi 82-ayət. Әні şular Irak'tan nida qılınğıçılardır. Yani ular haqni qabul qilmaslikda imonga yiroqdan chaqirilgan musabbining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Mujahid chaqiriq ularning dillaridan yiroqdir dedi. Ibn Jarir go'yo bir odam ularga xitob qilib, ularni yiroqdan chaqirdi. Ular uning nima da'vatqanligini tushunmaydi dedi. Men bu oyatning ma'nosini Alloh taolaning kafirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nosini tushunmay tavushuni va nidonini anglaydigan chahar paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Kafirlar haqni anglashdan gastur, haqni so'zlashdan gachidir, haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular vaznasihatni tushunmaydi. Baqara surasi 171-oyat degan oyatining ma'nosi o'xshaydi deb qarayman. Musa alayhissalomdek savrchan bo'lishga tavsiya qilish to'g'risida. Biz haqiqatan Musaga kitob, ya'ni Tavrotni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Ya'ni Musa alayhissalom inkor qilindi va uningga azor berildi. Ey Muhammad, sen mushriklarning salgan jafosiga irodalik payg'ambarlar savr qilgandek savr qilgin. Ahqaf surasi 35-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, ya'ni ularga berilgan jazoni qiyomatgacha ta'xir qilmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ya'ni Alloh taolo ularga tegishli azobni albatta tizlatgan bo'ladi. Lekin ularga belgilangan bir vaqt bor. O vaqt kelganda ular Alloh taolodan bo'lak hech panohga topolmaydi. Ular haqiqatan Qur'ondan ziyoda sheklidir. Ya'ni ularning Qur'onni inkor qilishda qilgan so'zlarida asoslangan ro'shan dalili yo'qdir. Balki ular qilgan so'zlarida gumonda edi. Uningdan hech narsani jazmlashtirilmaydi. Bu oyatni Ibn Jarir yuqoridek tafsir qildi. Bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lishi ehtimolga yaqindir. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki yaxshi ish qildikan, foydasi o'zigidir va yomon ish qildikan, zararimi o'zigidir. Parvardigoring bandalarga zulm qilg'uchi emasdir. Qiyomatning vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi.
Meyvelerning bo'g'inlaridan chiqishi, har qanday tishining homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emasdir. O kunda Allah ularga mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda deb nido qiladi. Ular sana ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor deb guvohlik berolmaydi deydi. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chaqda cho'qingan butlari ulardan o'zini chetga oladi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. Sura Fussilat 46, 47, 48-oyat to'g'risida. Har bir odamning qilgan amaliga yarasha mukofot va jazoga erishadiganligi to'g'risida. Kimki yaxshi ish qiladi ekan, foydasi o'zigadir. Ya'ni uning foydasi faqat o'ziga bo'ladi. Kimki yomon ish qiladi ekan, zarari o'zigadir. Ya'ni uning uvoli faqat o'ziga bo'ladi. Parvardigoring bandalarga zulm qilg'uchi emasdir. Ya'ni Alloh taolo hech odamni gunohsiz jazolamaydi. Hech odamni uning gunohkor ekanligiga dalil turg'izmasdan va uningga payg'ambar avatmasdan azoblamaydi. Qiyomatning vaqtini faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida. Qiyomat vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi. Ya'ni uni Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Eng sharafli inson Muhammad alayhissalomdan eng sharafli farishta Jibril alayhissalom qiyomatning vaqtini so'raganda payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob bergan: Qiyomatning vaqtidan so'ralg'uchi uni so'rg'uchidan bilimlik emas. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: uni bilish Parvardigoringga xosdir. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqaradi. Naziyat surasi 44-oyat. Meyvelerning bo'g'inlaridan chiqishi, har qanday tishining homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emasdir. Ya'ni hammasi Alloh taolaning ilmidir. Osmon zimindagi zarrachilik narsami Alloh taolaning bilishidan chetda qolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh taolo bilmaydigan bir narsami yo'q. 87-oyatning bir qismi. Har bir homildor ayolning qo'rsqidagini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, satmi, baxtlikmi, baxtsizmi, umr uzunmi, qisqami, hammasini Alloh biladi. Bachadonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'onab ketganligi nima? Ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati eshib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. An'am surasi 59-oyatning bir qismi. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu vaqtda Allohga osondir. Bu haqiqatan Allohga osondir. Ra'd surasi 8-oyat. O kunda Alloh ularga mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda deb nido qildi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh xaloyiqlarning oldida mushriklarga sizlar menga birlikda ibodat qilgan sheriklaringlar qani deb nido qiladi. Ular sana ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor deb guvohlik berolmaydi deydi. Ya'ni bugun aramizda sening sheriking bor deb guvohlik beradigan hech odam yo'q. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chaqda cho'qingan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Ya'ni ular ko'zdan g'oyib bo'ladi. Ularga foyda yetkazolmaydi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. Ya'ni qiyomat kuni mushriklar o'zlariga Alloh taolaning azobidan panohlanadigan panoh joy yo'qligini aniq biladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Gunohkorlar do'zaxni ko'rib, uningga kirdiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Fatir surasi 11-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. İnsan o'ziga yaxshilik tilashdan zerikmaydi. Agar uning biror yomonlik yetib qolsa, Allohning rahmatidan to'limi umidsizlanib ketadi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetissak, u cho'qim bu o'zimning sa'i, ijtihodimdan kelgan qiyomatning bo'ldiganligiga ishonmayman. Mubodo qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi.
Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetitimiz. İnsonga ne'mat ato qilsak, Parvardigorga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, hakovirlashib ketadi. Agar uningga yomonlik yetsa, Allohga yuzlanib, uzluksiz duo qiladi. Sura Qasas 49-50-51 oyat to'g'risida. İnsanning kulfatdan qutulib, ne'matga erishgandan o'zgarib ketadiganligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: İnsan Parvardigoridan yaxshilik tilab duo qilishdan zerikib qolmaydi. U Alloh Taoladan pul, mol, salomatlik va boshqa hojatlarni so'raydi. Agar insonga musibat yoki kambag'allikdek biror yomonlik yetsa, Allohning rahmatidan to'liq umidsizlanib ketadi. Ya'ni uning kallasiga buningdan keyin biror yaxshilikqa erisholmayman degan o'y keladi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetsak, o cho'qim bu o'zimning sa'yi ijtihodimdan kelgan. Ya'ni uningga qiyinchilikdan keyin bir yaxshilik va rizq kelsa, u albatta o'zimning kuchidan kelgan. Men buningga Parvardigorimning dargohida haqli edim deydi. Qiyomatning bo'ldiganligiga ishonmayman deydi. Ya'ni u qiyomatning bo'ldiganligini inkor qiladi hamda u ne'matga erishganligi uchun cho'ngchilik qiladi, faxrlandi va haqni inkor qiladi. Alloh Taolo bu haqda mundaq degan: shak shubhasiz inson o'zini boy sanab Alloh Taologa bo'ysunishdan bosh tortib, rostla haddidan oshadi. Kahf surasi 53-oyat. Mubada qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Ya'ni navoda qiyomat bo'lib qolsa, Parvardigorim menga dunyoda yaxshilik qilgandek, qiyomatda albatta yaxshilik qiladi deb o'ylaydi. U yomon ish qilgan va qiyomatga ishonmagan turuqliq Alloh Taoladan yaxshilik kutadi. Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetitimiz. Alloh Taolo amalda va e'tiqodda kofirlarga o'xshagan odamni qattiq azob oqibat bilan qo'rqitdi. Ondan Alloh Taolo mundaq dedi: insonga ne'mat ato qilsak, Parvardigoriga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, hakovirlashib ketadi. Ya'ni Alloh Taologa itoat qilishdan yuz o'riydi. Alloh Taoloning buyruqlariga bo'ysunishdan cho'ngchilik qiladi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq degan: Fir'avn o'z qo'shoni bilan iymondan yuz o'ridi. Kahf Al-Alaq surasi 6-7 oyatlar. Agar uningga yomonlik yetsa, ya'ni kulfat yetsa, Allohga yuzlanib, uzluksiz duo qiladi. Ya'ni bir ishqa uzun duo qiladi. Odamni zeriktirib qo'yadigan so'z lavzi uzun, ma'nosi oz so'zdir. Odamga yoqadigan so'z dal uni aksicha lavzi qisqa, ko'p ma'no beradigan so'zdir. Ularga Alloh Taologa duo qilganligi haqida Alloh Taologa mundaq deydi: insonga biror ziyon zahmat yetsa, yatsidi, o'ltirsidi, tursidi, uni deb qilishimizni tilab bizga duo qiladi. Ularga yetgan ziyon zahmatni ko'tarib etsak, go'yo uni ko'tarib o'tishimizni tilab bizga duo qilmagandek, yomon ishni yana davomlashtiradi.